Timelink. Ben YouTube'ni yoktum. Eğer imkan olsa Timelink'ten koşsa silke bilenle kirada adamlar yasam olardı koşuluşu. Şimdi buradalar bir mesele bu ikinci testimiz. Belki üçüncü sohbetimizde de ikinci testimiz. Bana YouTube YouTube'ni iş kılıp doğru kırdım mı yok bilmedim. Ben kırıp şekilli. YouTube orkali kırdık. YouTube'dan, hani Facebook'tan kir almayan buradalar YouTube orkali YouTube'a kirse buladı. YouTube'da bizim yani özümüz kanal orkali kırdık. Savol cevaplarımızı devam ettiremiz. YouTube'dan ham kim midir? Admin kılıç gereği mi yok bunu özler bilişerek hani? Buldu. Buldu benimce. Hazır. Bizde administrator hazır İzzet buldular. Muhammed Aziz Boğaz Keçkegenege ikide administrator kıbı mesela. Şunun için bitti böyle. Ben bugün işlep duramız, birbirimizde maslahat bir duramız. Kana, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah, ve salatu ala Resulillah, ve ba'd. Brotherlar, şimdi savallarına ötemiz. Kimde ne saval var, mavzularına alakadar. Selamun aleyküm. Allah. Biz hayırlı vaktim inşallah. Elhamdülillah. Ümitcan bu muydu? Savallı birin. Ben önce kattım o saval var. Hı hı. 34 yıldan beri görmeyen adam bugün kaza kıldılar. Allah rahmet etsin. Doğulganımda ikinci ayla hareket geldiler. O gelerimle şimdi korktur geldiler. Salam Ali. Ben o talim ikhara o gelerimde open bir ötken ben gelmezdim. Hı hı. Şundan halı bir madde beni görgeni kime geldiler. Benim yani anak var mı gelme? Karıcı beni görme geldiler kıskası. Hı. Kabirleriye koydum, Allah razı olsun, razıçılığı soradım. Şimdi ötgerlerden keyin bordum her bir. Hı hı. Hop. Bana Allah'ını tanıdıkken ona bu adam bir bakım ötgelerim. Bismillah'ını örgütken. Allah'ını tanıdıkken şu benim ciğerlerim. Şimdi bunda soru cevap kanakı böyledi. Kıyamette cevap kanakı böyledi. Ben otamge kıyamet geçen dua okuyma. Çünkü onu büyürülgen. Hadi, çocuk olsa sen böyle bakıp razılığını aldığın gibi yap. Onun dakika yap var şimdi. Siz yakışır olabilirsiniz. Görmeyken otam gibi hakkılar gibi dua okulama inşallah. Bunu da ben soru otkanım. Kıyamette sol cevap kanakı buladı. Barbaramıza ki hakkımız kanakı buladı. Yani ben bu da görmeyken otam gibi bunu hiç kim bilmeydi. Haklarım kop gitme yaptım. Ne makli? Allah razı görüşsün. Ne maslahat deriz? Hop, xullas sizni hodisangiz, otangiz boshqa oila qilib ketganlar va dunyodan o'tganlarcha siz bilan aloqalari bo'lmagan, dunyodan o'tdilar va siz u kishini qabrga qo'ydingiz va haqlari to'g'risida so'rayapsiz. Albatta ota otani haqqini o'g'il ado qila olmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham. Alloh subhanahu va taolo mushrik bo'lgan otaga ham Qur'onda va sohibhuma fid dunya ma'rufa degan. Dunyoda mushrik bo'lsa ham yaxshilik bilan unga sohiblik qiling, uni aytganini qiling, unga yaxshilik qiling deydi. Mushrik bo'lsa ham. Endi inshaalloh alhamdulillah sizda otangiz mushrik emas, lekin nasab jihatidan siz ular orqali so'ralasiz. Sizni nasabing kim desa, otangiz falonchi bo'ladi. Va buni doim e'tirof qilishingiz kerak. Farzandlaringizga ham buni ta'yinlashingiz kerak. Atrof-chekadagi odam ham bilish kerak. Insonning nasabini mavhum qop ketishligi islom maqsadlaridan bo'lgan naslni muhofaza qilishga zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Islomda 5 ta narsaning muhofazasi shariat maqsadlari hisoblanadi. Buni shariatda muhofazatul xoms deyiladi. 5 ta jihatimizni islom muhofaza qiladi. Bu 5 ta jihat islomdagi barcha shar'iy hadlar, jazolar, taqiqlarni o'z ichiga oladi. Birinchisi din muhofazasi. To'g'rimi? Dinimizni muhofaza qilishimiz kerak. Keyin jon muhofazasi. Jonimizni muhofaza qilishimiz kerak. Keyin aql muhofazasi bor, nasl muhofazasi bor, mol muhofazasi bor. Bularni muhofaza qiladi shariat. Shu 5 taning ichida bittasi nasl muhofazasi. Nima degani nasl muhofazasi?
Zinona Alloh taolo shuning uchun harom qilgan. Nima uchun harom qilgan desa, Alloh subhanahu va taolo inson zotini sog'lom va pokiza nasl bilan davom etishligini xohlaydi. Ya'ni buni buyurgan. Agar nasl buzilsa, zinoga yo'l ochilgandan buziladi. Zinodan bitta bola bo'lib qoladi, bola otasini tanimaydi. Nasl buziladi. Qanaqa buziladi? U otasini tanimagani uchun katta bo'ldi, balog'atga yetdi, bitta qizni yaxshi ko'rib qoldi, boshini aylantirdi, borib ikkalasi er-xotin bo'ldi. Qidirib kelsa, u o'zini singlisi bo'lib chiqdi. Bilmaydi o'zi. O'zini singli bilan uylanib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun men sal qo'porroq misollar aytayapman. Bu ehtimollarni shariat oldinga qo'yadi. Aytadiki, bunaqa masalalarda naslni albatta bildirish kerak. Siz otangiz falonchi ekanligini farzandlaringizga bildirish kerak. Haqlariga duo qilasiz musulmonlar, alhamdulillah. Bunaqa masalalarda inshaalloh bu jihatdan siz o'zingizga tegishli bo'lgan jihatlardan otangizning haqqini ado qilasiz. Otangizdan boshqa onadan bo'lgan aka-ukalar bilan aloqani tiklaysiz. Sizdan aloqani uzussa ham tiklaysiz. Nimaga? Silatur rahim degani o'zi uzilgan qarindoshlikni bog'lashga aytiladi. Eng katta savoblardan, eng katta shirkdan keyin gunohlardan biri ya'ni qarindosh aloqalarini uzish. Demak, buni ziddi eng katta amallardan tavhid amali bilan teng turadi, ya'ni o'shanga yaqin turadi qarindosh urug'lik aloqasini bog'lash. Sizga eng yaqin qarindoshlardan biri ota bir, ona boshqa bo'lsa ham aka-ukalaringiz. Ularni ziyoratini qilasiz. Sizga o'zini haqqini ado qilmagan odamga siz ham shunday javob qaytarmasligingiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mashhur hadis bor. Bu hadis qoida sifatida, shariatning qoidasi sifatida ko'tariladi. Nima? La darara va la dirar deganlar. Zarar berish yo'q. Islomda masalan siz imkoniyatingiz bo'lib turib boshqa odamga zarar yetkazish ya'ni haqqingiz yo'q. Endi zarar ko'rdingiz. Sizga zarar keltirishdi. O'sha zarar ko'rganga qarshilik yana zarar bilan javob berish yo'q. O'zi bu la darara va la dirar qoidasidan yana 6 ta qoida chiqqan. Ad-darara yuzal, ad-darara la yuzali bi mislihi, akhaffud dararayn, aysarud dararayn zararga tegishli qoidalar chiqqan. Umumiy qoidasi hozir siz bilan bergan savolingizga tegishli. Chandiki farazan otangizdan yaxshilik ko'rmadingiz. Siz buni o'zingizga nisbatan haqlarim poymol bo'ldi deb tasavvur qilishingiz mumkin. Lekin siz unga qarshilik aynan o'sha mislini qaytarmasligingiz kerak. Siz farzandsiz. O'zingizning mas'uliyatingiz nima? Ota-onaga nisbatan aloqani bog'lash. Qur'on bog'la deyapti. Mushrik bilan bo'lsa ham dunyoda aloqani bog'la. Musulmon xato, nuqson, kamchiligi bo'ladi, lekin sizning haqqingiz otaga nisbatan bu aloqani uzmaslik. Otangizni har doim yaxshilik bilan eslashlik, ular qoldirgan meros, ular qoldirgan orqasida qolgan merosxo'rlar bilan aloqani bog'lash. Siz boshqa ayoli sizga ham ona bo'ladi o'zi. Abadiyan ona bo'ladi, ya'ni ona degani nikohi yurmaydi. Nikohi yurmaydi sizga. Chunki otangizning ayoli sizga ona bo'ladi. Ularni ham ko'nglini olishingiz kerak. Bir ma'noda ona ya'ni. O'zingizning onangiz albatta bunda birinchi o'rinda turadi, lekin bu ma'noda ham yaxshilikni davom ettirishingiz kerak. Alloh rahmat qilsin. Inson kamchiligidan xoli emas. Insonning yoshligidagi umri biroz shunaqangi hayajon bilan ba'zi xatolarga yo'l qo'yadi inson. Bu xatolar inshaalloh tavba qilgandir. Inshaalloh bu xatolarning orqasidan katta bir natijalarga, ya'ni yaxshi tomonlarga ibrat o'rnak olgandir deyiladi va har kimning xatosi dunyodan o'tgandan keyin Alloh bilan o'zini o'rtasida qoladi. Bizning vazifamiz ularni haqqiga yaxshilik bilan duo qilish. Nabiy sallallohu alayhi vasallam udkuru mahasina mautakum va kuffu an masawihim dedilar. Maut vafot etgan marhumlaringizni faqat yaxshiliklar bilan eslang. Yomonliklaridan tiyiling, tiningizni tiying dedilar. Mana shunga amal qilishimiz kerak. Alloh xayrli qilsin Umidjon. Labbay. Rahmat Abror aka. Endi ota bilan bolani bir-biridan haqqi bor. Qiyomatda shu haqlar so'raladi, to'g'rimi? Men asosiy savolim shu edi. Endi qiyomatda qiynab qo'ymaymanmi? Mayli, endi meni haqqim endi Alloh biladi. Go'zman bilmayman, hech kim bilmaydi meni haqqimni qanchaligini. Men ularning haqqlarini hozirdan harakat qilib, duo qilib
Qiyomatdagi vaziyatdan haqiqatda bizda xabarimiz bo'lmaydi, ya'ni bilmaymiz uni. Lekin bizni biladigan, tavsiya qiladigan, bizga mana sizga o'xshagan savol bilan juda ko'pchilik murojaat qilgan oldindan, mana hozir ham bundan keyin ham murojaat to'xtamasa kerak. Chunki ba'zi otalar o'g'lini haqqini ado qilmagan. Lekin bu joyda, har doim ulamolar, ustozlarimiz tavsiya qiladiki, o'g'ilga aytiladiki, ota bilan ya'ni muhokama niyatida bo'lmagin. Har doim kechkin. Bu bizda hozirgi zamonimizga to'g'ri kelmaydi. Misol uchun aytaman. Quldorlik, cho'rilik payt bor payt. Quldorlik, cho'rilik bor payt. Uni tasavvur qila olmaymiz, chunki yashamaganmiz. Sizga tasavvur uchun aytay. Masalan, sizni uyingizda o'zingizni mulkingiz bor. Sizni mulkingiz, siz topgansiz, balog'atga yetgansiz. Bu eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Balog'atga yetgansiz, siz topgan mulkni keldida otangiz ishlatib yubordi. Sizdan so'ragani yo'q. Buni endi tarixda bir ota o'zining o'g'lini cho'risini olib yaqinlik qilib qo'yadi. O'zini o'g'lini cho'risi, cho'rini bozordan sotib olingan, shunaqa davrlar. Shunda o'g'il kelib shikoyat qiladi. O'g'il otadan meni mulkimni olib shunaqa qilib qo'ydi deb shikoyat qiladi. Haq masalasi, qazoan uni mulki. Shunda payg'ambar alayhissalom aytadilarki, "Anta va maluka li abik" deydilar. Sanam, sen topgan mulkam otangniki deydilar. Bu hadis muqayyad hadisda. Siz va siz topgan mulk otangizniki degani voqea sodir bo'lgandan keyingi gap bu. Voqea sodir bo'lmasdan oldin bo'lsa, otaga aytiladiki, farzandni topgan mulkini tasavvur qilishga haqqing yo'q, farzandi roziligi kerak deyiladi. Lekin ishlatib qo'ysa, farzandni otaga qarshi qo'yilmaydi. Seni haqqing bor, qoziga ber otangni deyilmaydi. Nima deyiladi? Sen va topgan mulking otangniki deyiladi. Tushundingizmi? O'sha zakot berishlikda siz o'zingizni mulkingizni hisoblaysiz. Lekin otangiz olib ishlatib yordi mulkingizni, qoziga borib dunyoni o'zida qoziga borishlikdan payg'ambarimiz uni qaytardilar. Aytdilarki, "Sen va topganing otangniki" dedilar. Bu islom shariatining maqsadi, ya'ni otaga baribir haq beradi. Haq beradi. Aslida haqqi bo'lmasa-da, bunaqa masalalarda o'g'ilni kechishga da'vat qiladi. Inshaalloh keching. Bu mahkamalar dunyodan inshaalloh o'tganimizdan keyin juda katta sizni yuzingizga yoruq va qiyomatda juda kerak bo'ladigan paytda ajr bo'ladi inshaalloh. Salomat bo'ling. Keyingi savol. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ermatov Ro'zmuhammad, sizmisiz? Ha, bering savolni. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom va rahmatullohi. Men Turkistondan bo'laman ustoz. Qozog'iston Turkiston obusidan. Savolim shuki, taraqqiyot bo'yicha ustoz, o'sha Turkiyada Mahmud Efendi. Shuning taraqqiyoti hamda ularning shogirdlari, masalan, bizda hozir Turkistonda unda kichkina shu problemalar bo'lib yotibdi, shu shogirdlarida hamda shu taraqqiyot bo'yicha kichkina aytib o'tsangiz, hamda bir eshitib qolamiz, bir odamlar suvni teris oqtirgan degan so'zlar eshitib qolamiz, shu haqida aytib bersangiz. Tariqat haqida va suvni teris oqizganlik haqida. Yaxshi, chiroyli savol ekan. Tariqat masalasi shariatning ya'ni asoslari 3 jabhadan birlashadi. Shariatning asli 3 jabhada birlashadi va bu 3 jabha shariatni butunligini hosil qiladi. Agar ulardan bittasi bo'lmasa, insonning dinida nuqson bo'ladi. Birinchisi nima? Aqida. E'tiqod qilishimiz kerak bo'lgan, iymonimizda sobit kerak bo'lgan narsa bu aqidamiz. Ikkinchisi muomalat, ibodatlar, zohirdagi ko'rinishimiz. Uchinchisi ruhiy tarbiyamiz. Bu uchala narsani payg'ambar alayhissalotu vasallamdan rivoyat qilingan hazrati Umar
radıyallahu anhu rivayet kılgan hadiste kelgan. Cebrail aleyhissalatu vesselam bir günü insan sureti de keldiler. Bunu Hazreti Umar rivayet kılgallar. Aytadılar ki oturgan edik bir adam kirip geldi. Saçının karalığı kapkara, kiyiminin aklığı appak, lekin safar alamati körünmeydi. Bunu çünüş için nima deb o'ylaysiz? U paytda samolyot yo'q, vertolyot yo'q, mashina yo'q, cho'lda o'tirishibdi. Bir odam shunday eshikdan kirib keldi. Top toza kiyimda, hozir uydan chiqqanga o'xshab kirib keldi. Va lekin biz uni hech birimiz tanimaymiz. Nimaga tanimaydi? Taniganda edi, uydan chiqib kelgan bo'lardi. Tanimagan odamlar hozir shundoq eshikdan kirib kelgandek. Mana shu u odamning oddiy odam emasligini bildiradi. Hadisning ma'nosi shu. Keldi deydilar, Peygamber aleyhissalatu vesselamning oldilariga oturdular. Sahabalar halka oturuşardı. Bugün etibar berseyler, tasavvufdagi tasavvuf namoyondalarining halka qilib oturup, o'zaro zikir, suhbatlarini bid'at deb tanqid qiladiganlar var. Yok, bu halka to'g'risida hadisler var. Kechagi suhbatda ham aytdik. Halka, zikir halkasiga farishtalar kelib oturadi. Qidirib yürüşüp oturadi. İlim halkasiga kelib oturadi farishtalar. Shunga halka bor. Payg'ambar alayhissalom namozdan keyin orqaga qarab sahobalarga dars berardilar, suhbat, zikrlarni aytib o'rgatardilar. Shunaqa majlislardan birida halgan odam kirib keldi. Kelib Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga o'tirdi va aytdiki, "Akhbirni anil iman" dedi. "İmondan menga xabar bering" dedi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam, "Al iman أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت" deb iymonning shartlarini aytdilar. Shunda haligi odam aytdiki, "Sodaqta" dedi. "To'g'ri aytdingiz" dedi. Bu juda ajablanarli edi. Chunki payg'ambar alayhissalotu vasallamning majlislariga kelib, u kishiga savol berib, keyin savollarini tasdiqlagan odam hali onasini qonidan tug'ilmagan edi. Bunaqa odam tug'ilishi tasavvur ham qilmasdi sahobalar. Nimaga? Haqiqiy vahiyning sohibiga bir kishi kelib dars bera olmaydi. Bu joyda ham ajoyib bir anaqa bor. Ta'lim bor bizga. Bugun odamlar o'zi ilm ostonasida ter to'kmagan, bir ustozning oldida tizzasini sindirib o'tirmagan, bu ilm tuprog'ini oz bo'lsa-da changini yutmagan odam kelib turib ahli ilmlarga aql o'rgatadi. Bu sahobalarni ajablantirgan edi. Bugun bu odamlardan ajablanmay qo'ydik. Bugun bu odamlar o'zlarining e'tiqod tushunchalarida dinni xohlagan odam gapirsa bo'laveradi degan narsaga odamlarni ko'niktirib qo'yishdi. Bu noto'g'ri birodarlar. Sahobalar ajablandi. Bir boshqa begona odam kelib payg'ambar alayhissalomdan masala so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam javob bersalar, "Sodaqta" dedi. "To'g'ri aytdingiz" dedi. Deganda sahobalar ajablandi. So'rayapti, yana to'g'ri aytibdi deyapti-ya, kim bu deyishdi. Keyin ikkinchi savolga o'tdi. "Akhbirni anil islam." Islomdan xabar bering dedilar. Payg'ambar alayhissalom, "Islom Allohga iymon keltirish, 5 vaqt namoz o'qish, roza, zakot, hajni, man istata'a ilayhi sabila" dedilar. Buni ham sadaqta dedi. Uchinchisida "Akhbirni anil ihsan" dedi. "Ihsondan xabar bering" dedi. Bu Buxoriyda ham birinchi hadis. Buxoriyda ham. Yo, birinchi hadis innamal amoli binniyat. Buxoriyda ham bor, Muslimda ham hadis bu. Shunda ihsondan xabar bering deganlarida Nabiy muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak." Sen Allah'ını körüp turgandek ibadet kılıçligin dediler. İhsan özü, müşkat masabihte körseyiz, ihsanlı tagigi ihlas deb yazıp koygan. İhsan aslı ihlas manası. İhlas nime degeni? İhsan nime degeni? Aslı istilahı Allah'ını körüp turgandek yaşaş. Çünkü bizni Müslümanlarının yaşaş lügatımız ibadet biraderler. İbodat desa 5 vaqt namozni o'qib masjidga borganda musulmon namo bo'lib bozorga kirganda g'irt shayton bo'lish emas. Biz bozorda ham ibodat qilishimiz kerak. Biz ko'chada ham ibodatlik, taksi minayotganda ibodat, dehqonchilik qilayotganda ham ibodatdamiz. Allohni ko'rib turgandek bo'lishimiz kerak. Bu bir maqom. Hamma erisha olmaydi bunga.
Her kadamda man Allah'ını korup turgendik man deyiş makam. Bunu erişse boladı. Hamme erişe almaydı. Şunun için fe illem tekun tarahu fe innehu yarak dediler. Eğer sen Allah'ını korup turgendik ibadet kılıçligini imkan kılalmasan, yani bu seviyeye kurtaralmasan, Allah seni korup durdu. Ana şunday ibadet kılışın kereyi. Birinci savaldan ulamalar örgenip ders teşkil kılışıp bugünge kadar uşa birinci savalının namını akide fanı deyip bu işken. Akide fanı da fakat Allah'ki iman, gaybki iman örgetiladı. Akide yakini dalil dalalat kıladı. Hem agaplar çünge tekişli. İkinci savaldan İslam'dan közlengen maksat ibadetler. Ondan ibadet fanı örgetiladı. Üçüncü savaldan yüzeye çıkan vakiyelik tasavvuf, tarikat, aynı ruhi terbiye. Bu niye ustazları var? Mesela Kur'anlı ustazları hadis ustazlardan fark kıladı. Buhari'den kıraat olmayan hiç kim? Bu Buhari'ye nispeten tanemez. Çünkü Buhari kıraatta hem karı bu geller. O kişi barcha mutavatir kıraatlarını bilgeller. Lekin o kişi kıraat rivayet kime geller. Yani kari yetiştirme geller. Hadis o kişinin ilimleri. Hud düşünsün geri tasavvuf ulamalarının fanını başkaları dava kime gel. Ortadaki usullerdeki bazı farklar onların ortasındaki özlerinin fanıge tekişli. Yani metodologiyaya tekişli. Her bir tilini özünün metodologiyası var. Yani Rus dilini örgengen adam jenski urat, mujski urat deydi. Arap dilinde de muannas, muzakkar deydi. Özbek dilinde yok bu. Özbek dilinde bu metodologiya, yok ki bu istilahlar bu mese, Özbek dilinde kalak dil deyişki hakkı yok hiç kim mi? Onun özünün hususiyeti var. Fanların ortasındaki farkı misal keltir yapman. Demek, o şey manada. Tasavvuf, şeriatning üçten biri. Endi biz tushunadigan tilda aytib beraman. Bugun sofi ekan men hozir ba'zi odamlarni qo'rqmasdan shu gapni aytayotganlarini eshitibman. Islomning uchdan biri bo'lgan tasavvufni mushriklik dindan chetlanish uni gapini obolmaydi, tasavvuf gapirgan odam adashgan deb talqin qilishyapti. Bu xatarli gap. Hadisni oxirida hadisda keyin qiyomat alomati boshqa narsalarni gapirgandan keyin chiqib ketadi haligi odam. Keyin Umar radıyallahu anhu aytadilar ki Celestu maliyan deydilar. Biroz oturup qoldik. Jim bo'lib qoldi. Hamma jim. Nima hodisa bo'lganda bilishmayapti-da. Jim bo'lganda shunda payg'ambar alayhi salom atadri mani sa'il dedilar. Bu kelib biz mandan so'ragan odamni tanidingmi ey Umar dedilar. Deganda u kishi Allohu va rasuluhu a'lam dedi. Men bilmayman dedi. Alloh va rasuli biladi dedi. Shunda İnnehu Cibril. Bu Cebrail idi. Atakum yuallimakum dinakum dediler. Sizlerge dininlerini talim bergeni keldi dediler. Yukarıda sanalgan üçte narsa din bu. Bundan bittesini yok degen adam dinin bir bölgeni yok deyipti. Çünerli mi? Cüde ciddi mesele bu. Uşan için tasavvuf, tarikat masalaları İslam ümmetinin ruhi terbiyesine en katta hizmet kigen cebhe. Bu cebhene akidede adaşkellerini misal keltirip akideni yokka çıkarmadık mı? İbadetlerde adaşkellerini misal keltirip ibadet babını yokka çıkarmadık mı? Tasavvufta adaşkellerini misal keltirip tasavvufunu yokka çıkarışlık aynı yukarıdaki ahmaklikini dava kigenler bilen bir hal. Mutezilerini misal kılıp akideden taşıdık mı? Havariçlerini korsatıp bu akide bu masakayan. Yok kılıyorlar. Kim akideden yapırsa o adaşken dedik mi? Demedik. Desek ahmaklık bolardı. Çünkü biz özümüzge gerek bugün menbeni, meblağını notorusunu aptaşa borudan faydalanışımız gerek. Başka menbe yok. Bizge kitab-ı sünnetten koyan bana şu menbe tasavvufunu din diyepti. Tasavvuf nima uchun nomlandi tasavvuf deb? Bid'atku tasavvuf, tariqat deb nomlash bid'atku, aqida deb nomlash sunnatmi? Aqida fani, al-fiqhul akbar bid'atmi? Keyin nomlandi bular hammasi.
Ahli sünna vel cemaa namiyem keyin nomlangan. Birinchi bo'lib bunu İbn Siyridlar aytishgan. Ahli sünna deb. Cemaat deb başka sahabalardan keyinchalik rivoyatlar bo'lgan. Ya'ni mana shunga o'xshagan masalalarda birodarlar shoshilmaslik kerak. Endi tariqatning asosini ko'rdik. Bor. Qur'oni Karim ham buni o'rgatadi. Hadis shariflarda ham buni ta'limi bor. Salaflardan tariqatning o'zini ushlagan sahabalar bor. Ular o'zlariga shariat ko'rsatgan masalani, yetarli bilmagan. Ya'ni qanaqa ma'noda? Bundan ko'ra ko'prog'ini talab qilishgan. Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu hech kelishmaganlar. U kishi aytardilarki, u kishi bugunlik ovqatim bo'lsa, bugunga yetadigan ovqatim, qolganini sadaqa qilishga majburman, farz derdilar. Tasavvuf odami, Allohga tavakkuli tom bo'lgan inson. O'zlari uchun eyvalloh, buni hamma aytadi. Sahobalar ham tushuntirishgan u kishiga. Lekin u kishi buni boshqalardan ham talab qilganlar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan borib juda ko'p munozara qilganlar. Fir'avnlar, xomonlar o'tirgan qasrda o'tiribsanlar, tarqat boshqa mana bu hodisalardan suiiste'mol qilib islomni tamomila adashtirishlikka uringan toifalar bor. Lekin u hodisalarni eshitsangiz, Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu ga shariatni tushuntirgan Usmon radhiyallohu anhu, boshqalar ham tushuntirishgan. Aytishganki, yo'q, sizni aytayotgan gapingiz to'g'ri-da, u taqvo u. Lekin Alloh taolo zakotni bergandan keyin u yog'iga ixtiyor bergan. Shuning uchun bunaqa qilmang deganlar va ko'p o'rtada gap-so'zlar bo'lgan, lekin Abu Hurayra oxiri aytganlarki, Abu Zar G'ifori, men deganlar bo'lmasa, sizlar bilan kelisha olmas ekanman deb ketayotganlarida bir uyini ko'rganlar. Madinaning bir chekkasida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Shunda uyni ko'rib aytganlarki, Habibim aytgan, mana shu joyga uy qurilsa, Madinaga kirma degan. Deb o'sha Madinaga kirmaydigan fursat kelib qopti deb chiqib ketganlar. O'o bir chekkada hech kim yo'q joyda oilalar bilan yashaganlar. O'sha joyda yakka dunyodan o'tganlar. Tabuk g'azotida ham ajoyib hodisa bor Abu Zar haqlarida. Tabuk g'azotida munofiqlar bilan mu'minlar o'rtasida ayrilish bo'lgan. Munofiqlar bahona qilib orqada qolib ketgan, hammasi musulmonlardan 3 dona odam orqada qolib ketgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam musulmonlarning iymoniga, ya'ni xursand bo'lardilar, suyunardilar. Abu Zar ham qolib ketgan orqada. Lekin qarasa tuyasi yo'q, hech narsasi yo'q. Tabuk katta safar masofasi. Abu Zarni tasavvuf bo'yicha men ma'nosini aytayapman. Hech narsasi yo'q uni. Yelkasiga qopni ilib, hamma narsasini bo'yniga olib, o'zi yakka Tabukka chiqib ketgan sahobalarning orqasidan pesh piyoda borgan. Payg'ambarimiz uzoqdan ko'rganlar. Yakka kelayotganini. Kim deganlar edi? Abu Zar deyishgan. Abu Zar deyishgan. Shunda aytganlarki, yolg'iz yuradi. Yolg'iz o'ladi. Qiyomatda ham yolg'iz keladi deganlar. Ya'ni shariat u kishiga yuklagan narsadan, ya'ni tasavvuf tomonini olgan odam haqiqatda Madinaga kirmasdan o'sha bir chekkada vafot etadilar. Ayollar endi ayol kishi nima qilaman, boshlari qotib turganda vafotlardan oldin aytadilarki, Allohdan, Allohning do'stlaridan biri kelib meni yuvadi, sen xotirjam bo'l deydilar. Keyin vafot etganda
Qarasalar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Bir qancha sahiblari bilan u kishi ahli ilm kelyapsalar vafot etgan. Rasulullohning o'sha hadislarini eslaydilar. O'zlari yuvadilar. Xullas tasavvuf haqida gapirishdan oldin bir o'ylash kerak. Keyin ko'madilar, o'sha Tabuk hodisasini eslaydilar. Rasululloh aytgandilar, yolg'iz o'ladi degandilar. Mana yolg'iz o'libdi. Qiyomatda yolg'iz tiriladi. Deganlar. Ya'ni tasavvufni ustozlari bular. Shularni tarbiyasini, shularning ta'limini olganlar ruhiy tarbiyaga shunga e'tibor qaratgan. Bularda masalan shariat buyurmaydi, lekin ular Allohdan hijolat qilib ikkita kavushi bo'lsa bittasini zakotga chiqargan. Bular shariatda farz emas. Shariatda nisobga yetsa bo'ldi. Lekin tasavvuf ahli boshqalardan buni talab qilmaydi-yu, lekin o'ziga shogird bo'lgan odamlarga aytadi: "Dunyo omonat. O'lsang qabrga yolg'iz kirasan. Qiyomatda yolg'iz turasan. Shuning uchun dunyodagi narsalarga ko'p, ya'ni botib qolmagin." Ahli tasavvuf shunaqa, ikkita kuylagi bo'lsa bittasini zakotga chiqaradi. Kulligiga rozi bo'ladi. Allohga bo'lgan zikrini, tavakkulini, Allohga bo'lgan ishonchini mustahkam qiladi. İslam tarixini yaxshi o'rganingdi. Tasavvufga kim tosh otishi boshlagan? 100 yil bo'lib bo'lmadi. Bugun salafiylik tushunchasidagi odamlar tasavvufga tosh otyapti. Tarixda İslomning qahramonliklari tasavvuf ulamolarining qo'lini ostida. Tarixda Quddus-i Sharifni fath qilgan ikkinchi qo'mondon Salohiddin Ayyubiy sufi bo'lgan. Askarlari Qodiriy tariqatining mujohidlari bo'lgan, sufiylar bo'lgan. Ular Allohu akbar zikrlari bilan olgan Quddusni. Konstantiniyaning fathini Sultan Muhammad Fatih qo'lga kiritgan. Oqshamsiddin ustozi tasavvuf ulamolaridan. Sufiylar kullik zikri bo'lgan, kullik vazifasi bo'lgan odamlar. Mana bu voqeani men biroz yuqoridan olib kelishim. İslam'da bu bid'at, sufiler adaşken, tuppa tuzuk adamlar, ben Türkiye'de bitti o balada, hazır iş deyip ben uyuyor bu yada. Ha, Hazret gapi alınmıydı. Ha, demek ki, ha, sufi bugün. Oy, sufi, sufi bu mesleğinin ilacı yok. Her bittemizde sufilikten az bolsa da iktibas var. Sufi mesmen degen adam dininin bir kısmını yokka çıkaradı. Cibril aytken. Namazdan keyin takbir aytyapmiz mi? Subhanallah, alhamdulillah. Tasavvuf şu, şunu o'rgatadi. La ilaha illallah kelimesini aytish İslam. Unga e'tiqod qilish, unga e'tiqod qilish. Aqida bu, iman. Va mana shu e'tiqod va amal qilishdagi Alloh meni ko'rib turibdi degan ruhiy holat tasavvuf. La ilaha illalloh ta agar Alloh meni ko'rib turibdi yoki men Allohni ko'rib turgandek degan narsa bo'lmasa, ikkita narsa ham bo'lmaydi. Til bilan aytib, odamlarni oldida amal qilib yurganingizni u munofiq ham qiyuradi shunaqa qilib. Munofiqdan farqlaydigan narsa tasavvuf qalbimizdagi Allohni ko'rib turgandek holat. Bu endi bugun kelib Turkiyada Mehmet Efendi degan bir muborak zot bor, Alloh muhofaza qilsin. Bu odamlar eng og'ir kunlarda o'sha CHP degan partiya ateistik ruh bilan qurollangan, musulmonlarni ayollarni ro'moliga osilgan, namoz o'qigan askarlarni ishdan haydagan, rasmiy idoralarda mutlaq namoz o'qiganlarni yaqinlashtirmagan bir tashkilot bor edi. Atatürk'ün partiyasiydi. Uşa partiyalar og'ir qilichidan qon tomib turgan paytida bular jonini tikib dinga xizmat qilgan odamlar. Bizdagi ham qadimda o'tgan ulamolarimizni, masalan, Ziyovuddin xon
İshon Bobohonga o'xshagan yoki İshon Bobohon hazratlariga o'xshagan Alloh rahmat qilsin. O'sha ateist dahriylarining yonida turib, ularning ta'na dashnomlarini eshitib, nima qilib bo'lsa ham jonini tikib dinga xizmat qilganlarni bugun ta'na qilyapti-ku. Bugun burnini artishni bilmaydigan Abdulloh Zufarga o'xshaganlar. Ular jonini tikib kofirni aniq islomga qarshi qurol bilan qurollangan odamlarni oldida diniga xizmat qilgan odamlar. Mahmud afandi ham shunaqa odamlardan. U kishining atrofidagi jamoatidagi dinga xizmat qilish oqibatida juda katta natijalarga erishgan. Endi bitta yarimta xatosini ushlab olib, ularni misol keltirib, mana tasavvuf deyish to'g'ri emas. Tasavvufning orqasi bor. Tasavvuf haqida hozir davom ettiraman desam, tong otib ketadi, tugamaydi gap. Lekin buni yo'q deyish bitta kalima kifoya qiladi. Yo'q deydi, bo'ldi. Men uni tushuntirish uchun ertalabgacha gapirishim mumkin, uni eshitmaydi. Ular havoi nafsiga ergashadigan odamlar. Mana ko'ryapmiz biz. Bizni tog'utga malay, saroy mullasi haqni gapira olmaydi deganlar hammasi trollar. Mana Zoom'ga kirdik, yuzma-yuz gaplashmoqchimiz. Kesin. Gapirsin bizga. Agar gapimiz Qur'onga muvofiq bo'lmasa, agar gapimiz hadisi shariflarga muvofiq bo'lmasa, agar gapimiz Qur'on va hadislarni bizga tushuntirib bergan salaf ummatning gapiga muvofiq bo'lmasa, aytsin yuzimizga. Tavba qildik, astagfirullah deymiz, gapimizdan qaytamiz. Men shu kungacha biror marta men Abror Muxtor Aliman, meni fikrim shu, shunga ergash demaganman, demayman, chunki bu shirk bu. Meni fikrim bu, meni fikrim bu. To'g'ri ham, xato ham bo'lishligi ehtimoli ko'p. Lekin men shariat haqida gapirgan paytimda, shariat asoslangan paytda nima deyshyapti? Mening fikrimcha noto'g'ri bu deyapti. U meni gapim emas u. Shariatning gapi. Nimaga? Sen shariatning gapiga qarshi meni fikrim deyapsan. Chunki sen ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaban min dunillah oyatiga aynan o'zi tushadi. Yoki boshqa bir oyatda Afaraayta man ittakhada ilahahu hawa. O'z havoyi nafsini, shaxsiy tushunchasini, menimchasini iloh qilib olgan odamni ko'rmaysizmi degan Alloh taolo. Qur'onda ikkita joyda kelgan. Araayta afaraayta bo'lib kelgan. Ikkalasida ham ta'kid bor. Qaramayapsizmi? Ya'ni savoli inkoriy. Menimcha shariatga yurmaydi. Menimchaga haqqingiz bor-da, lekin u menimchangizni din deb oldinga tashlashga haqqingiz yo'q. Adashgan toifalarning hammasining e'tiqodi menimcha. Men biroz qiziqroq qilib aytdim avval, demakiya tariqatida ular. O'zini demakini aytadi, shariat shu deydi. Qanaqasiga shariat bo'ladi seni demaking? Qanaqasiga? Qur'on bir necha vajihga ega, Hazrati Ali aytganlar. Qur'ondagi har bitta oyatni olib men, masalan, hozir arabchani biroz o'rganib, solishtirib ko'ring, har bitta oyatni olib 20 xil ma'no aytish imkoniyatingiz bor. Bulardan qaysi biri to'g'ri desa, salaf aytgan gap to'g'ri. Bugun salaf aytgan gapni bir chekkaga tashab, o'zlarining gaplarini aytib, din mana shu deb odamlarni boshini aylantirishyapti. Bu xatarli bu. O'shaning uchun biz keskinroq gapiryapmiz. Yo'q, Abrorning gapiga amal qilma. Sodiq Samarqandiyning shaxsiy gapiga amal qilma. Abdulloh Zufarning shaxsiy gapini ot. Mahmud Atlas Ishtonning gapini chekaga ot. Shariatga ergash. Shariatga ergash. Oyatni gapir, hadisni gapir, salafni gapini gapir. Ularni demakiyasi shariat emas. E'tibor bering, gap aylantirish xolos. Nimaga yuzma ish chiqolmaydi? Nima uchun? Chunki haqiqiy ma'noda Atlas ishton kiyganini ko'rsatib qo'ya olamiz, shuni biladi ular. Din atlas ishton kiyib olib, men raqqosaman desa ergashib ketadigan narsa emas u. Dinning asosi bor, orqasida gapi bor uni. Bu meros. Meroski kelajakka meros qoldirishlikda omonatdor bo'ladigan meros. Ya'ni otamdan qolgan narsa emas bu. Yoki Mahmudning onasidan qolgan narsa emas. Shariat bu. Nimaga kelisha olmaydi? Shariatni shaxsiy o'zlarini tushunchalariga ishlatib yurganlari uchun shunaqa qilishyapti. Tasavvuf haqida ham shu birodarlar, tilni tiyish kerak. Biz qila olmayapmizmi? Biz buni asl
tagini dini asosini bilmayapmizmi? Tilga ehtiyot bo'lish kerak. Tilga. O'zimiz badanimiz bilan ishtirok etmagan hodisaga qiyomatda tilimiz bilan javob beramiz ishtirok etganimiz uchun. Eng yaxshisi nima? Sukut qilish kerak. Ahli ilmdan yoki shunga sohasiga ega bor odamlardan so'rash kerak. Tasavvuf haqida qisqaroq gap shundan iborat. Ermatov degan birodarimizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Abror aka. Nabay. Mana shu tushgan ro'zada agar imkon bo'lsa, iloji bo'lsa shu sahobalarni tarixida bir ikkita yaxshi ma'ruzalaringizdan qilsangiz, menimcha hamma eshitsa kerak, savobdan tashqari yana qanchadir vaqt ichida. Inshaalloh. Agar imkon bo'lsa shunga. Inshaalloh. Boshqa savollar bo'lsa, beramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Menda savol bor edi. Xo'p. Iltimos 1 daqiqa to'xtab turinglar, 1 daqiqa. Ustoz, xo'p desangizmi, chatda yozyaptilar-da, chatda qo'l ko'taryaptilar, qancha odam. Aha. Navbatma-navbat qilaylik deyaptilar-da, shu qo'l ko'targanlarning navbatma-navbat o'qitib, savolingiz berdik, navbat o'sha ko'ringan nom bo'yicha, ustoz. Bo'ldi, o'sha mana shu ko'ringan chatdagi nom bo'yicha bering. Hozir Sherzod Ergashev degan birodarimiz ekan-a? Chatdan qara belgilaydim-da, navbatni. Shunaqa qilamiz, boshlang. Juda ko'pchilik yozdi-da. Bo'ldi, yaxshi. Ko'ringan bo'yichalik yaxshi bo'lardi. Kelinglar, boshladik. Qolganlarni mikrofonni o'chirib qo'yamiz, ha? Anaqa qilamiz. Sherzod Ergashev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmatulloh. Keyin yana bitta iltimoslardan, masalan, hozir vaqtimiz ham qadrliroq. Takliflar, mulohazalarni alohida gaplashamiz. Savol, masalan, salom alikdan keyin savolga o'taylik, konkret savolni o'ziga. Inshaalloh shu bilan keyin yana ko'pchilik foydalanamiz bir-birimizdan. Xo'p, Sherzodbek sizdan Ergashev savol. Men savolim emas, maylimi? Mayli. Men bozorda savdo qilaman. Aha. Kiyim-kechak sohasida Mikrofonni o'chirib qo'ydingiz, Sherzodbek. O'zi, ha. O'chirib qo'yibsiz. Bo'ldimi? Ha, endi gapiring. Bozorda arendada turamiz biz, do'konda 3 kishi bo'lib turamiz. Shunda arenda do'kon egalariga to'lanadi. $1,000 to'lanadi bitta do'konda. 3 kishi bo'lishib to'laymiz. Shunda do'kon egasi keladi. Yoqqa payt kelib, $2 oshdi do'kon deb, narx oshirib ketadi. Hech narsa qila olmaymiz, yoqmasa chiqib ketiblar endi degan javob beramiz. Bu 95% bozorda do'kondorlarni 95% shunaqa bo'lsa kerak. Chunki bozorda 10 yildan oshib ishlayman, shunga nima deysiz? Endi bunga o'xshagan oldi berdi muomalalarida har doim bunga o'xshagan savollar kelsa, ustozlar ham tavsiya qiladi. Ikki taraf ishtirok etmagan masalalarga javob berish noqulaylik tug'diradi. Siz masalan hozir so'rayapsiz, xolissiz, shuni shar'iy hukmi qanaqa bo'ladi deb so'rayapsiz. Buni eshitganingizdan keyin men sizga aytsam, u undoq bo'ladi, mana bundoq bo'ladi desam, siz borib mana falonchi shunaqa dedi deysiz-da, narigi tarafga hali gapini eshitmasdan turib qandaydir narsa yuzaga chiqib qoladi. Va bu narigi tarafga nisbatan zulm ehtimoli bor. Shuning uchun bunaqa masalalarni bir ahli ilmni oborib yoki ahli ilmni oldiga oborib, ularni masalani shartnomalar ustida bildirish kerak, shu orqali yechish kerak. Buni misoli Qur'oni Karimda Davud alayhissalomning qissalarida kelgan. Davud alayhissalotu vassalom 2 kunga ajratganlar hayotlarini. Bir kunlari xalqga fatvo aytish, hukm aytish, bir kunlari faqat Allohga ibodat qilish bilan o'tardi. Shuning uchun Davud alayhissalomning ro'zalari bir kun roza tutib, bir kun og'iz ochishlari maqtaladi. Shu roza ham shunaqa qilardilar, ikkiga bo'lib olardilar. Bir kuni ibodat kun vaqtlari. Masjidda namoz o'qidilar faqat. Odamlar biladi, bu kun Davudni alayhissalomning savol-javob kuni emas deyishadi. In tasavvurul mihrob. Ya'ni mihrob degani o'sha masjidga mihrob tomondan ikkita odam sakrab tushib keladi masjid ichiga. Davud alayhissalom hayron bo'ladilar.
ulardan bittasi aytadi ki bizda bir masalamiz bor. Xo'p, xuddi mana hozirga o'xshaganda masala so'rayapti. Nima masala deydilar? Desa aytadi ki meni bitta qo'yim bor. Mana buni 99 ta qo'yi bor. Sherigini ko'rsatadi. 99 ta qo'yi bo'lib turib, meni bitta qo'yimni yana o'zlashtirib olmoqchi. O'ziga olmoqchi. Siz bunga nima deysiz deganda, bu kishi aytadilarki, ko'p odam shunaqa zolimlik qiladi. Zolimlar haqida hukm chiqarib oladilar. Shunda haliga ikkita kirgan odam asli odam emas ular, farishta bo'ladi. Ular bir-biriga tikiladida, mana o'ziga hukm chiqardi bu deyshadida, farishta bo'lib uchib ketishadi. Shu oyatda oxirida Davud alayhissalomning sajda qilganlar bor. Qur'onda shu oyat sajda oyati. O'qisangiz sajda qilasiz. Endi shuni tafsirida kelgan. Nima uchun Davud alayhissalom sajda qildilar? Sajda qilishdan maqsad nima? Sajda inson Allohga shukr uchun qiladi yoki tavba uchun qiladi. Xo'p, tavba uchun bo'ldi bu. Nima uchun desa, Davud alayhissalom bir tarafining gapini eshitdilar. 99% haqqa o'xshab ko'rinyapti u. Siz ham mana shunaqa deymiz, sen haqsan, bitta qo'ying turibdi-ya, sen 99 ta qo'ying bor. Nimaga buni qo'yni olyapsan deymiz biz ham. Lekin bu xato edi. Nima uchun? Chunki qozilik odamlarning o'rtasidagi gaplarni eshitib, ularga hukm mana bunday bo'ladi deyish og'ir masala. Nima bo'lgan taqdirda ham ikkinchi tarafni eshitish kerak deydi. Men sal, ya'ni kengroq aytayotganim, siz savol beryapsiz, Alloh ajr bersin, masalani o'rganmoqchisiz. Voqealikdagi masalalarga javob bermaydi ko'pchilik. Bergan adashadi, xato qiladi. Bir kishi kelyapti menga, oldi berdisi bor. Qarzi bor. Kelyapti-da aytayaptiki, "Men sizdan qarzim yo'q ekan", deyapti. Nimaga sen mendan qarzing yo'q? Chunki bir domlaga borsam, masalani aytdim, "Ha, sizni undan qarzi yo'q", dedi, deyapti menga. Qanaqa qilib mendan eshitmasdan turib, undan qarzi yo'q deb seni gazlayapti? Qanaqasiga? U domla deb qidirib, hammasi yo'q desa ham, qattagi bitta domlani topgan. Nomi domla bo'lgan, u ham bunga qarab aytib o'rgan. Misol uchun aytayapman-da. Ya'ni ikkinchi taraf eshitilmaguncha birinchi tarafning masalasiga javob berib bo'lmaydi. Ayniqsa oldi berdi masalalarda. Shuning uchun omonatdorlik, ijara masalalari, uni oshirish, tushirish shartnomada bo'ladi, yozuv chizuvda. O'sha asosida u odamlar musulmon shariatni qabul qilaman desa, ularga bir ahli ilmni olib borish kerak va shartnomani kelishtirib olish kerak. O'shanda keyin inshaalloh ikkala tomon baraka topadi. Rahmat Sherzodbek sizga ham. Assalomu alaykum, rahmat. Alaykum assalom. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Navbat bilan ketyapmiz. Hozir Muzaffar Madazimov degan birodarimiz ekan-a. Navbat bilan ketyapti. Nima qilinglar? Aha. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom rahmatulloh. Men savol zakot masalasida biz ikki kishi sherik bo'lib taqsid savdosi bilan bir ish boshladik. Avgust oyida ish boshlaganmiz. Ya'ni Hazratni bozor va unga taalluqli masalalar kitobidan o'qib, shu taqsid savdosi bilan ikki kishi sherik qilib boshladikda, endi hozir taqsid savdosida bitta sherikni o'zini zakotga nisob etmaydi. Lekin ikkita sherik bo'lganimiz uchun ikkovimiz pulimiz qo'shilgani uchun anaqa nisobga yetgan. Ha. Endi buni masalasi qanday bo'ladi zakot berishda va hamda taqsid savdosida ashi bir yil davomidagi hisob kitobga olinadimi yoki umumiy 6 oy, 7 oy haliga keyin beriladigan pullarni ham hisobga olinadi. Xo'p. Xuddi shunday anaqasi yana uchinchi sherigimiz qilib Allohni sheriklikka qo'shganimizda foydadan 10%ini Allohni sherik qilganimiz uchun ajratganmiz. Zakotdan tashqari? Zakotdan tashqari bu har oyda beriladi. Endi zakotni berishda shu 10%ni ham zakotni ichiga qo'shamizmi yoki bu alohida bo'ladimi? O'shanga so'radim. O'sha 10% zakotni ichida niyatmi, zakotdan tashqari aytganmisizlar? Biz to'g'risi buni o'ylamagansizlar. Shartnoma qilyapti deb sherik bilan buni tasavvur qilmaganmiz, lekin foydadan 10%ni anaqa Allohniki deb tushunarli.
Hop. Eshitilyapti? Bu ikinci savolim bersam bo'laveradimi yoki birinchi savol birinchi savoldan keyin ikinci savol beraymi yoki birinchi savol berib olaveraymi ikinci savolim ham? Bering, berib olavering. Hop, yana bitta masala qolib ketibdi-ki, ikki sherigim bu savdodan tashqari davlat ishida ishlaymiz-da, bundan ham oylik olamiz. Ha. Buni ham zakotning ichiga qo'shamizmi, yo'qmi? Aha. Bo'ldi. İkinci savolim özümge kızık bugün savol. Bir iki de kitaplarda okup topamadım bu namaz doğrusudaki savolim. Peşin namazı bilen asır namazını kıraatı mahfi kılamız. Çıkarıda farz, farz da. Bunun sebepini mi? Şunge, menge kızık bugün savol düşünecektim. Hop. Ali. Çınarlı. Zakot masalasida İmom Buxoriyda, İmom Muslimda, Abu Davud, İmom Termiziyda mashin zakotni muddati kelgan paytida yig'ilgan mablag'larni jamlangani tarqatilmasin, tarqatilgani jamlanmasin degan hadislar bor. Bir qancha turuqlarda kelgan bu. Buni xuddi siz aytayotganga tegishli tarafi bor. Ya'ni mulk shaxsning o'ziga tegishli bo'lgan mulkdan hisoblanadi. Ikkita balog'atga yetgan kishining mulki qo'shib undan zakot chiqarilmaydi. Sizni o'zingizni mablag'ingiz zakot kuni hisobda ajratiladi. Ya'ni pulni ajratish shart emas, hisob kitobda ajratasiz. Masalan deylik, 1000 dollar sizniki, 1000 dollar uniki bo'ldi. 1000 dollar yetmayapti zakotga. Ikkalasini qo'shsangiz 2000 dollar yetyapti zakotga. Misol uchun-da endi. Demak, bunaqa vaziyatlarda siz har kim o'zini mablag'idan beradi. Zakot 2.5%. Alloh taolo buni farz qildi mablag'dan. Endi u hadislarda kelgan bir odamni deylik 40 ta qo'yi bor. 40 ta qo'yi bor, 40 ta qo'ydan bitta qo'y zakot beriladi. Zakotga yaqin kelganda 20 tasini bitta o'rtog'iga berib qo'ysa, ikkalasi ham zakot bermaydi. 20 ta unda, 20 ta bunda. Mana shundan qaytarganlar, zakotdan qochishdan. Endi sizlarni qilayotgan ishinglar zakotdan qochish emas. Qaysi usulda bo'lsa ham zakot beraman deyapsizlar. Bu inshaalloh Alloh subhanahu va taoloning ne'mati. Bunaqa tushuncha, bunaqa fikr Haq subhanahu va taoloning muhabbatiga loyiq bo'ladi. Ya'ni odam Allohni rozi qilishlik uchun vaqtincha dunyoda shunaqa fikrlashi bu katta yutuq, hidoyat bu. Albatta harakat o'sha ma'noda bor, lekin zakot kuni qanday hisoblanadi? Mana bugun Ramazonning 2-chi tongi. Ramazonning 2-chi tongida qo'limda nisobga yetarli pul paydo bo'ldi. Men zakotga qodir bo'ldim. Faqat yil aylanmadi. Mablag'im masalan 2000 yoki 3000 dollar pulim bor. Yil aylangani yo'q. Menga hali farz bo'lgani yo'q. Endi ketdi. Mana shu bugun belgilab qo'yaman men. Ramazonning 2-chi kechasida 3000 dollar pulga ega bo'ldim. Zakotga qodirman. Faqat yil aylanish kerak. Yil aylanib keldi. O'rtada 10000 bo'ldi, u ba'zan 50000 bo'ldi, 100000 ga chiqib ketdi. Keyin o'rtada 80000, 3000, 2000 orada yo'q bo'lib ketdi. Yana paydo bo'ldi. Yana aylanib bugunga kelganda qo'lingizda 5000 dollar pul bor. Mana shu 5000 dan berasiz. Oradagi o'sish, tushish hisoblanmaydi. Bugungi kunga kelganda 5000 mi? 5000 ga berasiz. Bugungi kunga kelganda 3000 bo'lsa 3000 ga berasiz. 100000 bo'lsa 100000 ga berasiz. O'rtadagi o'sib tushish hisobga olinmaydi. Shu bugungi kunga hisob bo'ladi. Endi ba'zilar aytadiki, zakotga qodir bo'ldim mablag'im jihatidan, lekin yil aylanmadi. Oldindan bersam bo'ladimi desa, bo'ladi. Mana hozir deylik, 3000 qo'lingizda pulingiz bor. Bir yil aylangani yo'q hali, ya'ni boy bo'lganingiz yo'q hali. Bir yil aylanib qo'lingizda mablag' turgani yo'q. Hozirdan 3000 ga masalan 750 dollar berib yubordingiz. Yo, 75 dollar berib yubordingiz. Bir yilga nisbatan siz 3000 dollarning zakotini berib oldingiz. Endi yanagi yilga kelganda bir yil keldi. Mana bugun 2-chi, yana qo'lingizda qarasangiz 5000 pul turibdi. Endi 3000 ga bergansiz siz. Endi 2000 ga berib olasiz, bo'ldi. Bu 2.5% Alloh subhanahu va taolo qo'ygan farz. Endi 10% Allohning yo'liga ajratib qo'yamiz, Allohni sherik qilamiz. Alloh taologa o'zi pul kerak emas.
Allah subhanahu wa ta'ala meni qarz qilsanglar, meni sherik qilsanglar degan ma'nodagi va'dalariga umid qilib qildingizmi? Xohlang 10% ichiga zakotni qo'shib yuboring. Zakot o'zi farz u. Bermasa gunohkor bo'ladi. Ba'zi odamlar o'sha zakotni ustiga yana o'zlaridan tabarruan deydi buni. Ya'ni o'zlari xohlab qo'shib olishadi. 2.5% ga menga anaqa emas, yana 7% qo'shaman deydi, 10% qilib oladi. Ba'zilar 5% deydi, 2.5% Allohni farzi, qolgan 2.5%ini Allohni rozi qiladigan yo'lga sarflayman deydi. Endi sizlarniki shunga so'radim ben. 10% alohida, 2.5% alohida bo'lsa, unda 12.5% yillik berasizlar sizlar. Yo, 10% ichiga kiritaman desangiz, 2.5% farz. Qolgan 7.5%ingiz sizlarning o'zingizlarning ixtiyoringizdagi narsa. Chiqarib berasizlar. Va oylik masalasi. Oylikdan tushgan pullarni ham mana bugun qo'lingizda oylik keldi. O'sha oyligini ham zakot chiqarayotgan paytingizda hisoblaysiz. Bir yilda bir marta berishining hikmati shu. Hisoblaysiz, qo'lingizda masalan bir oydan keyin oladigan oyligingiz bor, uni hisoblamaysiz. Chunki hali olmadingiz, qo'lingizda emas u. Qo'lingizda bo'lgan oylikni chiqqanini ushlaganingizni hisoblaysiz, undan chiqarib berasiz. Endi ikkinchi savolingizga namozni nimaga asr bilan peshinda maxfiy o'qiladi degan. Mana shuni taabbudiy deyiladi. Ya'ni taabbudiy degani uning hikmatini biz bilmaymiz. Alloh shundoq buyurdi. Nabiy muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam shundoq o'qidilar. Sahobalar o'shani o'rganib shunday o'qishdi va bugunga qadar bu bizga tavaqqufiy itoat qilishlik vojibligi qoldi. Maxfiy vojib. Asr namozini jahriy o'qib qo'ygan odam sajdaga sahv qiladi. Peshin namozini jahriy o'qib qo'ygan odam sajdaga sahv qiladi. Nimaga vojib? Vojibligi qattan kelgan desa, chunki payg'ambarimiz hech qachon asrni jahriy o'qimaganlar, sahobalar jahriy o'qishmagan. Mana shundan keladi. Endi hikmati nima bo'lishi mumkin desa, namoz Makkada farz bo'lgan. Makka davri juda og'ir vaziyat bo'lgan. Sahobalar iymon keltirgani uchun o'lim xavfi bilan yashagan. Suiqas ehtimoli bor. O'zini xo'jayinlari, qullarini shunda xohlagandek o'ynab bo'lsa ham o'ldirib yuborish ehtimoli bor. Namoz o'qish kerak. Namozni kunduzi o'qilsa, kunduzi mushriklar aylanib yuradigan payt, ular eshitib qolishi mumkin. Shuning uchun asr va shomni maxfiy o'qilgan, maxfiy farz bo'lgan deyishadi. Bu hikmati bitta shu xolasmi? Yo'q, hikmat ko'p. Bu ko'plardan bittasi mana shu deydilar. Lekin biz hikmatiga ko'ra emas, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amallariga ko'ra ergashamiz. Hikmati cho'ntagimizda. Bizga tegishli o'zimizni foydamiz hisoblanadi. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom va rahmatulloh. Ali Usmon degan birodarimizga berar ekanmiz. Ali Usmon degan birodarimiz. Alaykum assalom va rahmatulloh. Ali Usmon, siz eshityapsiz? Savolim zakot borasi deydi. Qani bismillah. Qancha miqdorda zakot olish kerak? U nisobga yetish bilan men bo'ldi, to'xtatdim deyladimi? Shuni bilmoqchiman. Savol tushunmadim. Savolni qaytarib yuborasizmi? Tushunmadik. Eshitildimi? Eshitdim, savol tushunmadik. Zakotga haqdor kishi. Ha. Qancha miqdorda zakot olishga haqqi bor? Ha, zakot oladigan odam, bo'l tushundim. Zakot oladigan odamga qancha miqdorda zakot bersa yaxshi deyapsiz, to'g'rimi? Qo'lingni ko'tar. Zakot oladigan odamga? Aha, qancha miqdorda zakot beriladi? O'zi miqdorda zakot ola oladi. O'zi bunda ixtilof bor. Bizni Hanafi ulamolarimiz nisobga yetmagan miqdorda bersin deydi. Nisobga yetmagan miqdorda bersin deydi. Bizda Hanafilarda shu. Lekin Imom Muhammaddan bir rivoyat bor. U kishi aytadilarki, "Yo, zakot bersang boy qilib qo'y" deydi. Ya'ni ko'p mablag'ingiz bo'lsa, berayotgan odamingizga ham nisobga yetarli qilib beravering deydi. Va bu holatga ham qaraydi. Ba'zi odamlarga o'sha nisob hozir mana 22 million deylik, kurugovoy qilib 22 million pul bersangiz, u ham zakotga qodir bo'ladi. U ham zakot beradi, kengayadi. Sizning zakotingiz bolalaydi, ya'ni uzoqqa ketadi. Lekin ba'zi odamlarga 22 millionni bersangiz, u habo qilib yuboradi. Unga 10 million bersangiz ham
Şu kününü utkazıp inşallah bir nesleri bop kaladı. Zakatta ute cimrilik kımaslı kerek. Cimri degeni 100 doları alıp 1 dolardan bolu 100 kişiye tarkatamam demesli kerek. 1 doları hiç kim hiç nesalik bulamaydı. Zakatta bergeninizde ogen adam bir nesalik bop kalsın. Bop kalsın. Mesela uyu yok adamlar var. Zakatta alıp zakatı pulu uyu avasın. Zor. Katta iş buladı şu. Yok ki talebeler var. Uşa ümmetini, yani ümmetinin en zaruri kadrları içi de talebeler. Birinci planda zikir kılıngan için ulamalar aytadı ki talebenin kalemi tilladan bu saham unga zakattan ajratish kerak deydi. Nimaga? Talebe kadru. Ümmetinin gelecekte uşa ayağda turuşluğu için kadrga ihtiyaç var. Nima uchun sahabelerini yükselişi tez bo'lgan. İlahi talimat uchun. İlahi talimat birinchi nimaga yani mishenni to'g'rilagan. Birinchi kadr yetishtirishga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eng og'ir vaziyatda hamma narsaga sabr qilib 13 yil faqat shaxs bilan shug'ullanganlar. Odamlarni dinga ta'lim berib, ularni kadr qilib yetishtirish. 13 yıllık madrasa müddeti keyingi 10 yılda bütün dünyanı fatih kıladigan adamlarga aylandı. Sahabalar trik Kur'an'a aylanıp kaldı. Mesela uzaqdan bir adam kelip, yok ki bir kabilenin reisi kelip, biz İslam'ı kabul kıldık. Bizge Kur'an örgütadigan, yok ki İslam örgütadigan adam birin dese, Peygamberimiz bir sahabanı tur derdiler. Mana şu İslam, mana şu Kur'an. Şu nime dese şunu alasılardı, cönetardılar. Borgen joyunu İslam'ı bat kılıp yaşantı varardı. Endi Rasulullah'tan keyin ham sahabelerinin her bittesi dünyanın figürasiydi. Her bittesi. Muhammed el-Gazali aytadılar ki bugün, bugün Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu trik bugendeydi. Dünyadaki IMF var ki bütün dünya banklarının merkezi. Pulunu tepesinde oturgan teşkilat. Şunun reisi bulardı. Şunun nazaratı Abdurrahman ibn Avf'ın kolunda bulardı. Ular faqat masjidda ko'ringan ibodatli odamlar bo'lmagan, dunyoni og'dar to'ntar qovora oladigan odamlar bo'lgan. Agar bugun Ali radhiyallohu anhu bo'lganda, hozir raqamli texnologiyani egasi Ali radhiyallohu anhu bo'lardi. Biz ummatning eng nozik va eng achinarli tarafimiz mana shu jihatdan. Bugun virus chiqdi, hamma bilgis nima derkinda o'tiribmiz. Qadimda Salohiddin Ayyubi nima derkinda o'tirgan odamlar. Umar nima derkin deb o'tirgan dunyo. Butun dunyo. Bugun butun dunyo bilgis nima derkin deb o'tiribdi. Nima uchun? Ilm sababidan, kadr sababidan. Shuning uchun zakotni berarkan siz, kadrga yo'naltirarkan siz, bir narsalik bo'lsin u. Bir narsalik, ya'ni jamiyat uchun foydali shaxsga aylansin. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ko'p aytganmiz, mana shu masalada masalani to'g'ri, yana jiddiyroq tushunish uchun kerak bo'ladi. Sahabalar bilan oturganlarda da aytganlar ki orzu qilinglar deganlar. Sahabalardan bittasi aytdi ki mana şu uy tola tilla bo'lsa-yu şunu Allohning yo'liga sarf qilsan dedi. Unisi yoqut bo'lsa dedi, bunisi boshqa dedi. Keyin aytishdi ki Umar o'zlari ham bir orzu qilsinlar deydi işte. Sizdan bir orzu qiling, nimani orzu qilasiz deganda u kishi aytdilar ki mana şu uy tola Abu Ubaydatul Jarroh bo'lsa, mana şu uy tola Huzayfatul Yamoniy bo'lsa Alloh yo'liga xizmat qildirsam. Bu İslam ummatining eng nozik jihati shu. Bizda hozir xizmat qildiraman desangiz, eng yaqiningiz orqangizdan pichoqlayapti. Ummat o'zi ojiz bo'lib turibdi, atrofimizda dahriylar bor, siyosatchilar bor, din dushmanlari bor. Kirib olib sen maturiy deysan, sen saroy mullasisan deb o'tiribdi. O'zimiz birodarimiz. Musulmon u ham. Ey, sen kadrmisan? Sen İslam ummati uchun xizmat qil desangiz, sizga ko'zingizga cho'p tiqyapti. Hazrati Umarning tashvishlarini qarang. Qani Huzayfatul Yamoniy deyaptilar. Shaxs muhim. Shaxsning muhimligini Yevropa allaqachon tushunib yetdi. Shaxsning muhimligini Yaponiya allaqachon tushunib yetdi. Shaxsning muhimligini Amerika allaqachon tushunib yetdi. Tushunib yetganligi uchun dunyoning gegemon davlatlari shular. Bitta odam, bitta odam Facebook degan narsani tashkillashtirdi, internetni ijtimoiy tarmoqqa aylantirdi. 2 milliard odam Facebookda o'tiribdi.
bitta shaxs Amerikaning yillik daromadiga anaqa to'layapti, soliq to'layapti. Bitta odam 2 milliard yiliga 50 milliard dollar foyda keltiryapti. Bitta shaxs iPhone'ni bitta shaxs tashkil qildi. Samsung'ni bitta shaxs kadr tashkil qildi. Biz mana shu narsalarni o'ylashimiz kerak. Kadr masalasini sahobalar tushunib yetganligi uchun dunyoni boshqargan edi. Biz kadr masalasini tushunib yetmaganimiz uchun bugun orqadamiz. Iste'molchimiz. Qaysi sohada biz nima yetishtiryapmiz endi? Hech narsa. Bizni mustamlaka qilib bosib olgan ateistlar aynan millatni ichidan yo'q qilish uchun ta'limni pachag'ini chiqarishgan. Hech narsasi qolib ketganmiz. Endi fursat keldi. Hozir. Kadr masalasi. Mana mustaqillikdan keyin bu yog'ida o'zbek zabon dunyoning qayerda bo'lsa kesin O'zbekistonga ishlasin deb katta tashkilotlarga taklif qilinyapti. Sababi nima? Kadrsiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Ahli joyida bo'lmagan odam pul topgani bilan pul aqlli odam pul topadi degani emas. Pul hammada ham bo'lishi mumkin. Alloh taolo boylikni beraveradi. Lekin uni to'g'ri joyga sarflashlik asl xoda. Zakotni men har doim so'raganda shuni aytayapman. Savol qisqa bo'lyapti-yu, lekin bunga urg'u beryapman. Chunki muhimi bu. Zakotni ruhini top qaytadan jonlantirishimiz kerak biz. Zakotni ruhi bor. Zakot bilan biz kadrlarni yetishtirishimiz kerak. Maktablar qurishimiz kerak hozir. Hozir masalan O'zbekistonda kelib maktab quraman, ta'limni faqat o'sha qori yoki olim yetishtiraman deyish shart emas. Qori olimlarni yetishtiryapti o'zi. Biz hozir matematiklarni, fiziklarni, ximiklarni, tabiblarni yetishtirishimiz kerak. Hozir davlat qil shuni deyapti. Shuni mana shunga anaqa qilishimiz kerak. Ulamolar o'sha zakot miqdorida nisob miqdorida bo'lsin, bo'lmasin degan gaplardan ko'zlagan maqsadlari ham shu. Nimadir ummatga foydasi bo'lsin. Ummat uni olgandan keyin boshqalarga manfaati yetsin deydi. Ali Usmon, rahmat sizga alohida. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hozir bir savol tug'ilib qoldi shu zakot masalasida. Ochirib Begzod Akramov degan birodarimiz ekan hozir. Begzod Akramov ochib qo'yasizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Mende ham ikkita savol bor. Bittasi zakot masalasida hozir tug'ilib qoldi. Sababi bizani korxonada birodarimiz shug'ullanayotgan taksit savdosi bilan 3-4 ta odam shug'ullanamiz. Chiqqan umumiy aylanma daromad hammasini qo'shib 40dan 1 chiqarganimizda ma'lum bir summa chiqdi. Lekin hozirgi kunni inobatga olgan holatda mana bu karantinligi. Siz aytayotgandek 2000dan emas, bitta oila 2-3 hafta yashashiga yetarli miqdorda zakot berish to'g'ri deb topdik. Lekin hozirgi gapingizdan biror narsa libo qolishiga shubhamiz bor-ku pullar. Deylik 300.000 1 million so'mdan bir nechta oilaga berganimiz yaxshiroq. Hozir 5 millionni bitta oilaga berganimizdan ko'ra. Xato qildikmi? Chunki ma'lum bir qismini tarqatib qo'yganmiz. Ikkinchi masalaga keladigan bo'lsak, taksit savdosida juda bizga 2 yildan beri shug'ullanadigan bo'lsak, 20 yildan beri, 30 yildan beri shug'ullanadigan odamlar bor. Lekin fiqhiy masalada to'liq savodlarga yoki ma'lumotlarga ega emas. Sababi ma'lumot bor bo'lgani bilan bozor kitobi va fiqh ust kanalda yoki saytida ma'lumotlar bor bo'lgani bilan lekin ma'lum bir holatdagi savollarga javob yo'q, berilmagan, chunki u savollarning o'zi berilmagan. Shu masalada oydinlik kiritish uchun siz bilan qanaqa alohida bir bog'lanish mumkin-da, shu savollar shu bahonada berilsa-yu, javobini boshqalar ham bilsa. Bo'ladi, yaxshi. Bo'lmasa, zaruriy savol bo'lsa, hozir bersangiz ham bo'ladi. Men zakot mablag'i haqida ilova qilib ketay. Ularga aytganim zakotni ruhini tushuntirish uchun aytdim. Lekin albatta voqealikka qaraladi. Voqealik hodisalarda hozir zarurat. Ko'proq oilalar o'sha kuniga ovqat topib turgan, kunlik topgani bilan hayot kechirayotganlar qiynalib qoldi.
Albatta bunaqa vaziyatda bu bir nimalik bo'lish shu. Karantindan chiqib olguncha, bir muammodan chiqib yorug' kunga yetib olguncha ko'proq odamga manfaat bo'lsa bo'ladi. Albatta uni zarari yo'q. Lekin haligi ruhiyatni eslash uchun aytdim men. Bir narsalik bo'lib qolishligi ya'ni ixtilofli masalalar ichida urg'u bergan jihatlari. Holatga qaraladi albatta. Tarqatganinglar 500 ming, 1 million atrofida bo'lsa, ko'proq oilaga shu foyda bo'lsa desa, albatta uni muammosi yo'q. Taksit savdosi bo'yicha o'zi aytganingizdek, u voqealikda hodisalarni ichida tug'iladigan savollar ko'p. Taksit savdosini boshidan to oxirigacha kitobini o'qigan bilan ham tushunadigan odam ko'p emas. Ko'pincha tijoratchi bolalarning ya'ni uslubi, metodologiyasi foydaga quriladi. Qanday qilsam foyda ko'raman, qanday qilsam zarar kam bo'ladi. O'sha metodologiya quradi. O'zi aslida qanday qilsam shariatga muvofiq bo'ladi, qanday qilsam shariatga zid bo'lib qoladi. Shuni agar birinchi metodologiya qilib olinsa edi, inshaalloh muammo ham chiqmas edi. Men juda ko'p odamlarni ko'rdim, taksit bilan shug'ullanib, oxiri uyini ham topolmay qoldi. Nimaga? Taksit deb nomlab olgan, ichkari tagi hammasi nimaga aylanib ketgan? Riboga aylanib ketgan. Riboga aylanib ketgan, birovni haqqidan qo'rqish. Yo'q, foyda menga farqi yo'q, foyda berasan deb turib oladi. Pulini to'la olmay qolsa, mashinani tortib olib qo'yadi. To'lagan puling yo'q, uxlading deydi. Bunga o'xshagan narsalarni, ya'ni asosga qurish kerak. Albatta bunga bir alohida ya'ni savol jo'nataman desangiz, balki uni ham dars qilarmiz. Lekin hodisalar, voqealiklar savol botingizga birikki tashadim, yuqoriga qovas, yo nimadir bo'yapti, texnik nosozlik bo'yapti. Savollarni spiskga qilib qo'yganman, shuni tashlasam-da onlayn javob bersiz. Menku javobini topdim. Siz qatori o'zingizni do'stlaringiz, yaqinlaringizda bir inson, yaxshi insonlar borib uchrashib, javob topdim, lekin buni javobini topa olmay yoki bilmay umuman esiga kelmagan odamlar juda ko'p. Shunga bir sabab cho'p qolish xolayman. Ayibxonaga uchradingizmi? Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi, bir dars qilamiz, suhbat qilamiz unga. Men taksit haqida bir suhbat qilgan edim, ozgina qildimda iqtisodiy masalalarda. Keyin to'xtab qolgan edim. Uni qilamiz. Siz savollarni tashab qo'yavering, bir topamiz inshaalloh. Muhammad Aziz bir aloqaga chiqsangiz bu kishi bilan, balki ular orqali olamiz. Bekzod Akram, rahmat, tashakkur sizga ham. Adham Bultakov degan birodarimiz. Yo, Bekzod Akram bo'ldi. Kim? Assalomu alaykum. Adham Bultakov degan birodarimiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ustoz Imom Shofiy rahmatulloh alayhi haqlarda gapirib bersangiz. U kishi zo'r mujtahid bo'lganlar. Xo'p, Adham Bultakov degan birodarimizdan. Keyin Xondamir Mahkam, uni siz navbatingiz kelganda gaplashamiz, xo'p? Gapiring. Gapiring. Albatta, biz tushundim savolingizni. Saudiyada ulamolar bor, chuqur ahli ilmlar bor, dunyoga badal bo'lgan ulamolar bor. Gap unda emas, ya'ni buni e'tirof qilamiz. Hech masalan ulamolarga bizni kuzatganlar yaxshi biladi, hurmatimiz cheksiz. Shar'iy nuqtai nazardan biz buni vojibot deb bilamiz. Lekin Saudiyada din birinchi plandami, siyosat birinchi plandami degan savol bor. Bu savolni bersangiz, har qanday insofli odam aytadiki, Saudiyada siyosat birinchi planda.
Siyaset özünün gapını gapırmayatken, onun özünün siyasetini kollab kuvvetlemeyatken ulamalarını tazyiqqa aladı, qamaydı, hatta ki o joyda ölüm hukmi bor, öldüredi. Ben umumi manada etibim, hammasini öldürib olmaydi, mesela öldüredi yani. Öldürüş xavfi bor. Ha? Yakında gördük biz, 200 ta ahli ilmni qamadi, onun içinde qancha ahli ilmlar bor. Doğru, salafilik düşüncesi başka narsalar var. Lekin bu da ben şuna etiyip ben. Şimdi şundan kep çıkıp, Saudiya'da maturidilik akidesini, hak ikerliğini bilip, onu targib kılsa, uşa hatardan bazıları düşüş, yok ki sürgün kılış, haydavarış kafı var. Nimege? Nimege dese, siyaset birinci planda dedi ki, bunge hiç kim ben bilen talaşamaydı. Hama tasdik deydi. Çünkü, Saudiya hukumatı özünün hukumat dairesini ornatarken maturidilikke karşı ularını ahli sünnemez degen dava asası da ornatılgen. Siyaset şu. Ular birinci Muhammed ibn Abdülvahhab rahimahullah'ını ideologiyalarını özlerige davletinin ideologiyası sıfatta kabul kılışken. Muhammed ibn Abdülvahhab davletinin ideologiyası sıfatı da birinci planga çıkarılgen. Kimga qarshi? Usmoniy xilofatga qarshi chiqarilgan. Usmoniy xilofat kim edi? Usmoniy xilofat Maturidiylar edi. 600 yil, 700 yil islom ummatini birlashtirgan, 30 ga yaqin islom davlatlarini bitta tom ostida birlashtirgan Usmoniy xilofatini ular nima dedi? Maturidiylik ahli sunna emas deyshti. Ash'ariylik ahli sunna emas deyshti. Aslı nima uchun bunu qilishdi? Çünkü özlerinin noqonuniy davlatlarını qonuniylashtirishini aytishdi bunu. Endi orada bu gaplar o'tdi ketdi. Endi hozir oilalar ortasida yani bo'lishuvga o'xshagan narsalar bor. Sizga masu ba'zidan aytib qolaman. Men tilimni qichitmanglar. Men ba'zi gapni gapirsam yotgani qabr topolmay qolasizlar. Bu gapni lekin aytibyapman ba'zi joyda. Bu mavjud vaziyat 70-yinci yildan buyog'ida ash'arilik maturidiylikka ochiq oydin hujum qilishlikka buyruq bor. Ya'ni zimdan bor buni. Men avvalam aytayapman, Saudiyada yashayotgan birodarlarim, Alloh umrlarini uzoq qilsin, ulamolar boshim ustiga. Siyosat baribir siyosat. Men dinni siyosatga xizmat qilishligini tarafdori emasman. Qo'yib bersin ochiqcha, Yusuf Davron chiqsin. Açıkçası siyasatı aptaşlasın. Ben Uzbekistan'dan namı denmez. O Saudiya'nın namı denmez. Din namıdan yaplaşaydık. Okuyan kitapları bilen yaplaşamayın. Okuyan. O şey İmam Razi'nin Asas-ı Takdis ya ki Tesis-ı Takdis degen kitabı bilen yaplaşamayız. Ya ki İmam Cüveyni'nin kitapları bilen yaplaşamayız. İyici'nin kitapları bilen yaplaşamayın. Yani siyasatı aptaşayımız. Ben reyce kıptırgandım. Bilet alıp Düşenbe günü uçamam desem Düşenbe günü bekitip koyuştu. Yusuf Davron oldiga ketyotdim ben. Dinim uchun. Maturidiylik aqidasiga tuhmat qilayotganligini %100 bilganligim uchun. Doktorlik unvoni maturidiylikni haqorat qilganligi uchun berilganini bilaman men ularga. Ya'ni siyosat shunaqa. Saudiyada uyingizda tasavvuf kitobi chiqsa, muammo problemaga kirasiz. O'zbekistonda uyingizda Alvay jurnali chiqsa, problemaga kirganingizga o'xshagan. Hizbiylik, salafiylik, jihodiy qarashlar, ya'ni jihodiy deganda men sof islom nomidagi jihodni aytmayapman. Jihod nomini o'zlariga suiiste'mol qilib, musulmonlarga qarshi qurolli hujumni qonuniylashtirayotganlarning ma'lumoti O'zbekistonda chiqsa problema qiladimi? Qiladi. Buni bu O'zbekistonning siyosiy tuzumi bu jihatdan haqlimi desa, siyosatchilarning hammasi aytadiki, haqli deydi. Nimaga? Xavfsizlikni o'ylayapti deydi. 99'da portladı deydi. Ondan kim ulamalarını rohat kılıp öldürdü ki bular deydi. Yani ular cihattan karasayız hakkı var. Devlet bir darvazamaz. Kırdı çıktığını kıladı. Devletin uzun siyasatı var. Saudi'nin yamışın siyasatı var. Saudi'de mavlut okusayız problem akılışadı. Ve halen ki 100 yıldan aldın hemen mavlut okurdu. Medine'lerde mavlut okulardı. Mekke'lerde mavlut okulardı. Hadır lekin Saudiya'da Muhammed ibn Abdülvahhab'ın tuğulgan külleri nişallansa hiç kim hiç nasıl demeydi.
Ramazon Butiy rahimahullohga xat kelibdi bir kuni. Taklifnoma. Ha nima? Shunaqa bir anaqamiz ehtifol bor, ya'ni bayram, ehtifol degani tug'ilgan kun o'zi. Bayram munosabati bilan kelib bir suhbatlashsangiz. Qarasan deydi Muhammad ibn Abdulloh tug'ilgan kuniga chaqirishyapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning tug'ilgan kunlarini ehtifol qilsak, bizni bid'atchidan tortib boshqa narsaga so'kasizlar. Muhammad ibn Abdulvahobning tug'ilgan kuniga boramanmi men deganlar. Tamomda buni qilsang qilavergin-da, ya'ni bizning urfimiz deb. Tamom, mayli, men uni demayapman, lekin payg'ambar alayhi salatu vasallamning bu ishlarini bid'at deya aytadilar-ku. Ya'ni biz yana avvalam aytganim singari yaxshi bilaylik musulmonlar, siyosatni ichida bo'lmasak ham siyosatni nima ekanligini bilishimiz kerak. Chunki o'sha siyosat bizni o'zining yo'liga boshqarib ketmasligini bilish uchun. Erboqon aytganki, agar sen siyosatni yaxshi bilmasang, siyosatni yaxshi bilganlarning qo'lida qo'g'irchoq bo'lishga majbursan deydi. Majburmiz, agar bilmasak. Hizbiylar nimaga qo'g'irchoq? Siyosatni bilmaydi ular. Aqllimiz deydi, bitta benamoz aldasa aldana o'tirdi. Aqlli odam o'ylamaydimi farosat bilan to'xta bu yem bo'lishi mumkin demaydimi? Menga ilova qilyapti. Shu bilan kelishibsiz deyapti. Endi gap aylantirish kerak-da. O'zi u o'g'ri qolib molini o'g'irlatgan odamni kaltaklayapti bular. To'xta sen o'g'rining jinoyatini oldin bo'yniga qo'yaylik. U bilan kelishganim yo'q. Mendan so'rasa bunaqa qilma derdim men. Mendan so'rasa mana shunaqa qilmoqchimiz desa aytardim. Qilma, men nomard bunaqa ish qilmayman. Men gapimga javob beraman, din shariat bo'yicha gaplashaman. Telefon qildim Rosar, Ikromni Ilhom Islom degan bolaga. Olmadi telefonni. Ular o'zi qilyapgan ekanda bu ishni. Olmadi, lekin vaziyat nima bo'ldi? Bir benamoz odam biz aql bo'yicha xilofat o'rnatamiz, butun dunyoni birlashtiramiz degan bolani shundoq barmog'ida o'ynatib tashadi. U qo'ygan siyosatga u disketekaga o'ynadi chiqib. Endi faras qiling. İslam ümmetini parçalaşlık uçun institutlar oturuptu. Alohida tashkilotlar yiliga 15 milyar dolar ajratadi. İslam ümmetini parçalaş uçun. Terör tashkilotlaridan 80'ga yakın terör tashkilotları maksus hizmetler tomonidan moliyalashtiriladi. Nima bularning xizmati nima? Ahli sunnani zayıf qilish uchun. Maturidiylikni zayıf qilishlik uchun. Bular oddiy o'yinlar emas. Bitta benamoz butun boshli tashkilotning da'vatchisiman degan bolani pachaqini chiqarib qo'yibdi. Endi orqada o'turgan katta tashkilotlar nima qila oladi? O'ylab ko'ravering buni. Aqli xushi joyida odam mana shundan keyin bilish kerak. Ha, bular aniq o'yindagi odamlar. %100 bu isbot talab qilmaydigan aksioma. Bu mana shuni hujjat deb ko'tarib yuribdimi? Undan keyingi o'qigan gaplarini birortasi hujjatga yaramaydi ya'ni. Muhaddislarda rijol ilmida o'sha hadisi chalkashtirib yorardi yoki manokir yo abotillarni gapirib yurardi deb rijollarni bahosini beradi. O'sha agar hadis rivoyat qilsa, roviylar aytadi darrov. Bu deydi abotil manokir rivoyat qilgan. Hadisi la yuhtaccu bihi deyiladi. Yoki la yuktabu hadisuhu deyiladi. Hadisi yozilmaydi. U aytgan gap hujjat qilinmaydi. Bitta xatosiga. Dindan gapirgan bitta xatosiga uxladi u odam. Bu tarixda turibdi. Endi hizbiylarning bundan keyingi gaplariga quloq solayotgan odamning ahmoqligi oydin, ochiq oydin. Chunki ularni bitta benamoz aldab qo'ya oladigan odamlar. Ularni ixtiyorlari, ularni xohishlarini biladi ular. Xalifa o'rnatamiz deyapti. Biladi, ya'ni eshitib turibdi. Ha, xalifa o'rnatasizlarmi? Ha. Demak, sizlarga xalifa haqidagi mavzularda mana bu planni qilsak, yeysizlar. Chunki sizlarni bitta benamoz odam atlas ishton kiydirib o'ynatib qo'ydi-yu. Biz buni qotiramiz deydi. Va qotirib kelyapti shu kunga qadar. 60 yildan o'tdi. Bularni o'sha atlas ishton kiydirib qo'ygan orqasida tashkilotlar bor. Men hizbni paydo bo'lishi to'g'risida gapirganman avval. Bular shunaqa yolg'onchi odamlar. Bular nomus, iymon, vijdon masalasini chekkaga surib qo'yib, islomda axloq bormi deb ko'ringdi hizbiylarga. Islom axloq dini emas deydi. Ha, desangiz, islom xilofat dini deydi. Siyosat avval deydi.
axloq keyin bo'ladi deydi. Ya'ni ularning xohishlarini men ham bilib turibman. Mening qo'limda imkoniyatim bo'lsa, ularni bor, ularni hozir. Akayanga olib borib cho'ktirib olaman. Bunga moyil odamlar, moyil, o'zini aqlliman deydi, g'irt to'poy odamlar. Siyosatga o'ynagani uchun. Endi haliga aytayotgan gapingiz Maturidiylik haqida. Yusuf Davronlar ham o'sha joyning tarbiyachilari, tarbiyalanganlari. Mana endi o'sha kim edi? Abdulloh Hamismi degan odam Maturidiylik Laysa min ahli sunna degan kitoblarni doktorskilarni shular qilgan. 70-yildan buyog'ida bu oshkor bo'ldi. Chunki tagi qimillab qoldi. Saudiya hukumatini, siyosatining tagi qimillab qolgan. Qachon siyosat ag'naydi desa, metodologiya, ya'ni ideologiya chirisa, davlat tura olmaydi. Kuch bilan ham. SSR qachon parchalandi? 89-yilda tagi qimirlagani ko'rindi. Nima uchun desa, men hozir yilini aniq bilmayman. Jenevada ular o'sha Kuba masalasida SSRni siyosatchilari endi SSRni kengaytirish to'g'risidagi urinishlarni to'xtatamiz deb shartnomaga imzo qo'ygan. Ya'ni kengayishni to'xtatamiz. Bu nima degani? SSRning ideologiyasini targ'ib qilish to'xtaydi degani. Targ'ibot to'xtasa, ideologiya sinadi. Buni men siyosiy lug'atda aytayapman. Endi shar'iy lug'ati bor buni. Payg'ambar alayhi salom aytadilarki, yo amr ma'ruf qilasizlar, dinni tarqatasizlar ya'ni. Yo nahiy munkar qilasizlar, dinni himoya qilasizlar ya'ni. Agar bunday qilmasanglar, shunday Alloh balo jo'natadi, yaxshi yomonni ajratib o'tirmaydi. Ya'ni uxlaydi, tugaydi. Amr ma'ruf nahiy munkar islomda nima uchun farz? Farzi ayinlar ichida turadi. Har bitta odam o'ziga dinini atrofidagi odamlarga tushuntirish kerak. O'g'liga dinni tushuntirish kerak. Tushuntirish to'xtasa, ideologiya sinadi. Ideologiya sinsa, siyosat qolmaydi. Siyosat qolmasa, xalq qolmaydi. Tizim qolmaydi. Bu siyosatchilarning mana Gasudar degan kitob bor. Ha? Michelangelo'ning kitobi bor. Gasudar haqida ko'p siyosiy odamlarning gapi bor-da. Bular ham shuni aytadi. Men har doim misol keltiryapman. Gitlerni Goebbels degan maslahatchisi bor. Ideologiya maslahatchisi. U nima deydi? Doim targ'ibot bo'lish kerak. Doim yolg'on bo'lsa ham targ'ibot bo'lish kerak. Targ'ibot to'xtadi, hamma narsa uxlaydi. Maturidiylik ahli sunna emas degan narsa diniy gap emas birodarlar. Siyosiy gap va Saudiya hukumatining oyoqda turishligi uchun targ'ibot ishlaridan bu. Orqasi shu. Endi yotganini ko'r qidirishsin. Meni tilimni qichitib, bular gapirtiryapti. Ya'ni bu savol bergan birodarlarimizga emas-da, bular chiqib bunaqa gapni gapirgan uchun aytayapman men. E'tibor bersangiz, saroy mullasi degan gapni kim ko'p gapirayotgan bo'lsa, yaxshilab surishtiring o'zi saroy mullasi. Quloq falonchi, quloq falonchi hukumatda odami deyotgan odamni yaxshilab surishtiringda o'zi quloq, o'zi o'shunaqa odam bo'ladi. Chunki psixologiyada ham va o'sha maxsus xizmatlarni o'sha qadimdan ishlab kelayotgan strategiyalarda bu gap bor. Quloq o'zining quloq ekanligini sezdirmaslik uchun atrofida quloqlar yasaydi. Falonchi quloq, pistonchi quloq deydi. Buni oqibatda siz haligindan chalg'ib qolasiz o'zidan. O'zini surishtiringda o'zini. U o'zi to'rt quloq u. O'zi bo'ladi. Lekin bular bilan gaplashayotganmiz, men siyosatni chekaga surib qo'yib, hamma narsani chekaga olib qo'yib, xolis omonat hayotda yashayapmiz. O'z bolalarni boshini aylantiryapsizlar. Qancha tashvishimiz bor, qancha bizni zaif tomonlarimiz bor. Nima uchun ahli sunna mas bu Maturidiy deyapsizlar? Mavzun kerak emas edi. Chunki bu targ'ibot. Ularni Turkiyada joylashtirgan, ularga mablag' yetkazayotgan, o'zlarining kitoblarini tekinga tarqatayotgan tashkilot, davlatda aytayapman men. O'sha targ'ibot oqibatida kuchda turadi u. Masalan, bizning ichimizda turgan bir odam ularning gapini gapirsa, bu joyda ularning siyosatidan odamlar xabardor bo'lib turadi. Ya'ni ha, Saudiya hukumatı bor. Hech kim aytmay qo'ysin, gapirmay qo'ysin. Ularning kimligi ochilib boraveradi. Tarixning xususiyati shu. Tarix o'z-o'zidan ochilib boradi. Bekitishga harakat qiladi. Men qilganim buni sen qilmagan eding. O'chir Wikipediyadan yoki WikiLeaks'dan o'chirishlik uchun $1,000,000 pul berdim.
ozgina tursa yana ochilib qolaveradi. Saplagan pul ham uxlaydi, sharmandasi chiqaveradi. Shuning uchun birodarlar, mana shu targ'ibot. Lekin Alloh subhanahu va taolo botilni bir oz muddat yopib turishlariga imkon beradi. Lekin baribir haq ochiladi. Maturidiylikni bugun 2000-yil dan buyog'ida kim maturidiylikka tosh otsa Saudiyada doktorlik beryapti. Oson u doktorlik berish oson. Doktor odam Roziyning kitoblarini o'qib bir qismini yulib olib, mana maturidiylar xato qildi deb Az-zawahir allati hiya urdatu at-ta'wilat la yasughu al-istidlal biha fil qat'iyyat degan matnni o'qib, az-zawahir ya'ni kitob va sunnat kitob va sunnat aqidaga dalil bo'lmaydi deb tarjima qilish uchun doktor emas, shuller bo'lish kerak. Montajchi bo'lish kerak. Mana biz atrofimizda odamlar montaj qilyapti-yu, yosh-yosh bolalar. Kecha bittasi ko'rsatdi menga. Men aytayapman. Ash'arilar adashgan, Maturidiylar adashgan degan odamlar deb bu yog'ida aytayapman. Yo'ldan adashgan chiqsin gaplashadi deganman. Kesgan joyini qarang. Ash'arilar adashgan, Maturidiylar adashgan degan joyimni shunday kesibdi-da, olib qo'yib, mana abror e'tirof qildi deb yozib qo'yibdi. Xuddi shu usul. Bu juda sodda primitiv usul. Yusuf Davron shuni o yuqoriroqdan qilyapti. İmam Razi'nin şunda gapini kesib olyapti de. Mende deliller turibdi. Odamlar ko'pchiligi tushunmagani uchun men oxirigacha qilganim yo'q. 4-ta 5-ta dars qilib qo'ydim, yetadi. Aqli xushi bor odam ko'rdi hammasini. İmam Razi'nin zavohir 10-ta dalil bilan yaqinni ifoda qiladi degan matnini keltirib, mana deb rosa gapirgan. Kitobni yaxshilab o'rgansam, u gap Razi'nin gapi emas, boshqa odam gapi bo'lib chiqdi. Razi uni tanqid uchun olgan. İmam Razi o'sha 10 ta shartni tanqid uchun olib aytganki, mana shunaqa deganlar bor faylasuflar ichida. Bu gap noto'g'ri degan. Asl gap degan. Bu mana bu mana bu mana deb yaqinni ifoda qiladi degan. Hozir bu gapimni men ham asli xususiyatini tushundingiz-u, istilohlarni tushunmaysiz. Umumiy tushuncha montaj qilyapti. Montajdan ko'zlagan maqsadi Maturidiylikni adashganga chiqarish. Kuchi yetmaydi birodarlar. Kuchi yetmaydi. Kitoblarni chekaga olib qo'yib, mana shunda qo'yib. Yoddan bahs qilaman desa, yoddan bahs qilaman men. Kitobga qarash yo'q. O'tiramiz, u aytadi, Maturidiylik. Men tavhiddan gapiraman, Maturidiylikdan. O'zlaridan, Imom Maturidiyning o'zlaridan gapiraman. Boshqadan emas. Imom Maturidiyni nima deyapti? Lomakon degan deyapti. Keltiradi menga, matnni keltiradi. Imom Maturidiy ta'vil qilgan deyapti. Keltiradi. Men yoddan aytib beraman İmam Maturidiy ta'vil qilmaganligini. Ma manaka antasuda lima xalaqtu bi yaday. Qur'onda shu oyat bor. Nima uchun ikki qo'lim bilan yaratganimga sajda qilmading dedi shaytonga Alloh taolo. O'sha lima xalaqtu bi yaday kalimasida İmam Maturidiy Mu'tazilalarni, Jahmiylarni, Mujassimalarni bu oyatga aytgan tafsirini aytib hammasiga aytganlarki, bekorlarni 5000 tasini yebsanlar sanlar. Bu biyadayni Allohga isbot qilamiz, kayfiyatiga kirishmaymiz, ma'nosini tafviz qilamiz, ta'vil qilmaymiz degan. Maturidiy ta'vil qilmaymiz deb turibdi. Biz Maturidiydan eshitamizmi, Yusuf Davrondan eshitamizmi? Bu yerda kim xiyonat qilyapti? Men ularni yana aytaman, musulmon birodarlarimiz siyosat uchun dinlarini xizmat qildiryaptilar. Dillari uchun siyosatda xizmat qildirmayaptilar. Farqimiz shunda. Yana bizga saroy mullasi degan gapdan boshqa gapni gapirishmayapti. Meni saroyda ko'rishdimiki? Qanaqa risklarni ichida bugunga qadar keldik biz? Qanaqa vaziyatlarda bizni kim ekanligimizni atrofimiz yaxshi biladi. Qayerda biz saroy uchun dinimizni xizmat qildirdik? Qayerda? Nima uchun bizni saroy mullasi deyishyapti? O'zlari saroy mullasi. Saroy qayer? Saudiya saroyi. Saudiyaning saroyi mustahkam turish uchun Maturidiylik tanqid qilinishi kerak. Men buni asoslarini keltirdim. Va biz mana shundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xotirjam qo'rqmasdan o'sha odamlarni tarafini olayotgan odamlarga aytinglar. Qur'on, sunnat va Maturidiy haqida gap ketyaptimi? Imom Maturidiyning kitoblari to'g'risida yuzma-yuz bahs qilinglar. Seni gapingga ham ishonmayman.
Uni ham gapiga ishonmayman. Ko'raylik deylar. Yordam beringlar, chiqsin. Mahmud qochib ketdi. Mahmud Atlas ishtonga loyiq bola. Bo'ldi. Bildik uni. Uni o'zil o'rni bildik. Lekin Yusuf Davronlar erkaklar ular. Rijollik da'vosi bor odamlar. Kesin gaplashaylik. Yuzma-yuz mana hozir. Kirs gaplashsa bo'ladi hozir. Kitobni ochadi mayli, o'tiramiz, gaplashamiz. Maturidiyga tuhmat qilyapti. Mahmud hazratga tuhmat qilyapti. Xo'p, hazratga tuhmat qilyapsan. U kishini olib kela olmaysan. Imom Maturidiyni tirik tirg'izib olib kela olmaysan. Hazratni tiriltirib olib kela olmaysan. Lekin hazratni yozgan kitoblariga javob beradigan buyoqda odam bo'lish kerakmi? Bo'lish kerak. Shunda insof bo'ladi. Odam kirsa ovozini o'chirib qo'yibdi. Savol bersa, upravleniya nima degani? Upravleniya idora degan deyapti. Boshqaruv bu. O'sha joyda ana bola arabtani bilmayapti. Men aytaman unga. Xo'p, idora ham boshqaruv o'zi. Adara yudiru idara idoratun mudir mudir o'sha idorani doira qiladigan, idora qiladi, boshqaradigan odam. Hizbiylar idoraga xotinni boshliq qilsa bo'ladi deyapti. Xilofatga mumkin emas deyapti u. Xo'p, xilofatga emas, xilofatda zami ayol kishi bo'lsa bo'ladimi? U ham bitta idora. Bunaqa savollarni abror berishligini biladi-da, o'shaning uchun bizni ko'rgan zahoti kapitan pataha qiling deyapti. Qochyapti ya'ni. Ha, qochishligi haqqi bor, chunki ayollar qochadi. Va ularga yarashadi. Erkak kishi qochmaydi. Erkak kishi qochmaydi. Va bu to'g'ri emas, to'g'ri emas. Bu tuhmat odamlarni, ya'ni ular nima xohlayapti? O'ziga ergashgan odamlarni aldab yurishga kifoya qildi. Bo'ldi, qo'shilmaydi endi ularga. Boshqa odam qo'shilishligidan noumid bo'ldi. Lekin o'sha ergashganlarini sog'ib ichib yursam bo'ldi deb o'ylayapti. Men biroz yana kengroq siyosiy ma'noda gapni gapirdim, lekin holat shu. Bu da'voyimda qaysi joy xato bo'lsa, isloq qilaman. Hech qachon men gapimda qattiq turib oladigan odam emasman. Lekin gapimizni masxara qilib, kalaka qilish bilan sen xato gapirding deyish o'rtasida katta farq bor. Alloh taolo isloq qilsin. Adhambek Bultakov, salomat bo'ling. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Shuhratjon degan birodarimizga berar ekanmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Biz kecha ham hozir biz Moskva shahrida vaqtincha turibmiz, mana karantin munosabati bilan. Kecha ham so'roq savollaringizni ko'rganmidik. Hujjatda hali bomdod namozini vaqti to'g'risida savol javob bo'lgandi. Shundan keyin bizda bir sheriklarimiz bilan sal hali nima bo'lib qoldi? Munozara bo'lib qoldiki, aytasiz aytdingizki, bomdod namozi azon chaqirilgandan keyin o'qisa bo'laveradi. Ha. Bizda hozir Moskvada bomdod namoziga azon 2:40 da chaqirilyapti. Lekin kun chiqishi soat 5 lar atrofida bo'lyapti. Shunda biz qaysi vaqtda o'qisak to'g'ri bo'ladi shu orada? Bomdod namoziga azon bomdod kirishi bilan chaqiriladi o'zi. Bomdod namoziga azon aytgan zahoti vaqt kiradi. Sunnati muakkada masjiddagi jamoat bilan o'qish, lekin siz jamoatga bora olmasangiz, azon chaqirgan zahoti o'qib olaverasiz. Agar bomdod namozi kirmasdan azon aytilgan bo'lsa, u azon qaytadan aytiladi. U bomdodning azoni emas, u tahajjudning azoni, u Makkada, Madinada aytiladi. Sunnati bor. Payg'ambar alayhissalom ikkita muazzinlari bor edi. Abdulloh ibn Ummu Maktum, bittalari Bilal radhiyallohu anhu. Abdullohning azonidan keyin yeyishni to'xtatmanglar, davom etinglar, Bilalni azonda to'xtatinglar dedilar. Abdulloh ibn Ummu Maktum tahajjud uchun azon chaqirardi u kishi. U bor, hozir ham bor sunnatda, ya'ni Makkada, Madinada buni qilishadi. Lekin Bilal radhiyallohu anhu ning azonlari fajr uchun, bomdod uchun. O'sha 2:40 bo'lsa, bomdod kirdi bo'lsa o'sha joyda, siz turgan joyingizga ham bog'liqda, qaysi gradusda turibsiz. O'sha gradusda kirgan bo'lsa o'qiy berasiz namoz. Saharlik tugaydi, ya'ni 2:40 da tugatyapsizlarmi saharlikni? Ha, bo'ldi. Tamam, o'shandan keyin 2:40 dan keyin o'qiy berasizlar. Salomat bo'ling. Yana bitta savolim. Aha. Mana onlayn masalasi bo'yicha xatto qurollar bo'lyapti hozir. Oldi mana hadni o'zimizda nima qilib yozdi, masjidga boryapmiz, xatmi qurollar o'qilayotgan mahalda
hali masjidga dam solinish uchun suvlar olib borib qo'yilar edi. O'shanga hozir onlayn bo'layotgan mahalda shu narsani qilsak bo'ladimi, qo'yib turib onlayn mana. Endi bilmadim to'g'risi buni. Bilmadim. Endi muboshadan dam solinardi-da, endi hozir buni bo'lsa kerak desak, ertaga telefon qilib dam solib qo'ying deb ham odam ko'payadi ki. Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p. Ahrorbek. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ikkita savolim bor edi. Bismillah. Birinchi savolim, Ramazon oyida hozir qanday amallarni ko'proq qilishimiz kerak boshqa oylarga nisbatan, qanday amallardan uzoqroq bo'lishimiz kerak, qilmasligimiz kerak, kamroq qilishimiz kerak? Xo'p. Savolim. Aha. Musofirchilikda yurganlar hozir, ya'ni to'g'ridan to'g'ri bir yerda ahli ilmda ilm ololmaganlar qanday tartibli ravishda ilm olishi mumkin? Bir onlayn platformalar bormi yoki manbalar, kitoblardan qanday boshlash kerak? Boshdan boshlash uchun. Xo'p, Ramazon oyida imkon qadar Qur'on oyi. Qur'onga ko'p imkon vaqt ajratish kerak. Qur'on o'qishni o'rgana olmaganlar o'rganishga, o'rganganlar xatm qilishga, xatm qilganlar yodlashga. Qur'onni yodlashlikda men yodlolmayapman degan bahona qolmadi. Hozir qolmadi. Harakat qilish kerak, shuni yotsa, tursa Qur'on g'amida bo'lish kerak. Hatto ba'zi salafdan ulamolarimiz, Imom Malikdan rivoyat bor. Ramazon kelsa yig'ishtirardilar, dars hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, faqat Qur'on o'qirdilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Qur'onga Ramazon oyida ikki barobar e'tiborli bo'lardilar. Boshqa paytlarda bir marta Jabroil alayhi salamga o'qib bersalar, Ramazonning oxirgi Ramazonida ikki marta o'qib berganlar. Ya'ni Qur'onni boshdan oxirigacha. Ya'ni ikki marta xatm qilganlar degani. Qur'onga e'tibor ko'p bo'lish kerak. O'sha aytganimizdek, har kim o'zining doirasida. Nimadan saqlanish kerak? Behuda g'alvadan, o'zi shariatda farz bo'lgan narsalardan saqlanish ro'zani sharti. Ya'ni yemoq, ichmoq, er-xotin munosabatidan saqlanish farz. Lekin tasavvuf, ruhiy tarbiya ulamolari g'ibatdan, bo'xtondan, yolg'ondan va behuda gaplardan. Behuda gap nima? Malo ya'ni deydi. Tarkuhu mala ya'nihi. Ya'ni yigit kishining islomining go'zalligi unga dunyo va oxiratda kerak bo'lmagan narsalardan chetlanishiga bog'liq. Malo ya'ni degani maqsad degani o'zi. La ya'ni bo'lsa maqsadsiz bo'ladi. Maqsadsiz narsalardan chetlanish kerak. Dunyoyingizga, tijoratingizga tegishli gap gaplasangiz bo'laveradi. Bu savob, bu dunyoga foydali narsa. Oxiratga savobli ilm, zikr bo'laveradi. Lekin Ronaldo'ni nechta krossovkasi bor? Messi soqolini qaysi rangga bo'yagan? Bular mutlaqo chiroyli emas, umuman xunuk gaplar. Talashyapti, ikkita musulmon bir-biri bilan talashyapti. Men Ronaldo tarafman, sen Messi tarafsan. Bu sharmandalik bu. Musulmon axloqiga mutlaqo chiroyli gap emas. Ayniqsa Ramazon oylarida bunaqa narsalardan mutlaqo uzoq bo'lish kerak. Musofirdagi birodarlarimiz ham bunga e'tibor qaratinglar. Ko'z zinosidan ehtiyot bo'linglar. Keyin taqvo muhim musofirchilikda. Fatazawwadu fa inna khayra zadit taqvo deydi Alloh taolo. Yo'lga harakat qilsangiz, safarga chiqsangiz, zodiroqlar tayyorgarlik ko'rasiz. Eng zo'r tayyorgarlik taqvo. Taqvoni mahkam ushlash kerak. Taqvo nima edi? Allohni ko'rib turgandek yurish. Yo'qsa sizni Alloh ko'rib turibdi deb yurish. Kim taqvoni zodiroqlar qilsa, Allohdan qo'rqadigan yigitni dunyoda qo'rqadigan boshqa narsasi qolmaydi. Va man yattaqillaha يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Kim Allohdan taqvo qilsa, Alloh taolo unga chiqadigan eshiklar ko'rsatadi va o'ylamagan joydan rizq keltiradi. Taqvoni musofirdagilar mahkam harakatida bo'lish kerak. Ta'lim masalasi endi albatta o'zimizni oldimizdagi imkoniyatdagi darsni o'rgansangiz, ixlos qilsangiz, sizga yangi imkoniyatlarni Alloh taolo ochadi. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bizning yo'limizda mujohada qilganlar, biz ularni o'zimizning hidoyatimizga yo'llaymiz deydi. Bu nima degani? Bu o'zbek tilida bor mana shu gap.
O'zbekcha tilida nima deymiz? Sendan harakat, mendan barakat degan Alloh deymiz-a. Juda ajoyib bir noto'g'ri maqolni noto'g'ri tomonga ishlatib yorganmiz. Nima deymiz? Rizq haqida aytgan deb o'ylaymiz buni. Rizq haqida sendan harakat, mendan barakat har tomonlama qoidaga tushmaydi. Ba'zan tushadi-yu, ba'zan tushmaydi. Masalan, bir bola tug'ildi, milliarderning bolasi. Tug'ildi, shichotida milliard dollar puli bor. U bola nima harakat qildi? Hech narsa harakat qilgani yo'q, u tug'ildi. U o'zini buyurtma bilan dunyoga keltirgani ham yo'q. Tug'ildi, milliarder bo'ldi, harakat qilmadi. Maqol tushmadi-yu. Sendan harakat, mendan barakat bo'lmadi-yu. Ba'zi birodarlarimiz bor, ertalabdan kechgacha 12 soat beton qoriydi, ustalik qiladi. Lekin topgani bu uchi uchiga yetmaydi. Qozoni oqarmaydi. Uyga yetqisa o'ziga yetmay qoladi, o'ziga yetqisa uyga yetmaydi. Charchab uxlab qoladi, namozlarni qazo qilib qo'yadi. Harakat qilganda bu bo'lish kerak edi-yu. Arablarda ham ajoyib maqol bor. Agar harakatga ko'ra rizq berilganda edi, eshak tillo taxta o'tirgan bo'lardi. Demak, bu maqol o'zi to'g'ri, uni tushunish noto'g'ri. Qur'on buni tasdiqlayapti. Alladina jahadu fina. Bizni yo'limizda harakat qilganlarni lanahdiyannahum subulana. Albatta biz o'zimizni hidoyatimizga yo'llaymiz. Bu qaysi yo'l desa, ilm. Ilmga, ibodatga, taqvoga tushadi bu. Siz harakat qilingdi. Shunaqa harakat qiling, oldingizdan harakat qiling. Maqsadni katta qo'ying. Maqsadni katta qo'ying, kichkina boshlang. Harakat qilib boravering, boravering. Alloh taolo sizni shunday maqomga olib chiqadiki, Buxoroda tug'ilib katta bo'lgan odamni arablar Qur'ondan keyin eng ishonchli kitob shuniki dedirib qo'yadi. Imom Buxoriyni Buxoriy qilgan narsa harakati. Albatta Allohning tavfiqi bor-da, ajam arab emas u odam. Harakat qilsa Alloh taolo barakot beradi degani shu. Bu har kimga tushadi. Har kimga. Siz harakat qiling. Hazrat Rahimahulloh Andijonda oddiy bir oilada katta bo'lgan inson. O'zbek. Arab olimlari orqasida turib namoz o'qiyapti. Iqtido qilyapti. Dunyoda beshtalikka kiradi. Ulamolarning jamoasini ichida saylangan, 7 ta jamoat ichida rais hisoblanadi. Boshini ustiga qo'yib ko'taradi. Nima uchun? Harakati uchun. Hazratning bitta laqablari mujtahid. Ijtihod qiluvchi, harakat qiluvchi. Harakatlariga Alloh taolo barakot beradi, beradi, va'da qildi, beradi uni. Va'da ta'kid bilan la nahdiyannahum deyapti Alloh taolo. Albatta, albatta, ikki marta ta'kid bilan beradi. Demak, ilmni kichkina boshlang, qadamni, maqsadni katta qo'ying, sekin asta oldingizdagini o'rganib boravering. Lekin hargiz noma'lum odamlardan ilm o'rganmang. Oldingizda imkoniyatingiz darajasida o'rganib borasiz, inshaalloh Alloh taolo keyin uyog'ini ochib boradi. Men bitta misol keltiraman o'zimni hayotimda bo'lgan. Andijonda o'qigan paytimizda kitoblar qimmat, topib bo'lmaydi. Bitta kitobni narxi bitta qo'yi puliga keladi. Masalan, Avomil degan kitob bor. Avomil o'sha 5 ta kitobni jamlangan kitob bor. Ichida Kofiya bor, Zanjoniy bor, Muziy bor, Avomil bor, Bidon bor, Avvali ilm bor. Bular 5 ta kitob, 6 ta kitob jamlangan. Uni olish kerak bo'lgan mablag'ni men tushimda emas, hayotimda ko'rmaganman. Pulim yo'q. Lekin men aytamanki, Alloh taolo harakat qilsang baraka beradi degan. Ustozlar aytadiki, sen harakat qilaver degan. Oldimdagi darsni tugatishimga qayerdandir kitob keladi menga. Mana bugun tugatdim, ertaga yangi kitob boshlashim kerak. Bolalarni oldiga kirib o'qishim kerak. O'zim harakat qilib yozib olaman, bo'lmasa kitob kerak o'zim takror qilishga. Qimmat kitob. Kimdir sovg'a qiladi yoki domla beradi yoki qattandir pul keladi kitob olamanda. O'qimasam u kelmaydi u. O'qimasangiz u keyingi etap kelmaydi bu. Bu men mablag' tomonidan aytayapman. Ilmim shu. Oldingizdagi ustozning ilmini tugatsangiz, keyingi ustoz sizga nasib qiladi. Men o'sha 94-yillarda Andijonda yurgan paytimda Hazrat Rahimahullohni oldilarda o'qiyman degan niyat o'sha paytlarda qilardim. Qisam atrofimdagi bolalar ustimdan kulardi. Tuya hammomni orzu qilibdi, maymun britvani deb masxara qilishardi.
sen kattasan u şeyh katta deyişardı. Ben aytardım ki Hak Subhanahu wa Taala'ga olsan. Ha, Yusufga o'qiganman deb. U hazrat Allohga olsan. Nima bo'ldi qarangda? Andijonda o'qidim, Namanganga keldim, yana Andijonga bordim, yana Namanganga keldim. 98-yil Namanganda Mulla Qirg'izda o'qidim, kirdim. 2000-yilda Toshkentga keldim. Mahatda o'qidim. 2000-yilda Toshkentga kelishimga hazrat 2000-yilda Toshkentga keldilar. Tasavvur qilyapsizmi? Allohning qadari g'olib. Niyatni xolisligini qarangda. Men o'ylaymanki, bu ya'ni imtihonda bu. Yana kelib meni uyimdan 2 km nariyoqqa joylashtirdilar. Meni uyimdan 2 km nariyoqdalar. Ya'ni men xohlaman buni qila olmaysiz-da, bu tasodif emas-da, dunyoda tasodiflar yo'q. Hammasi tavofuq. Oldingizdagi ustozlarning gapini qiling. Keyin ta'limda bor. Dars olgani borasiz-ku ustoz oldiga. Menga shuncha bering, falon narsadan o'qiting, noto'g'ri. Ustoz oldiga bordingizmi? Ustozga o'zingizni topshirasiz, bo'ldi. Ustoz biladi sizni, nima o'qishingizni. Sizga qancha dars berishi, bir qator bersa ham yana bering demasdik. Bu ya'ni joiz emas deyshardi, baraka bo'lmaydi. Oldingizdagi ustozlarning ilmini olaversangiz, Alloh taolo sizga yangi ustozlarni ro'baro qilaveradi. Qiladi, maqsadni baland qilish kerak va albatta inshaalloh qadamda mudovamat deydi. Davomiylikni to'xtatmaslik kerak. Kuniga bir narsa o'rganing, inshaalloh bir kun kelganda ancha ya'ni saviya o'rniga kelib qoladi. Salomat bo'ling Axlorbek. Keyingi birodarimiz Fozilov Muhammad degan birodarimiz ekan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom rahmatulloh. Ustoz charchamayapsizmi? Alhamdulillah. Savol bo'ldi. Bismillah. Vitr namozi 3-chi rakatga Alaq surasini o'qiganda, keyin oxirida sajda oyati borligi uchun ham shu qonib o'qiymanmi, o'qiymanmi, o'qimaymanmi deb ikkilanib qoldimda, o'qimasdan ruquga ketdim. Oxiridagi sajda esa tugatdimda, shunga qonib o'qish kerakmi yoki o'qimaslik kerakmi deb ikkilandim. Sajda oyatini o'qigandan keyin, sajda oyatdan keyin bir marta sajda qilib turib, qonibni o'qisangiz bo'lardi. Sajda o'sha zahot sajda qilib qunut o'qisangiz bo'lardi qaytadan turib. Endi o'qimabsiz, sajda sahv o'qibsiz, namozingiz durus. Inshaalloh. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Sherzodbek Topchiboyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Alaykum assalom, rahmatulloh. Bir holat yuzasidan savol paydo bo'lib qoldi deb chetdan talabamiz. Bir xorijlik talabalar yotoqxonasida turamiz. Bir afrikalik qiz bola talaba kelib, kechasi yotib, ertalab olamdan o'tib qoldi. Shuni kichik bir taziyaga o'xshagan joy qilishib olib chiqib ketishdi. O'sha paytda universitet tomonidan talabalarga iltimos qilishdi, yig'ilib chiqib bir taziyaga qo'shilinglar degan ma'noda. Shunda bizani musulmon talabalarni holati, vaziyati yoki ya'ni o'sha taziyaga qatnashmasligi haqida tushuntirib o'tsangiz. U anaqa afrikalik talaba musulmon emas. Ha, musulmon bo'lmasa, ularning diniy marosimlarga qatnashish joiz emas. Lekin ta'ziya bildirish joiz. Ya'ni ta'ziya bildirganda unga rahmat tilamaydi. Qolgan odamlarga, masalan, siz bilan bitta joyda o'qiyapti, yoki bitta mahallada yashayapti, salomaligingiz bor, bordi keldingiz bor, musulmon emas. Alloh taolo qaytarmaydi. G'ayrimusulmonlar bilan oldi-berdi qilishdan qaytarmaydi. Ularga hamkasiba bo'lishi mumkin. Ta'ziya bildirish, senga hamdardman, ta'ziyamni qabul qil degan ma'noda aytish yaxshi. Lekin ularning diniy marosimlarida qatnashish joiz emas. Tushunarlimi? Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Abdumatin Boboyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom va rahmatulloh. Alhamdulillah. Savol shundan iborat edi. Uyimiz, yashatgan joyimiz kichkina bo'lganligi uchun afshijda yashaymiz o'qishda. Imomga aytganda bir saf orqada turib o'qiy olmaymiz-da. Chunki 3 kishi o'qiyotgan, 4 kishi o'qiyotganda bir saf orqada tura olmaymiz. Shuning uchun shunday bo'lsa, shunday qanday bo'lish kerak? Mumkinmi shunaqa bo'lib bir saf bo'lish kerakmi yo'qmi? Imom o'rtada turib, imom bir qadam
Qadam o'zi borki, qadam deganda o'sha oyog'ini o'zi. Bir qadam oldinda turadi, orqadagi ikkita odam ikkita tomonda, o'ng qo'l chap qo'lda o'sha qadamga teng tursa bo'ldi. Ba'zilar teng tursa ham bo'ladi deydi, lekin ozgina orqaroq turadi orqadagilar, o'sha ma'qul bo'ladi. Bo'laveradi, shunaqangi zarurat paytida saf shunaqa bo'laveradi. Salomat bo'ling. Va ilayk. Sarvar Dehqonov degan birodarimiz. Sarvar Dehqonov. Va alaykum assalom rahmatulloh. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Savolim shundagi, bir do'stimiz bor edi. Anchadan beri bir xil tush ko'rayotgan. Shuda hali uylanarganu ayolini yonida nag'asini ko'rmas ekan. Uni tadbirini YouTube yoki internetda ko'rgan ekan. İnternette ya yüzde yüklengen bozuz, yanınızda züftiyiz, yüzünü görmeyen bozuz. Yakın günde oğlanın ötersiz yiyengen, çünkü hayran bolu ben diye soru verdi, size anteden bir güzel tarzıydı size. Bizden. O tedbirde ne kadar tabirde etmedin mi? Yakın günde gende kaç yiyken? Neç gündü demektin mi? Yakın bunu... Bol... Hayır, günde etme, günde etme yaptığı şu yakın günlerde... yüzünü görmemiz yakın günlerde olumlu tabnama diyenge şunu soruyordu ki ben ettim önce yoktum. Ne hatırcan olsun yakın. Yakın degeni kıyametke çeyen buladı mesela. İktarabat-ı sa'at-ı ve şakkal kamar dedi Allah Ta'ala. Yakın bir 80-90 yılda ölüp yeterken de. Şimdi utkan. Söz anlattı soğulun mu? Hop. Biz ağzı muzaffırdamızda rastaydı. Aha. Şu namazı yakında başladığım dua olası, köpçülüğü başladığı hamamı dua koyarsız dost. Allah hayırlı kısın. Namaz vaatları bu arada, şu programı tatlı yaptık, doğru gemi yaptı. Kasbırı da aldı, bondot, köprü okul yaptı, iki dönükken de kasbırı da üç yarımda. Şu namaz vaatları doğru gemi yaptı. Misal, geçen bir dönükken de okul yaptı, 12 dönükken de okul yaptı. Şu istolog okul yaptı oramızda, birbirimizde. Tortishuv bo'lyapti. Bu maktab o'g'ri yaxshi tortishmanglar, oraylarda bir o'sha sal ilmi yaxshiroq odamga ergashinglar. Keyin rasmiy o'sha sizlar turgan joyda rasmiy diniy mas'ullar bor. O'shalarni fatvosiga ergashganlar yaxshi. Chunki vaqt zamon o'zgarishi bilan o'sha vaqt zamonni ulamolari fatvoni o'shalar beradi. Masalan, biz ayta olmaymiz. Mana bu taqvimga qarang bunga deb. O'sha joyda kelishib qilish kerak. Bundan tashqari sizlar yangi namozni boshlaganinglar juda katta sharafli ish. Hozir mana hozirgi vaziyat sizlarni duoyinglar qaytarilmaydigan vaziyat. Chunki Allohni aytganiga o'tib boshqa gunohlarning hammasidan forig bo'lgan paytinglar. Qodir farishtalarga Alloh subhanahu va taolo sizlarni ko'rsatib faxrlanayotgan payt. Shayton hozir sochini yulib basharasini tirnab nima qilish bilmayotgan payt. O'sha shaytonga imkon bermaslik kerak. Shayton sizlarni shu oddiy narsalarda janjalga, ixtilofga tushiradi, namozdan bezdiradi. Uni unaqa qilmanglar. Ichinglarda bitta o'zingizlarga amir tayinlar. Amir degani ya'ni gapiga quloq soladigan bir imom tayinlanglar o'zingizlarga. Yoshi ulug'roq bo'lsin, tajribasi yaxshi bo'lsin. O'shaning gapiga kiringlar. Ixtilof bo'lib qolsa, unga murojaat qilinglar. Hargiz ixtiloflarda yangi mana namoz o'qishni boshlagan odam chuqurlashmasin. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ixtilofdan qattiq qaytarganlar. Sizlar namozni boshladinglar. Bu masala Allohning roziligi uchun qilinayotgan ishmi? Iloji boricha o'sha rasmiy doiraning fatvosiga ergashsanglar ma'qul bo'ladi. Rasmiy doira shuning uchun kerak. Shuning uchun kerak, ummatning ixtilofini oldini olish uchun. Masala ko'p. U ham bo'lishi mumkin, bu ham bo'lishi mumkin. Uni eshitsangiz, u o'ziga tortib ketadi, buni eshitsangiz, bu o'ziga tortib ketadi. Hech bitta siyosiy tomonga tortilib ularga, ya'ni imkon bermanglarda, shaytonga ham imkon bermanglarda, bitta o'zingizlarning ichingizdan insofli odamni gapiga quloq solinglar. U odam o'sha rasmiy doiralardagi vaqtga e'tibor qilsin, o'sha ma'qul bo'ladi. Salomat bo'ling. Xo'p, bering. Tahoratni qaysi holatlarda misol yel chiqsa, hammasini
qilish kerak to'g'onat amallarini yil chiqqanda? Yo, yil chiqqanda bet qo'l oyoqni yuvib boshqa mahs torsa bo'ldi. Yil chiqsa yana mustahab qilish shart emas. Salomat bo'ling. Muhriddin Zaidov degan bir odamimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ovozingiz eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Gapiring, gapiring Muhriddin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Siz internetiniz yomon shikillik. Gapiring. Keyingi o'tamiz shekilli, Muhriddinning interneti yomon menimcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, men bitta boya ayol senimiz omonatlar savollarini beraman, keyin o'zimnikini. Xo'p. Va aytdilarki, ayol kishi xullas ularni tilla taqinchoqlari bor. Taqayotgan tilla taqinchoqlari bor, shuni zakot masalasini so'radilar. Endi uyda yana misol uchun bir yil davomida to'qmayotgan o'zimnikiyu, faqat to'qmayotgan tilla taqinchoqlari ham bor. Endi xotinlar aytishganki, kishiga xotinlar aytishganki, shu uyda turgan taqinchoqlaringizni ham bir ikki to'qib qo'ying, shunda zakot tasarruf bo'lasiz degan fatvoni berishganda, misol uchun shunaqa gap aytishgan. Shu qanchalik to'g'ri? Tilla taqinchoqlar tilla taqinchoqlar haqida tilla taqinchoqlar to'g'risida tillani hammasidan beriladi deyishadi-yu, lekin bizda ulamolarimiz o'sha bittadan taqadiganiga bermasin. Bittadan taqadigani, bitta uzuk, bitta zirak, bitta bilak uzuk misol uchun shunga bermasin-u, qolganlarga bersin deydi. Uni taqsa ham, chunki tillani taqsa ham ehtiyoj mollariga kirmaydi u. Lekin ayollarga nisbatan u ehtiyoj deyiladi. Ya'ni ayol tilla uchun yaratilgan, tilla o'zi ayol uchun yaratilgan. O'shaning uchun ular o'sha bittadan taqadiganlarini ehtiyoj desin, mayli. Lekin o'sha bittadan taqadigan tashqariga bersin. Bu fatvo bu. Lekin taqvo qilsa hammasidan bersin. U uni savobi o'ziga bo'ladi inshaalloh. Katta rahmat. Endi o'zim savolim bo'taman. Hop. Misol uchun meni 20 000 yoki 10 000 dollar pulim bor. Hop. Men bir kishiga pulga berib yubordim. Hozir pul o'zimda emas. Ha? Misol uchun biznesga berib yubordim-da, shart shunaqa bo'lganki, men pulga qaytarilashmayman. Bunda biznes faoliyatini yurg'izadi. Endi mana shu berib yuborgan pulimdan misol uchun foydasini ham oz olmayman-da. Zakot masalasi qanaqa bo'ladi? O'sha puldan zakot berasiz, keyin unaqa pulni berib yuborib, unga aralashmayman, qancha foyda bo'lsa shuncha berarsan deysam, biroz shubhali. Savdo sotiqda aniq bo'lish kerak shartnomalar. Bergan pulingiz nima uchun ishlayapti? Ularni shartnomaga qo'yish kerak. Qancha foyda aniq belgilash kerak, ya'ni foydadan qancha foiz sizga beradi. Va u ishlatayotgan jarayonlarni siz albatta ko'rishingiz kerak. Alloh harom qilgan joyga ishlatmayaptimi? Va bu orqali qilasiz. Endi hozir foyda emas, siz tanani aytyapsiz. 10 000 dollar bir kishiga berdingiz. U biznesni aylantiryapti. Siz zakot kuni kelgan paytda 10 000 dan 40 dan bir zakotni berasiz. Arenda mashina masalasida-chi? Arendaga mashina berib olganman. Arendaga mashina arenda mashinangizdan faqat chiqqan foydasidan berasiz. Mashinani o'zidan bermaysiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Aytganim bo'yi pul berib yuborganim deganimda foydasiga lekinlik sherik emas. Faqat u biz chiqqan biznes bizni bir oy ikki oyda oqlamaydi. O'zini hozir xato oqlamagan hali. Demoqchiman, shantagimiz pulimiz ham yo'q hozir. Lekin bitta tovar olib kelganmiz hisobda-da. U tovar turibdi, ha? Turibdi hali. Sotiladi lekin. Ha, uni hozir xomashyo ishlab chiqarilyapti, yig'ilyapti, chet eldan kelgan mol. Endi uni yig'ib sotgandan keyin mana pulim bo'shaydi. Hozir men xohlasam ham pulimni olmayman, hattoki foydasini ham olmayman-da. Hali foyda kirmagan. Endi mana savol. Menda pulim yo'q. Ha, tushundim. Savolning ichidan boshqa narsa chiqyapti. Masalan, farazan bir kishi 10 000 dollarga zavod olib keldi.
Bu kelib zavod qurdi. Ha? O'sha zavodni qurdi, 10 ming dollar zavodning ichida turibdi. Undan zakot bermaydi. Chunki zavod zavodni ishlab chiqarishidan zakot berasiz. Zavodga mol kirgiziladi, u molni ishlab chiqarishidan. Yo, zavod emasdi. Men aytayotgan misol shu demoqchiman. Men aytayotganim shu misol. Endi 10 ming dollar pulni olib keldingizda, bu yerda yig'yapsiz misol uchun. Yig'ib bozorga chiqib sotmoqchisiz. Hozir sotilgani yo'q, lekin xomashyoni bugungi kundagi narxini hisoblasangiz 10 ming dollar turibdi. Bundan zakot berasiz. Ustoz rahmat. Salomat bo'ling. Buland qo'rqmas. Bizga ham savol berasiz bu video. Assalomu alaykum. Bizga ham savol bersin, navbat o'tib ketdi. Bo'ldi, bering. Kim edi Galaxy'da? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Abdulhay degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ramazon muborak bo'lsin, ustoz. Rahmat, salomat bo'ling. Ustoz, bir oldi berdi masala bu qolgan anchadan buni sizga bir nima deyman, yozdim, tushunmadim. Xullas, bir birodar telefon olgan, ancha oldin, yani qimmatga, 400 dollarga. Keyin shunaqa ekan, qimmat telefon dokumenti bo'lmasa, narxi 100 dollar, 50 dollar razisa qilar ekan. Tushunib ketar ekan pastga. Keyin oradan 3-4 oy o'tib telefonni sotmoqchi bo'lyapti. Boshqa bir klient topilyapti. Keyin hujjatlarni so'ragan payti, hujjat o'sha olgan boladarligini aytildi. Boladan so'rasa, u ham boshqadan olganini, keyin o'sha boladarligini aytgan hujjatlarni. Keyin o'sha birinchi oxirgi olgan klientga aytilganda, u bolani tanirkan, u bola shunaqa mashinnikroq bola ekan. Bunda dedi, hujjat telefondan sotadi faqat. Unaqa bo'lsa men ololmayman deganda, u oldin 200 dollar bergan bo'lgan telefonga. 200 dollarga baholangan bo'lgan. Keyin u bolaga chiqilganda, aloqaga chiqqanda u bola keldida, mana 200 dollar deb bo'ldi, men beraman dedi. Qolgan hali 200 dollar pulimni qaytarib tura oladi. Men bergandan keyin 200 dollarni men 2 haftada qolganini taqilib beraman dedi. Keyin oradan 3-4 oy o'tib ketdi ham bolani topib bo'lmadi. Keyin oxiri pulni olishga yo'li qolmagandan keyin ana bolani mayli shu qolgan pulga yarasha boshqa telefon bermang dedi. Boshqa telefon berganda bu 50 dollar qimmatroq degan. Endi 200 dollar bu bola qarz bo'lib qolgan bo'lsa, undan boshqa telefon olgandan keyin bu yana 50 dollar qarz bo'lib qoldi. Bu telefonni ham hujjati bo'lmagan. Endi 50 dollarni ber degan payt hujjatini olib kelsang beraman degan, xo'p degan, shu bilan yo'q bo'lib ketib, oradan taxminan 1 yilga yaqin vaqt kelib o'tyapti. U hali hujjat topib kelmagan, 50 dollar o'rtada turibdi endi haqqi. Keyin bola telefonni sotib yuboryapti boshqaga, boshqaga sotish paytida aytyapti, shunaqa narxga olganman. Mana 200 dollarga 50 dollar qarz qolgan, qachon hujjat olib kelib bersa 50 dollar berishim kerak deb, boya egasiga ham yetkazib qo'ysan shu gapni, agar o'ziga sotsang o'zidan o'sha hujjat qabul qilib olsang, agar 50 dollar berishing kerak deb hamma gapni aytgan, keyin bola telefonni olib borib o'sha bolani o'ziga sotganda, u bola tanigan, mani telefonim bu degan, ha degan, shunga sotganman degan, bo'ldi o'zim olib qolaman, sizlar 200 dollar berib telefonni olib qolganda, keyin bu bolani oldiga kelganda, mani pulimni qaytaringni degan. Sen hujjat topib kelib bermading, o'sha narxga sotdim, agar sen hujjating bergan edi, men o'sha sen aytgan narxga sotib 50 dollar senga berardim degan paytda, bugun yukun o'zini molini sotib oldi qaytadi. Endi bundan keyin pul talab qilgan. Bu birodar Allohdan qo'rqqani uchun o'sha yerda endi janjal bo'lib qolgan, birodar haqoratlagan, qo'l ko'tarishgacha ham borgan, birodar endi indamagan. Boshqa bo'lib bo'lsa ham talab qilgan. Keyin endi shunda u hozir endi pulni berish kerakmi, bermasligi kerakmi, buni bo'yinda qoldimi birodarni bo'yinda? Agar shunaqa bo'lsa berib qo'ysinmi? Hali boshida mana shunga o'xshagan savol bo'lganda aytuvdik, oldi berdi masalalari mehrobda ommaning oldida bir tarafni gapi bilan yechib bo'lmaydi. Ikkinchi taraf zohirida 99% nohaq bo'lsa-da eshitiladi. Eshitish kerakda. O'zi asli qiyomat kunida ikkita odamning o'rtasiga xurmo qadar masalaga aralashgan pushaymon yeydi o'zi aslida. Chunki qozilar uch xil bo'ladi. Ikkitasi jahannamda, bittasi najot topadi. Bu juda og'ir masalada, shuning uchun bu ya'ni yana qayta aytayotganim ta'lim bo'lsin bizga. Bunaqa masalalarda ikkala tarafni ishtiroki bo'lish kerak. U taraf bu taraf ishtirok etib, ahli ilmni oldiga borib masalani aytish kerak. Buni ko'p aytganmiz, masalan, o'sha qozilik masalasida bir odam kepti qozining oldiga, bir ko'zi o'yib olingan. Bir ko'zi yo'q. Qonoq yotibdi. Meni ko'zim o'yib oldi falonchi, unga jazo bering desa, ikkinchi taraf chaqiring debdi.
Ha şart emas, mana ko'zim o'yilgan-u deb chaqir chaqir deb. Chaqirsa uni ikkala ko'zini o'yib olgan bu. Bu ya'ni qozilikda shunaqangi nozik masala var. Masalan men qozi emasman, qozilikni da'vo qilmayman, fatvo aytmayman men. Masalan da bu musulmonlarimizni ilk islomiy tushunchalari to'g'risida suhbatlashib aytamiz ba'zi masalalarni ustozdan eshitganlarimiz. Lekin bu sizga men o'sha bu savolni menimcha oldin berganda shekilli javob yozganda ham aytganman shekilli. Buni masalasi ikki tarafdan eshitiladi. Eshitilishi imkoniyati bo'lmasa, hozir men sizga aytsam, buni eshitib borib turib, mana shunaqa ekan desangiz, u tomon aytadiki, u qanaqa odam bu deydi. Nimaga asoslanib bu gapni gapirdi? Axir bizdan eshitmadi-ku gapni, deydi. Bu haqqi bor uni. Shuning uchun Alloh taolo o'zi oson qilsin, mana halol harom masalasini so'rash yaxshi. Bu iymon taqozosi, lekin yechim albatta yuzma-yuz bo'lish kerak. U kishini ham chaqirasiz-da, bir ahli ilm oldiga olib borasiz, birorta imom domlaning oldiga. Biroz nozikroq ekan, masalani hammasini o'rganadi. Keyin taloq masalasi ham shu. Bir tomon keladi-da, mashnaqa bo'ladi, taloq tushdimi deydi. Uni bilmaysizki, uni u jumlani qanaqa aytdi, aytgan odamda holati qanaqa. O'shaning uchun to'g'ri tushunasiz, bu masalalarga biz ya'ni ommaning oldida bunaqa javob bera olmaymiz. Bu masala bo'yicha borganmiz, bu kunga uchrashgan paytimizda aniq bir javob bera olmaganlar-da. Hop, hozir men ham javob bera olmayman. Fikr endi o'sha aytdingizki, mana u fikrim ham meni ishdan tuzay olmayman. Savdoni buzganda xullas kerak yo'q. Yo'q, hozir tushunmayapsiz. Hozir mol qaytar. Abdulhay birodarim. U siz aytyapsiz-da, hozir men savdoni buzgan deyapsiz-u. Hozir meni vazifam nima? Savdoni buzganmisiz deb so'raydigan odam kerak menga. Yo'q u. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun bu masalani ham eshitsak, "Ho, juda yomon bo'pti, Alloh oson qilsin" deyishdan boshqa qo'tolmaymiz. Tushunyapsizmi? U savdoni buzgan deb siz aytyapsiz-da, ikkinchi taraf bo'lish kerak. Biz shar'iy nuqtai nazardan bunaqa masalalarni shariat asosi bo'yicha qilishimiz kerak. Hozir men o'rni kelganda bir aytib ketay, sizga aloqasi yo'q. Ahli sunnaning qoidasi bu. Ahli sunna bu qoidani qo'ygan o'rtaga. Payg'ambar alayhissalomu sunnatlarida shu. Qur'on oyat shu. Lekin ahli bid'atlar mana hizbiylar nima qilyapti? Qarshi tarafdagi odamni eshitmayapti. Eshitmasdan o'zi bir narsani o'qiyapti-da, mana xato, xato, mana ko'rdinglarmi bu adashgan, bu xoin deb tashayapti. Mana shunga yo'l ochilib ketib qoladi. Hozir bir narsa desam. Tushunyapsizmi? Bu narsani deyish noto'g'riligi ikkinchi taraf bo'lmaganligi. Men tushunib turibman, siz zulmga uchragandirsiz, palonchi zulmga uchragandir. Hozir siz aytishingiz bo'yicha, lekin baribir u tomondan eshitish kerak. Uni imkoniyati bo'lmagandan keyin bu masalani ko'p anaqa qilish imkoniyati yo'q baribir. Eshitib qo'yaveramiz u, masalasi yechilmaydi. Alloh oson qilsin, birorta anaqasi bo'lsin, ya'ni nikoh masalasi bo'yicha uzr endi. Bir kishi shunaqa bo'lgan, buni ham masalasingiz bizga so'ralgan paytda to'g'risi endi nima qila olmadik, javob topa olmadik. Xullas to'y bo'lgan, yolg'onni bir kishi nomiga turib bergan. Yo'q, bola yo'q, o'zi ana bir zo'rlash bo'lgan bir qizchani, keyin u homilador bo'lib qolgandan keyin ana puli bor bo'lgan bolani o'sha bo'ldi uylanaman deb to'yda taraddudini bir qiz tomon ko'rguncha bular hamma yoqda pul bilan tekislab, bo'ldi biz sizlarni tanimaymiz deb turib olgan. Keyin endi bu yoqda bu ikki qat bo'lib qolgan, ana qizcha o'zini o'ldirmoqchi bo'lgan, xullaski keyin bir kishi turib bergan o'sha. Endi shunda hozir hamma o'sha endi to'yda nimasi bo'lsa, nima deydi, faqat nikohdan boshqa endi hamma narsasi bo'lgan o'sha domla nikohidan boshqa. Endi bir nimadir nikoh qog'ozida o'qiganimizda ijob va qabul nikoh shartlarini aytgandilarda, shunda endi bularni nikohi nima bo'lib qoladi, yoki mahr berilmagan shartlar turgani uchun nikoh hisobga o'tmaydimi yo o'tadimi? Abdulhay birodarim, siz voqealikni so'rayapsiz-da, siz uchinchi odamsiz, roviysiz. Voqealikni masala so'rasangiz aytaman, masalaga ko'ra ijob qabul bo'lsa, duxul bo'lsa mahrni hammasini beradi, duxuldan keyin taloq bo'lsa. Duxul bo'lmasa yarmini beradi, mahr tayin qilgan bo'lsa shu masalalarni aytaveramiz. Siz voqealik haqida gapiryapsiz, u kelindan so'rashim kerakman. Ani kuyovdan, soxta kuyovdan so'rashim kerak. Tushunyapsizmi? Bu voqea xatarli narsa. Siz masalani ya'ni tagiga yetib boring deb qaytaryapman. Yuqoridagi masalangizdan xuddi shunaqa, bu janjalga olib boradi. Ertaga kelinni yoqamdan ushlaydi ikkinchi taraf, qiyomat kuni bo'ynimga osiladi. Sen kimsan? Nimaga g'ayb haqida gapirding deydi. Bu masala ham shu. Voqealik bu, mavjud. Meni gapimni eshitib borib turib, sen mahr berar ekansan, senga nikoh tushib qopti, undan-da yechilmaydi bu. Buni bir ahli ilmni oldida
taraflarning ishtirokida majlisda hal qilinadi. Tushundingizmi? Rahmat. Salomat bo'ling. Alloh razı olsin. Savol bersam maylimi? Bulent Korkmaz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alaykum assalom va rahmatulloh. Sizga Alloh baraka bersin. Salomat bo'ling. Men savolim shundan iboratki, hozir hammamiz karantinda uyda o'tiribmiz, shunga uyda jamoat bo'lib namoz o'qiganda ayol kishilarni shu ayol kishilarni ham imom qabul qildim deb aytish kerakmi yo qalbidan o'tkazib qo'ysa bo'laveradi. O'sha ovozni ochiladi-yu Allohu akbar deb takbir aytiladi-yu. O'sha orqadagi odamlarga imomligini e'lon qilish shu. O'sha kifoya shu. Tushundingizmi? Lekin masalan deylik, ayol kishi sizni erkakni safiga kelib qoldi. Safiga. Orqada erkaklar ham bor. Orqada erkaklar ham bor. Endi siz Allohu akbar deb takbir aytganda u ayollarni ham imomatligini niyat qilsangiz, namozingiz buziladi. Niyat qilmasangiz, ayolning o'zining namozi buziladi. Masala shu o'zi. Demak, o'zi aslida ovozni chiqarishlik niyat qabul qilyapti. Siz uni imomatini safingizga turib qolsa, uni men bunga imom emasman deb niyat qilasiz, erkaklarga takbir aytaverasiz. Shunaqa bo'lib o'qiladi. Men savol bersam maylimi? Xo'p, navbatda kim? Rahmat. Salomat bo'ling. Men qotib qoldim yana. Qotib qolyapsiz. Muhiddin Zaidov, tezlating, ha. Bittadan. Qo'yib bersam maylimi? Bering, bering, kutyapmiz sizni. Ustoz, bugungi kunda koronavirusga chalingan odamning ro'zasini shifokorlar aytadimi masalan? Sizga tutishga mumkin, mumkin emas degan. Ya'ni ularning ahvoli qanday? Shifokorlardan so'rash kerak. Undan keyin bizda taravih namozi o'qilgan vaqtda ustoz taravihdan oldin imom shu taravihning 30 kunga har kuniga bittadan kuniga taravihning qanchalik savobga egaligini hadisdan olib gapirardi. Endi eshitgan bo'lsangiz kerak bu hadisni. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu adashmasam shu sahobaga aytgan: "Ey Ali, senga nasihat qilaman yo falon-falon bo'la shu 30 kunga ichidagi shu hadis, ya'ni bor hadismi yo'qmi? Biz uni imom bütün jamoatga aytgan edi. Har kun shunday orada esinda qolganlari sening otangdan ham, onangdan ham, sendan ham Xudo rozi bo'ldi masalan shu kunni o'qigan bo'lsang, shu kun shu rozi bo'ldi. Bir kunda ota-onangdan to'lgandek poksa pok bo'lding. Payg'ambarlarning savobi shunday 30 kunga savobdan belgilab qo'ygan. Shu hadis bormi? Mavjud bu hadis. Yo, men bilmas ekanman u hadisni. U hadisni bilmas ekanman. Birinchi savolingizdagi roza tutishlik haqida doktorlardan so'rash kerak degani, agar doktorlar bir kishining roza tutishligi uning hayotiga xatar ekanligini aytsa, bu e'tiborga olinadi. Shariat mana shu o'rinlarda aqlni qabul qiladi. Ya'ni aqliy sobit bo'lgan ilmga shariat ergashadi. Shariat ergashadi. Kasalligi aniq yoki cho'zilish ehtimoli bor, bunaqa vaziyatlarda og'irlash ehtimoli bor, roza tutmasa tutmaydi. Masalan, emizikli xotinlar, ayollar roza tutsa farzandiga zarar bor. Farzandi emish kerak, roza tutsa unda sut kelmaydi, qiynaladi. Nima qiladi desa, tibbiy tomondan uni ya'ni tasdiqlanyapti. Demak, tutmaslikka haqqi bor, keyin tutaveradi. Homilador ayol tutmaslikka haqqi bor. Keksaroq erkaklar, ayollar keksayib qolgan, tutyapti, quvvati yo'q, mazasi qochib qolishi mumkin. Yana bir qiziq latoif bor mana shu fiqhiy masalalarda. Bilmasdan yeb qo'ysa ro'zasi ochilmaydi. To'g'ri, bilamiz hammamiz. Buni Alloh mehmon qildi deyiladi. Keksaroq odamlar ro'za tutdi-da, bilmasdan ovqat yeyapti. Unga borib turib, "Bilarim sen, qaygacha?" Unga borib turib, "Bugun ro'za" demaslik kerak. Nimaga Alloh uni mehmon qilyapti? Yevasin, yeyversin deydi. Ya'ni keksalarga. Lekin yoshroq yigitlar bo'lsa yoki yoshlarga nisbatan ro'za deb ogohlantirish joiz. Demoqchi bo'lganim, tibbiy tomondan masalan koronavirusga chalingan odam roza tutsa, unga zarar deyilsa, buni isbotli gap bo'lsa, ehtimoli emas.
unda tutmaydi. Tutsa gunohkor bo'ladi, o'ziga joni xatarda qoladi. Ibodatning keyin qazosini qilsa bo'ladi. Lekin koronavirus unaqa emas. Roza tutishlik bunga foydasi bor, bo'lish ehtimoli bo'lsa, unda roza tutaveradi. Salomat. Yana savolim bor. Bir kuni Ayşe radıyallahu anha anamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ortada adımlar kureş oynayarken peytide bu menem tamaşa kılayın deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yelkesliğe suyanıp tamaşa kılgan iken hatta o çerçegençe tamaşa kılgan iken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkek kişilerinin bir yerde erkek kişilerinin cengi. Bunge şimdi bir imam etken iken bugün gündeki bayvik günolarını hem yani takkas tegen iken de imam etken bunu. Hadis bor. Hadis bor, hadis bor, lekin hadisdan har kim xohlagan ma'nosini chiqarib olishi to'g'ri emas. Hadis bor. U hadisda Oysha onamizning rivoyatlari bu, o'zi Imom Buxoriyda bor. O'sha o'zlarini milliy urush o'yinlarini tomosha qilganlari bor. Lekin bundan bugungi kundagi bayevi kinolarni ko'rsa bo'laveradi degan gapni chiqarish men chiqarolmayman uni. U qadar ilmim yo'q. Yana ozgina o'qiychi, balki o'sha ilmim yetsa keyin chiqarish boramiz. Yana. Yo, bo'ldi sizga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Keyingi o'tamiz. Ha, ayting, ayting, tez ayting. Namozda masalan men tahfiz Qur'onni o'qiyapman-da, menda ko'p uchraydi. Bir betni boshladim. Uzun oyatga kelganda tugata olmay qoldim. Tugatmay rukuga ketdim. Şunda sahf sajda bo'ladimi, bo'lmaydimi? Oyat tugatishingiz kerak. Siz tahfizni o'qiyapsizmi? Esimdan chiqib qoladi-da, masalan, yozilgan oyatlarim. Katta oyat, masalan, Nisa surasidagi katta oyatdan biri. Siz tahfizda harakat yetkazolmay qoldim. Tahfizda o'qiyotgan bo'lsangiz, sizga bitta savol berishga ruxsat yo'q. Siz anaqadan so'rang, Jahongirdan. Men boraman, o'sha yerda gaplashamiz. Siz boshqa birodarlarga yo'l bering. Turkiyada Muhammad Odildan so'rang. Hanafi madrasadamisiz? Ha, mahkam bo'ling. O'shalardan so'rang, xo'p? Talaba odam iloji boricha internetdan emas, siz ustozlaringizdan o'rganing. Siz eng katta sharafli yo'ldasiz. Sharafli yo'lda yuryapsiz. Siz oldingizda ustozlaringiz bor. Mahkam ushlab, o'shalarni aytganini qiling. Hozir javob beraveramiz buni. Masalasi muammo emasda, lekin sizni oldingizdagi ustozlaringiz bizdan ancha baland ustozlar. Ularni qo'yib bu yerga kelishingiz vaqtingizni isrof qiladi. Siz Qur'oningizni takror qiling, ilmingizni davom ettiring. Inshaalloh kelajakda bu ummatga siz keraksiz. Tushundingizmi? Mana mas'uliyatni esdan chiqarmang. Xo'p, keyingi o'tamiz. Jamoliddin Kamoliddinov degan birodamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bir savol bor edi. Bizi adminimiz uxlab qolmadilar ish qilib. Zatbek, qanisiz? Yo, ustoz yerdaman, qarab turibman mana. Ha, tezlating. Jamoliddin Kamoliddin. Qonaq ochamiz buni. Assalomu alaykum. Savol bersak bo'ladimi? Va alaykum assalom. Bering. Mani savolim shuki, mani yoshligimda dadam bilan ubamni ajraganlarda. Shuning uchun men hozir borib xabar olaysam, dadam xafa bo'ladi-da. Nima qilsam deyman. Adangizga bildirmang, bildirmasdan onangizni tashab qo'ymang, xabar oling. Onangizdan xafa bo'lsa, ularga ham bildirmasdan dadasidan xabar olish kerak. Farzand ota-ona o'rtasidagi bunaqa narsalar ularni o'rtasidagi nizoga aralashmaslik kerak. Bir tarafga yon bosib, ikkinchi tarafni tashab qo'ymaslik kerak. Xabar oling, albatta. Mabodo bilib qolsalar, xafa bo'lsalar ham, u xafa bo'lishlik sizni shariatga amal qilayotganingiz uchun anaqa bo'lmaydi. Faqat otangizga nisbatan jerkish, yomon muomala qilishdan saqlaning. Onangizdan xabar olaverasiz. Alloh taolo o'zi isloh qilsin. Keyin yana bir savolim bor edi, domla. Kechirasiz, vaqtingizni olaman. Mani odamlar ikkinchi xotin olganlar. Men o'zim uylangan. Uylangan, men ayolimga ro'mol ulu deyman-da ko'pincha. Keyin o'sha paytayam aytadilarki, ya'ni dadamning ikkinchi xotini sen domla bo'lib qoldingmi, qo'l yoshli bo'lib yuraversin deydi-da. O'shanga nima desam bo'ladi? Ya'ni men ayamga gapirsam, dadam xafa bo'lib qoladimi deyman-da. Yo, u kishi ham sizga bir ma'noda ona bo'ladi. Dadangizning ikkinchi ayoli ham sizni onangiz hisoblanadi. Ya'ni bu sizga mahram bo'ladi qiyomatgacha.
shunaqa hisoblanadi. Lekin shariatga zid gaplariga eshitmaganga olib ketaverasiz. Lekin dunyoda yaxshilik bilan harakat qilaverasiz. Ularga bir narsani tushuntirsangiz, tushunsa, tushuntirsangiz bo'ladi. Lekin tushunmasa, u shart emas. O'zingiz ayolingizni mahram, ya'ni nomahramlardan to'sib, bu qilayotgan harakatingiz to'g'ri, noto'g'ri qarshiliklarga madaniyat bilan, siyosat bilan, ba'zan yolg'on gapirib ham shunaqa masalalarda o'rtani isloq qilishlik uchun shariat ruxsat beradi, vaziyatdan chiqib ketishga harakat qilish kerak. Salomat bo'ling. Keyingi. Alloh razı olsun. Mening qisqacha savolim bor edi. Mana. Evangelistlar, siyonizm tashkilotlari. U organizator o'zi uxlab qoldi-yu. Men desam bo'ladi, ustoz. Bizani nafatimiz bittadan iltimos, bittadan savol. Ha, bittadan savol beringlar. Anvar Ali. Bering. Anvar Sobirovich. Assalomu alaykum. Alaykum assalom rahmatulloh. Ustozingiz uzoq bo'lsin. Salomat bo'ling. Meni savolim bor. Endi savol ichiga bir nechta anaqalar kiradi-da. Hop. WhatsApp chiqqaniga bilmayman necha yil bo'ldi. Hazratning bitta rasmlari kelgan menga. Qo'llarida oltin silsila kitobi. Sizga ham xizmatingiz singan unga. Tegida azgina sharh yozilgan. Alloh taolo insoniyatga ikkita narsani berdi. Aql va nafsni. Aqling ustun kelsa farishtadan a'lodan, nafsing ustun kelsa hayvondan battarsan dedi. O'shandan keyin menda dinga bir qiziqish uyg'ondi. O'ylashga, jiddiy o'ylashga, bir ibodatga kirishga, roza tutib, farz amallarni bajarishga haqiqatan yo'l ochildi-da. Endi savolim. Shunaqa bolalarni ko'rayman hayotda. Umrida namoz o'qimagan, tushunchasi yo'q, lekin noto'g'ri, masalan, Abdulloh Zufar, Abdul Mo'min yoki shunga o'xshaganlarga uchrayapti-da, uni yo'lni ushlab ketyapti. Menga o'xshaganlar to'g'ri yo'lni ushlayapti-da, to'g'ri yo'ldan ketyapti. Endi savol shuki, u birodarlarni ham yomon deya olmaymiz. Negaki unga noto'g'ri ustoz uchrab qolgan. Uni haq deb bilyapti. Ularni oxiratda, qiyomatda, masalan, hukmi qanaqa bo'ladi? Uni haq deb bilyapti, to'g'ri yo'lga qaytmayapti. Noto'g'ri ustoz tushib qolgan unga boshida. Boshlanishi. Buni hukmi qanaqa bo'ladi? Uni aybdor bo'ladimi edi? Hukmi ustozlarga o'tib ketadi. Xo'p, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula deydi. La taqfu o'zi ergashma degani. Ergashma yoki orqasidan yurma, bir qancha ma'nosi bor. O'zi soddarog'i shu. Ergashmagin. Kimga? Ma laysa laka bihi ilm. Kimligi, nimaligi noma'lum bo'lgan narsaga. Sanda u haqida ma'lumot yo'q. Kim u, nima u? Ergashma. Nimaga? Chunki sam' eshitgan gaping, basor ko'rgan narsang, fu'at tushungan tushunchang qiyomatda barchasi so'raladi deydi Alloh taolo. Qiyomatda so'ralamiz. Nimadan so'ralamiz? Mana shu ilmsizlarcha eshitganimiz, ko'rganimiz, o'zimizni fikrimizcha tushungan narsalarimizdan so'ralamiz. Orqasida ilm bormi yo'qligidan, ergashgan narsamiz qabulmi qabulmasligidan, payg'ambar alayhissalotu vassalomning keltirgan yo'llarini qabuliyati uchta narsaga bog'liq. Birinchisi niyat xolis bo'lish kerak. Mana haqni topaman, haqqa ergashaman degan niyat bo'lish kerak. Ikkinchisi o'sha niyat xolis bo'lish kerak. Alloh uchun bo'lish kerak amal. Uchinchisi amal shariatga muvofiq bo'lish kerak. Sunnatga, shariatga muvofiq bo'lish kerak. Soddaroq bugungi savolingizga muvofiq qilib aytganimizda ahli sunna va jamoaning ko'rsatgan amali bo'lish kerak. E'tiqodda ham, amaliyotda ham. Bu yo'ldan teskariga ketgan odam ixlosi yoki niyatini o'zi bilan najot topmaydi. Chunki amal shariatga zid. Shunaqa ixlosli nasroniylar bor,
İhlas 100 derecesi. Lekin ameli şirk. Şunaqa ameli zor adamlar var. Niyeti fasad. Hadis-i şerifte keladi. Şehit bo'lgan adam. Avvalma yuhasabul avdu yevmel qiyame. Şehit. Yoki boshqa rivoyatda keladi. Avvalma qada. Birinchi hukm qilinadigan banda shahid. Fa utiya bihi fa arrafa ni'amahu fa arafaha. Qala fa ma fa'ilta fiha? Qala qataltu fika hatta stushhittu deydi. Birinchi shahiddan so'raladi. Nima amal qilding deydi. Unga Alloh taolo ne'matlarini tanitadi, inson qilib yaratdi, din, e'tiqod, hamma narsani yo'lini ko'rsatdi. Buni evaziga nima amal qilding desa, shahid aytadiki, "Seni yo'lingda jihod qildim, qotaltu degani jang qildim" degani. Hatta ustushhittu degani shahid bo'ldim. Ya'ni o'ldirilgan, jangda o'lgan, shahid deb ko'milganmiz uni. Yuvilmagan kiyimi bilan ko'milgan. Biz uni shahid deymiz. Lekin Alloh taolo uni aytadiki, "Kazzab" deydi. Yolg'on aytibsan. Nimaga? Fa inna ka qotalta li yuqala jariun deydi. Sen qahramon desinlar uchun jang qilgansan deydi. Faqat qila seni qahramon deyishdi. Oo, qoyil odam ekan buni jihodni zo'rini qildi deydi. Odamlar aytadi uni. Mukofotingni olding sen deydi. Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fil nar. Jahannamga otiladi u. Niyat yo'q. Amal sunnatga muvofiq, ko'rinishidan zo'r, lekin niyat riyo. Şunun için siz dinni o'rganarkan siz İmam İbn Sirin rahimahullohni rivoyatlari bor. İmam İbn Sirin tabiiylardan. Bu kişi İmam Müslim'ni mukaddimalarida rivoyatlari bor. Abdullah ibn Muborakdan ham. Abdullah ibn Muborak Buxoriyning ustozi. İbn Sirin juda katta inson. Bu kişi ne gaplarini keltiradi. İmam Müslim bunu nima keltiradilar? Hadis yozish darsi bor, ha bizda. Hadis qanaqa yozilgan desa, masalan, haddasana fulan, haddasana fulan, haddasana an fulan deb yoziladi. Ancha odamlarning nomi kelib-kelib, keyin qala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam deb keyin matn keladi. Sizda savol tug'iladi. Haddasanolar nima uchun kerak? Haq gap turibdi, Rasulullohning gaplari turibdi. Bugungi odamlarning aytayotgan gaplarini ilmga suyanmaganligiga dalil shu. Ular ilmga suyanmaydi, shaxslariga nafslariga yoqqani uchun shaytondan ham haqni olaveramiz deyapti. Eshitayapsizlar shu gaplarni. Nima gelsa hadis bormish. Ha, bor hadis. Abu Hurayradan. Ha, bor. Buxoriyda ekan. Ha, sahih hadis. Shaytondan olgan Abu Hurayra. Hech ham shaytondan olmaganda? Shaytondan olganda edi, eshitib ketaverardi uni. Kelib Rasulullohga aytib, tasdiqlatib, Rasululloh tasdiqlagandan keyin olgan. U shaytondan olgan bo'lmaydi u. Payg'ambar alayhissalom tasdiqladilar. Kazzab sadaqa ve huve kezub dediler. Yalgancı özü, lekin doğru aytibdi dediler. Resulullah tasdiqlagandan keyin olgan gap Resulullah'ın gapı bo'ladi. Şeytanın gapı bu miydi? Şunu yapsız da, adam özünü, şahsiyetini yok ki özünü faaliyetini doğrulaş için xohlagan gapni gapirib, mana haqku deyişke haqqı yok. Haddasanalar nima uchun kerak? İmam Müslim aytadılar ki, ha, haddasanalar kerak. Kim aytayotganligiga qarashimiz kerak. Matn keyingi o'rinda. Nima uchun? Chunki Ibn Sirin deydilar. Shunday dedi. Ibn Sirin aytadilarki, sahobalarni davrlarida bo'lgan to Usmon radhiyallohu anhu ni o'z uylarida shahid qilingunga qadar bo'lgan odamlardan nima desa oldik deyshgan. Chunki ular dinda xolis edi. Ular din masalasida dinning maqsadlarini siyosiylashtirishmas edi. Din din edi ularning nazdida. Bo'ldi. Ulardan olaverdik. Lekin Hazreti Usmonni qatl qilishganlaridan keyin hadis aytayotgan odamga qaradik degan kishi. Nimaga? Chunki endi maqsadli hadislar aytish boshlandi. Hazreti Usmonni o'ldirib qo'yishdi. Nimaga o'ldirding? Mana hadis deydi. Ye, sen hadisni aytayapsan. Xo'p, sen kimsan? Ha, men falonchiman. Sen Hazreti Usmonni o'ldirganlar safidasan-ku? Ha-ha. Sen o'zingni oqlash uchun buni keltiryapsan. Tushunyapsizmi mı? Mana shu. İlim shu. Men shuning uchun aytayapman. Suriyaga borib, qo'liga avtomat ko'tarib olib, jihod haqida gapirayotgan odamlarning gapi olinmaydi. Nimaga? Chunki ular avtomat ko'tarib olib, o'zini faoliyatini oqlash uchun jihod haqidagi hadislarni, oyatlarni keltiryapti. Nimaga bu yoqda turganda jihod haqida gapirmayapti? Mana masalan, men gapiryapman jihod haqida. Chunki men xolis aytaman uni.
Menge bunu cihat hakkıdaki hadislerini keltirişten maksat kılıyetken cinayetime aklaşka urunuş yok. Şunu yapsız mı? Hizb-i Tahrir nimege fakat halifelik hakkıda hadislerini yaparadı? Hama mavzunu halifelike takaydı. Nimege? Çünkü halismez. Maksadı var onun. Öz maksadı yolu da dinden faydalanı yaptı halas. Ha, şunda İbn-i Seyyid'in keltir geldiler. Aytadılar ki, İmam Müslim aytadılar. Nimege haddesana haddesana dedik. Çünkü endi Usman radıyallahu anhu'nu katıl kıgenden kiyin aytagan adamlarının özüge karış mecbur bup kaldık. Eğer sünnet ahli bosa dediler, ahli sünnet uşattık igen. Birinci cümle şu, İbn-i Seyyid'in ahli sünnet degen gapını birinci istimal kıgeller. Aldın İbn-i Abbas'tan bar rivayet, lekin bu kişi istimalge kırtgeller. Eğer rivayetini kılıyetken adam ahli sünnet bosa, kiyin gapını aldık dediler. Neme geldi işte İbn-i Seyyid'in? Çünkü dediler, as-sanadu mine din. Sanat, uşa kimden oluyetkeniniz? Din bu. Unzuru amman ta'khuduna dinekum. Dinilerini kimden oluyetkeniylerge karenler dediler. Karışımız gerek. Abdullah Züper trollerge fatva biri yaptı. Miş, Kur'an'da Rojul Kerimesi nakreke girmiş, troller agon diyepti. Şeriatmez bu. Abdullah Züfer uzunu pozisyasını küçeytiriş için onun asıl ilimge mutlaka alakası yokluğunu fosh qilgan adamlarını hakaret kıladigan armiyaga fatva topib beryapti. Dinfuruşluk bu. Uzunu maksadiga faydalanış. Peygamber aleyhisselammış Mekke davrida Arqam ibn Arqamni uyiga yüzlerini bekitib olgan ekanlar. Hop, borganlar nima qildi? Ha, trollar shuna qilsa bo'ladi. İyi. Peygamber aleyhisselam yüzlerini bekitib olib ko'chadagi odamlarni haqorat qildilar. Kabe'nin içine berkinib olib yüzlerini berkitib hammani so'kib chiqdilarmi? Dinfurushlik shu. Kimligini ko'rishimiz kerak. Trollarni shuning uchun aytaman, shaxsiyati menga qiziq emas, tanimayman bir ortasini. Troll faoliyatlari musulmonlarning faoliyati emas. Shariat nuqtadan nazardan aytayapman. Ibn Sirringa suyanib gapiryapman men. Menga issiq sovug'i yo'q uni. Din bu birodarlar. Şeriat. Şeriat masalası da unzuru amman ta'khuduna dinakum. Unzuru degani qara degani. Dinini kimden olayotganingizga qarang. Noma'lum bo'lsa bo'lmaydi. Yuqorida aytdik, din ma'lum joydan kelish kerak. Ma'lum bo'lish kerak. Endi bu ma'lumiyatni ham ulamolar jarh ta'dil fanida alohida o'rganishgan. Jarh va ta'dil bor. Hazrat Umar qizlarini ko'mganlarmi degan gap tarqagan. Ko'pchiligimiz juda yaxshi bilamiz. Hazrati Umar qizlarini ko'mgan degan gap voizlar tilidan juda ko'p aylangan. Da'vatchilar aytadi, Umar qizini ko'mgan, hatto shu ko'mgan qilishaveradi. Shuni ilmiy tadqiqotini o'rgansangiz, u gap aslida Rofizalar tomonidan tarqatilganligini ko'rasiz. Rofiza degani shi'alarning bir guruhi, shi'alarning bir toifasi. Kafir ekanligida ümmet icma qilgan. Ular ahli bid'at emas. Şialar ahli bid'at. Lekin Rafize taifesi ular küfürge ketgan. Şular tarqatgan. Hazreti Umar'ni şanlarını paske uruş üçün. Bitta joydan tarqagan bu rivoyat. Bu rivoyatni sahih toplamlarının bir ortası topamaysiz. Hazreti Umar kızını ko'rmagan. Şialar nimaga tarqatgan? Rafize taifesi. Şunu ulamalar keltirib aytadı ki ben bunu o'sha san'at masalasidagi ilim ma'nosida qaytib takrorlayapman. Bilganlarga takror, bilmaganga ilim bo'ladi. Aytadilar ki, aslida bid'at ahlidan ham hadis olish sharti bor. Olsa bo'ladi deganlar. İmam Shofiy yo 7 ta yoki 8 ta shi'a toifasidan hadis rivoyat qilganlar. Ibn Hajar aytadilar ki, ha, falonchi shi'a, lekin buni hadisini olsa bo'ladi deganlar. Shi'a toifasidan ham hadis olsa bo'ladi. Qanaqa shart bilan? O taife özünün taifesini kollab kuvvetleştik için hadis rivayet kımagen bu ise. Çünkü ise, kolüge avtomat kötarıp alıp cihat hakkında gepriyetkarlarının gepini abu miydi? Nemege aldın avtomat kötarıp alıp bu cinayetini aklaş için hadisten faydalanı yaptı. Üsül bu, kayda bu, cah tadil ulamalarının kaydası. Mini gepinmez İbn-i Ma'inni gepi. Mini gepinmez Ali Medini'ni gepi. Mini gepinmez Abdullah bin Mubarak'ini gepi. Sufyan-ı Savri'ni gepi. Sufyan ibn Uyayna'nı gapi. Bu gap minhoj-i sunnada turibdi. Ahli bid'atni qilayotgan bid'atini qo'llab-quvvatlashlik uchun oyat keltirsa ham uning aytgan ma'nosi olinmaydi.
Nimaga? U oyatni o'zining faoliyatini rasmiylashtirish uchun keltiryapti. Lekin deganlar, lekin deganlar rofizalarni hadisini mutlaqo obumaydi. O'zini e'tiqodiga e'tiqodi mavzusidagi gap bo'lmasa ham olinmaydi. Hazrati Umar haqidagi hadisi umuman olinmaydi deganlar. Bundan kelib chiqib nima deymiz? Abdulloh Zufar kim? Kim bizga aytadi kim u? Qaysi ahli ilm unga tazkiya bergan? Kim uning ilmini haqiqiy ilm deydi? Uni ozgina kitob o'qigan odam ilmsiz ekanligini biladi. U 16 yosh bilan 25 yosh orasidagi bolalarni qotili. Men avvalam misol keltirganman. Ha, ko'k kit degan o'yin bor. Ko'k kit 9 yoshdan 16 yoshgacha o'ynaydi. Hozir Abdulloh Zufar degan o'yin bor internetda, YouTube'da 16 yoshdan 25 yoshgacha o'ynashadi. Ko'k kitni 50 ta pog'onasi bor. 50-chi pog'onada odam bolla o'zini o'ldirdi. Shuning uchun taqiqladi uni. Ha, biz ham taqiqlayapmiz. Abdulloh Zufarni ham 30 ta pog'onasi bor. 30-chi pog'onada qo'liga avtomat olib Miyasrovkaga boradi. Kim u? Hech kim emas. Ya ahlal kitob deb ahli Qur'onlarni zikr qilyapti. Payg'ambar alayhissalomni sehrgar deyapti. Abu Hanifa Omini Jahri aytishda adashgan, xato qilgan deyapti. Kel, o'tirib gaplashaylik. Yo'q. Bekinib olgan, xohlagan ishini qilyapti. Mahmud Abdulmo'min kim? Bittasi duhoba ishton edi, bu atlas ishton bo'lib qoldi. Bo'ldi, atlas ishton bu. Gapiga javob bera olmaydigan erkak emas. Din, shariat haqida gapirgan odamni ozgina rujulati ham bo'ladi-da, aytgan gapiga javob beradi-da. Yusuf Davron kim? Saudiya siyosatida o'qigan bola. Faoliyati Saudiyadan kelganligi uchun Maturidiylikka qarshi. Qanaqa qilib uni xolis deya olasiz? Qanaqa, qaysi asosga ko'ra? Shariatning qaysi asosiga ko'ra? Ayta olmaysiz. Shariat siyosatga xizmat qilmaslik kerak. Men yana qaytib aytayapman. Siyosat shariatga xizmat qilsa, eyvalloh, o'zi ajr oladi. Lekin siyosatga shariat xizmat qilmaydi. Endi Hazrat rahimahullohni tashqarida yurgan paytlarda ham siyosat bilan ishlari yo'q edi. Ichkariga kelganlarda ham siyosat bilan ishlari yo'q edi. Vazifalari, ya'ni g'am tashvishlari ummatga bir narsa yetkazish. Tashqarida yurganda to'xtamay dars qilardilar. Radiolarda, mana Ozodlikda, BBC'da, Amerika ovozida har juma darslari bo'lardi. Shig'illatib eshitardik biz. O radio to'lqinlarini ushlab. Darslar edi. Ichkariga kelganlardan keyin gapirishlarda chekalandi. Hamma joyga chiqa olmasdilar, rasmiy emas edilar ya'ni. Qo'rqmasdan aytib vardi, turmalarga borganlar, zonalarga hammasiga. Birorta zonaga bormaganlar, rasmiy emas edilar. Gapirish imkonlari yo'q edi. Nima qildilar? To'xtamasdan kitob yozdilar. To'ldirib tashladilar kitobni. Bu odamlar xolis odamlar. Bu odamlarning og'zidan siyosatga dinni xizmat qildirishligini tortib ola olmaysiz. Xolis odamlar. Bu ummat ichida e'tibor bo'lgan marji' deyiladi. Murojaat qilasiz qo'rqmasdan. Qo'rqmasdan borasiz. Diningizni ishonasiz bu odamlarga. Aytsa dalil so'rab o'tirmaysiz. Nimaga? Chunki dalil so'ralganda bular xolisligini isbotlab qo'ygan. Abdulloh Zufar qachon isbotladi o'zini? Qachon isbotladi? O'tirgan joyini kuchli, quvvatli qilish uchun fatvo aytayotibdi. Savol beruvchini manipulyatsiya qilish uchun javob beryapti. Yana nima deb deyapti? 60 ta fatvoda xato qilibman deyapti. Uni xato emas deb isbotla olmayligini bilgandan keyin chiqib gapiryapti. U fatvoga ergashganlar nima bo'ldi? Nima bo'ldi ular? O'sha fatvolar ichida qo'liga qurol olib IShIDga qo'shilish haqida fatvolar bor. IShIDga qo'shilganlar dunyoda havorij jahannam itlari nomini oldi, oxiratda nima bo'ladi bilmaymiz. Nima bo'ldi bu? Abdulloh Zufarga ergashganlar siyosatga ergashgan bo'lib chiqdi, dinga emas. Shuning uchun Anvar Sobirovich alohida tashakkur sizga, atrofingizdagi odamlarga bu haqiqatni ilmiy asosda tushuntiring. Dinga ergashsin, siyosatga emas. U muammoni aytib odamlarni haliga hayajonlantirib, maqsaddan foydalanib, keyin ularni qurbon qilish islomning ishi emas. Biz dinni, shariatni asoslarini asta-asta o'rganib borishimiz kerak. Amal shariatga muvofiq bo'lish kerak. Salomat bo'ling. Biz navbatsiz ayol kishi. Bo'ldi, bering. Bering. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Savolim zakot masalasi deydi. Moli nisobga yetganiga bir yil
to'ldimi yoki yo'ligini bilmasa nima bo'ladi? Ya'ni nisobga yetgan paytda chisosini belgilab qo'ymagan bo'lsa va bu masalada fitr sadaqa qanaqa bo'ladi? Xo'p, zakot masalasi yil to'lganda zakot berishligi farz bo'ladi, lekin yil to'lmasdan ham zakot bersa bo'ladi degan masala bor. Shuning uchun zakotni imkoniyat bo'lgan zahoti berib yuborishlikka tavsiya qiladi ulamolar. Mana hozir masalan qo'lingizda pulingiz bor, bir oy bo'ldi misol uchun. O'tgan yili qachonligini bilmaysiz. Hozirdan hisoblash kerakda, berib qo'yaverish kerak. Chunki masalan 10 ming dollar pulingiz bo'lsa, 250 dollar. 10 mingni oldida 250 dollar katta emas unaqa. Berib olsangiz, demak siz zakot beruvchilar safiga qo'shilasiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, beruvchi qo'l oluvchi qo'ldan ustun dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning maqtovlariga kirib olasiz. Berib qo'yaverish kerak, taharri deydi bunda. Ya'ni taxminan hisoblaysiz-u, lekin ka ertaga bormanmi yo'qmanmi deb berib olish kerak. Bu sizni zakot beruvchilar safiga kiritadi. Inshaalloh qiyomatda bir qo'l pag'ana balanda turasiz. Beruvchilar safida turasiz. Shuning uchun buni kechiktirmaslik kerak. Mandan so'ragan ko'p yaqin tanishlarimga aytaman, bu yil boy bo'ldim desa, tezda ber deyman. Kutib o'tirma. Kutmasdan ber, sen zakot yana yilga ham zakot beray deb niyat qil. Chunki juda ko'p odam bir yil zakot beradi, ikkinchi yilga bankrotga kiradi, shu bilan zakot tushida ko'rib yuradi. Zakotni berib niyat qilish kerak. Zakot berilgan pul hech qachon kamaymaydi. Payg'ambar alayhissalom qasam ichganlar. Allohga qasam ichaman, nafsim qulida bo'lgan zotga qasam ichaman. Zakot bilan pul kamaymaydi. Buni tezda bog'lash kerak. Zakot molning asosiysini himoyaga oladi, qo'rg'on qiladi. Endi fitr sadaqada yil shart emas. Fitr sadaqani nisobi zakot nisobi hisoblanadi. Bu yil bo'lsa ham beraverasiz. Fitr sadaqaning nisobi ya'ni o'smaydigan zakot bo'lsa ham beraverasiz. Fitr sadaqaning misoli zakotga qodir emassiz-u, pulingiz bor, unda ham beraverasiz. Fitr sadaqa biroz yengilroq va ro'zaning oxirgi kunlarida bayramga kambag'allar xursand bo'lsin uchun qilingan. Alloh subhanahu va taolo buni ya'ni ko'p ajr bilan va'dalagan. Beraverish kerak. Alloh xayrli qilsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Assalomu alaykum. Menda bir savol bor edi. Hozir muborak oyda va muborak kechalarda o'tiribmiz. Aynan savolim duo haqida. Ya'ni ba'zida bo'ladiki, namozdan oldin yoki nimadir haqida kim uchundir, kimnidir haqiga yoki o'zimiz haqimizga qanaqadir duo qilish niyat qilamizdi. Aynan namoz tugatayotgan paytga kelganda shoshib shu duolar yoki esdan chiqadi yoki duo umuman tez duo qilmasdan tez turib ketib qolamiz. Shaxsan menda shunaqa ona bo'ladi. Buni davosi nima? Buni qanaqa duo mavzusi to'g'risida biroz batafsilroq to'xtalgan ustozimiz. Duo bilan talabning o'rtasida farq bor deganlar. Masalan, namozdan keyin biz qo'limizni ochib so'raydigan narsalar asosan talab ular. Duo bo'lsa duo holat. Bizning vaziyatimiz. Ad-duo muhul ibada deganlar payg'ambar alayhisalom. Duo ibodatning mag'zi. Nima degani? Namoz o'qiyotgan paytda ham duo vaziyatida bo'lishimiz kerak. Duo bu iltijo vaziyati. Allohni ko'rib turgandek vaziyatga tusha olsangiz, u duo vaziyati. Yoki Alloh meni ko'rib turibdi degan hissizda bo'lsa duo vaziyati. O'sha paytda keyin nimani talab qilsangiz, Alloh beradi. Yo dunyoda beradi, yo kechiktirib beradi, yo oxiratda ajr beradi. Bu endi siz so'ramoqchi bo'lgan narsa, masalan, shaxslarga nisbatan haqlariga duo qilish yoki o'zingizni hayotingizda talab qiladigan narsalarni so'rash. Bu masalalarda Qur'on tilovatiga ko'proq urg'u berish kerak. Nimaga? Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, kim Qur'on tilovatini qilarkan duoni esdan chiqarib qo'ysa, Allohdan so'raydigan narsalaringiz borka, Qur'on tilovat qilyapsizda, unga vaqt bo'lmayapti duoga. Yoki esdan chiqib qolyapti. Alloh taolo u so'ragandan ko'ra afzalini beraveradi. Qur'on tilovati davom etsin deganlar. Tushundingizmi? Siz Qur'on tilovatiga, mana namozdan keyin Qur'on tilovatiga o'tiring. 10 minut vaqt ajrating, o'sha duoni o'rniga duo ichingizda turibdi. Siz xohlagan, sizga yoqqan narsalarni Allohdan umid qilyapsiz. Qur'on tilovati bilan buni o'rniga qaytarsa bo'ladi. Chunki biz xohlagan narsa ba'zan bizga yaxshimi yomonmi bilmaymiz.
Ben köp narsani sorasam, şu kelgan narsa menga yaxshilik mi yomonlik mi? Bilmeymiz. Şunun için Kur'an tilovatiga ko'proq urg'u berish kerak. Ve şunda siz uchun nima yaxshiligini Allah biladi ve onu siz so'ramasangiz ham beradi deganlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Savol bor edi. Bismillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Harbiyeler doğrusunda giyen bir hadisler var mı? Şunu bir eşitip bilip koysa karşı bulardı. Birinci savunmuş olsunuz. Eşitir yaptın mı? Eşitir yaptınız ki problem. İkinci savun bana başka bir katkan lafı arası da özde etken deyiz. Müdahlarının savabı, onları ya. Hep bana hazır ki karantinlerde harbiler ve doktorlar ki ham bana şu savuklar bulmuşum. Ben sorumak istedim. Rahmet olsun. Salamat bulayım. Niyet itibarı birinci orunda, ihlas itibarı ikinci orunda, amal şeriatga muvafiq bo'lsa uchinchi orunda. Va mana shu niyat, ihlas va amal shariatda ko'rsatilgan matnlarga muvofiq kelsa, albatta mujohid, albatta o'lsa shahid maqomini oladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam taundan o'lgan odam shahid dedilar. Kuyib o'lgan odam shahid dedilar. Uy bosib qolgan odam shahid, qorni og'rib o'lgan odam shahid. Suda akıp ketken adam şehit dediler. Bunlar içi de bugün biz vaba musibeti üstüde durmuş. Bu vabanın üstüde niyetini halis kısa. Ben şu meselelerde milletke, ümmetke faydam tesin dese. Elbette niyeti halis bulsa, kliyetken işi Peygamber aleyhisselam etken amelge çüse şehit bulur elbette. Lekin şehitine iki hıl hükmü var. Hükmü şehit var, şehidi ala var. Şehidi ala cengde. İlahi kelimetullah uchun, Allohning kelimesini oliy qilish uchun, kafir tomonidan, kafirning qilichini zarbidan, yoki o'qining zarbidan, maydonni o'zida davolanmasdan o'lsa shahid a'lo bo'ladi. U yuvilmaydi, kafallanmaydi. O'zini kiyimi bilan ko'miladi. Lekin mana virusdan vafot topsa, hozir Misrda fatvo berishdi, vabodan vafot topsa shahid bo'ladi. Yuvadi, kafallaydi uni, lekin shahid hukmida bo'ladi. Hukmi şehit, elbette bunu mana şu cihattan karaladı. Şimdi onu, hali yukarıda etkenimizdik, hadis-i şerifte kigen, şehit men deyip borgan adamın niyetini Allah yakşı bilip tut diyor. Kezap da deyipti, yalgan gepiri yapsan deyipti. Hud düşünsün gere, biz bilmeyimiz. O adamın niyetini okuyu almayımız. Aytemiz ki, niyeti halis bulsa, niyeti doğru bulsa, inşallah Rabbil Alemin o şehit bulur. Lekin niyeti doğru bulmasa, o'sha ilohiy kalimatullohda o'lgan odam ham oqibati haliga aytganimizdek hadisda aytilgan. Alloh taolo barchalarimizni shahid qilsin. Yana bitta gap bor. Shahidlikni orzu qilmagan, Alloh yo'lida g'azot, Alloh yo'lida shunaqangi mujohada, jang, kofir hujum qilsaman, dinimni, nomusimni himoya qilaman degan niyati yo'q odam munofiq deganlar. Erkak kishi har doim nomus himoyasi uchun o'zining quvvati kuchi yetmasa-da men tayyorman deyish kerak. Bu ruhiyat İslam ummatida bo'lish kerak. Bu narsani yo'qotmaslik kerak. Lekin haliga aytganimizdek shariatga muvofiq bo'lsa. Bugun chegaralarda o Suriyaning chegarasida yurgan birodarlarimni ko'rsangiz, biz musulmonlar deymiz. O'zaro jang musulmonlar bilan bo'lyapti. Ularning amallari shariatga muvofiq emas. Shuning uchun ular borib olib, qurol ko'tarib olib, hadislarni o'zlariga bo'lishyapti. Uni aytmayapmiz, lekin bu niyat bo'lish kerak. Hozir xudo ko'rsatmasin, birdan hujum bo'lib qoldi mamlakatga, yurtga yoki oilangizga hujum bo'lyapti. Ha, bizga endi nafs bilan jihod deb ketib qolmaysiz-ku. Turasiz o'sha yerda. O'sha yerda turasiz. O'lsang shahid bo'lasiz. O'ldirsang jahannam ketadi narga. Hadis bor. Bir odam kelib pulimni tortib olmoqchi, nima qilay deganda berma deganlar. Meni o'ldirmoqchi deganda sen uni o'ldir deganlar payg'ambarimiz. Agar onu öldürsen, o cehennemge ketedi. Agar ölsem ki deganda cennetge borasan deganlar. Orkaya kaçışı yok buna kanarsa da. Bu şeriatta koydası. Bu nimani, yani adam öldürüşü targibimez bu. Bu, haligi nima deydi, müdafaa, nafsi müdafaa boladı. Bütün dünya kanunları da bu öz ornunu topgan. Cinayetçi sizge hücum kılsa,
o'zingizni himoya qilib uni o'ldirib qo'ysangiz, jinoyatchi hisoblanmaysiz. Buni isbotlasangiz. Nafsi mudofa, u ursa siz indamay turmasligingiz kerak. Buni qayerdan olgan? Odamlar buni qayerdan topdi? Shariatdan topgan. Chunki bu madaniy qonunlarning bu darajaga kelishligida shariat ulamolarining juda katta xizmati bor. Ular qonuniy madaniy asoslarni ilk kitoblarini ular yozishgan. Shuning uchun bunaqa masalalarda biz to'g'ri niyatni o'rganishimiz kerak, shariatga muvofiq amalni o'rganishimiz kerak, vijdonli, millati uchun, xalqi uchun, dini uchun samimiy bo'lishimiz kerak. Albatta shunda boshimizga nima kelsa, qadari ilohiy, inshaalloh shunda shahid bo'lsa shahid bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Alhamdulillah. Ramazan ayı mübarek olsun. Selamat bulayım. Redmi 60 Pro diye yapıyor yaptılar ha? Yapıyor. Selamun aleyküm. Aleyküm selam rahmetullah. Ben de bir sorum var elimde. Adresimizden Peygamber İslam'ın şuna kaydısı var ki manada aval verişler en yamanı diye manada hadis var arkadaşlar. İşte hadiste kanaka savur verişle kiradı. Mesela ben tafara kılamam. Ümeymi Hoca Fanı verdi. Ümeymi Hoca Fanı verdi. Tek ve nasıl tafara kılamam. O şey halette mümkün mü mümkün mü mümkün mü duramı kuduramam. Ne mevzu ya? Mümkün mü mümkün mü ağırlık kitabı sanatı. O şey savur verişler payfaz kanaka savurları kiradı. Xo'p, savol bo'lish haqida savol beruvchilarni avvalan bir suhbatda aytuvdik. Hozir batafsilroq to'xtalib qolaylik, shu masala ham ilm bo'lib qoladi hammamizga. Savol o'zi aslida jaholatni davosi. Ya'ni bilmagan narsamizni o'rganish uchun savol beriladi. Lekin savol berishlik har doim ham bilmaslikni davosimi? Bu savolni endi Qur'oni Karimga qarasak, doim unaqa emas. Ba'zan savol inkoriy bo'ladi. Savol beradi-yu, maqsad bilishmas. Maqsad sizni savol berib, ya'ni boshib berk ko'chaga kirgizishga harakat qiladi. Mushriklar savol berardi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Yas'alunaka anir ruh. Sizdan ruh haqida so'rashadi. So'raganlar mushriklar. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Sizdan qiyomat haqida so'rashadi. Qachon bo'ladi? Savol. Bu savollar oxirida so'roq bo'lsa-da maqsad bilishmas. Maqsad mavzuni chalg'itish. Qiyomat qachon bo'ladi degan savol nima uchun kerak? Payg'ambar alayhisalom ularni butlarini qilayotgan ishlarini xato ekanini aytibdilar. Buni chalg'itish uchun bunga bitta savol berib qo'yaylik. Shu bilan chalg'ib o'ynab o'tursin, qilish uchun berishardi. Qiyomat, sen qiyomatni qachonligini bilib nima qilasan? Tayyormisan? Bir sahoba hatto so'raganda, sen qiyomatga tayyormisan deganlar. Va savolni ya'ni bo'lmagan narsalar haqida, hali vujudga kelgani yo'q, ular haqida so'rash. Bu ham tanqid qilingan. Chunki bo'lmagan narsalar haqida so'rash insonni boshiga kelib qolishi mumkin. O'zi bo'lmagan narsa. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning jufti halollariga tuhmat qildi munofiqlar Oysha onamizga. Alloh taolo ki Nur surasida 4 dalil keltir dedi. 4 dalil zino uchun. Keltira olmagan odamga jazo tayinladi. Keyin bir sahoba aytdiki, "Ya Allohning rasuli, men o'z ayolimni ushlab olsam. O'z ayolimni ushlab olsam, unga ham 4 guvoh olib kelishim kerakmi? 4 guvoh olib kelguncha qochib ketadi-ku bular." dedi. Deyinde Peygamber Aleyhisselam indemediler. O vakiye bo'lmagan edi hali. O vakiye sodir bo'lmagan edi, o adam soradı. Peygamberimiz indemediler. Tutta guvoh keltirish haqida oyat turibdi, buning savoliga cevap yok hali. Vahiy tushishi aniq. Ozgina muddat o'tgandan keyin haliga odam boshqa shu ish keldi. Endi hadisni o'qib, o'rganib odam mulohaza qiladi-da, u odam menimcha ayolidan shubhalanib yurgan o'zi. Ushlolmay yurgan. Shubhalanib yurganda bu oyat tushganda kelgan tezda. Ya Allohning rasuli, meni ayolimda shunaqa hodisa bo'lsa, men nima qilaman degan. Hodis hali voqea sodir bo'lmasdan aytgan, uni boshiga shu ish keldi keyin.
Kelib ya Allohning rasuli shunaqa bo'ldi dedi, chaqirdilar. U tan olgani yo'q. Bu anaqa dedi, boshqa shunaqa narsalar bo'ldi. Shunda Alloh taolo li'an oyatini nozil qildi. Mulo'ana deydi. İki taraf la'natlashadi. Er va xotin o'rtasidagi bunaqa hodisalarda to'tta guvoh shart emas. Er da'vo qilsa, xotin inkor qilsa, er xotin la'natlashadi to'rt martadan bir-biriga. Va abadiyan o'rtasidagi nikoh buziladi. Bo'lmagan voqealarni so'rash oqibati mana shunaqa og'ir bo'ladi. Ehtimoli bor. Shuning uchun bo'lmagan narsani so'ralmaydi. O'sha hodisa bo'lganda Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Mu'az radhiyallohu anhu aytadilarki, "Ham men deydilar, bunaqa masala bo'lib qolsa so'ra o'tirmayman" deydilar. Qilichchi ayolimni ikkita oyog'ini o'rtasiga bitta qo'yaman, ikkalasini to'rga ajratib qo'ya qolaman deydilar. Chop tashayman dedilar ya'ni. Buni so'ra o'tiradigan narsami deydi. Erkak kishi haqiqatda bunaqa rashki bor odam bu savollar bersa g'ash keladi to'g'ri ham. Shunda payg'ambar alayhissalom aytadilarki, sahobalar ajab ya'ni Sa'dni maqtashadi. "O, seni rashking zo'rda" degan ma'noda. Shunda payg'ambar alayhissalom aytadilarki, "Ata'jabuna an g'ayrati Sa'din Sa'dning rashkidan ajablanyapsizlarmi?" "Man" deydilar. "Sa'ddan ko'ra rashkim kuchliroq" deydilar. "Allohning rashki menikidan kuchliroq" deydilar. Hadis mana shu hadis bor. Shu hadisni men o'sha anovi ba'zi sahih hadis keltirdi-yu, sahih rivoyat keltirdi-yu, oyatdan dalil qilyapti-ku degan odamlardan bir nechtasiga shu hadisni o'qib berdim. Mana hadis. Shu hodisa bo'ldi, Sa'd aytdilarki, chopardim dedilar. Payg'ambar alayhissalomning atrofidagi sahobalar Sa'dni maqtab ketishdi. Shunda payg'ambarimiz Sa'dni maqtayapsizlarmi? Uni rashkidan meniki kuchliroq, menikidan Allohniki kuchliroq. Ya'ni Alloh eng rashki kuchli zot. Dedilar. Bu hadisdan nimani tushunding? Bir odam o'zini xotinini zinoda ushlab olsa, borib o'ldirsa bo'laveradi, kelib chiqadimi san? Ha, deyapti hammasi. Chunki Sa'dni maqtashyapti. Payg'ambarimiz Sa'ddan ko'ra men rashkim kuchliroq deyaptilar. Alloh taolo mendan ko'ra rashki kuchli deyaptilar. Birorta zufarga ergashaman degan odamning birortasi bu hadisga javob ayta olgani yo'q. Mening taxminim bo'yicha hozir Zufar bizni eshitib bunga jo'natishadi. Zufar kitob ko'rib suhbat qiladi. "Men bilardim buni" deb. Zufar bilan yuzma-yuz o'tirsangiz, ha o'ldirsang, sang jazo bo'lmaydi. Nimaga mana Buxoriyda deb turaveradi ular. Asli bu hadis birodarlar. O'ldirish joiz emasligiga dalil aslida. Nimaga? Payg'ambarimiz aytayaptilar-ki, "Meni ham rashkim kuchlik, lekin o'zim jazo bermayman, shariatning jazosini beraman." Shariat uni muloana qilyapti, la'natlashasan deyapti. Isbot bo'lmaguncha sen o'zingdan o'zing o'ldirmaysan. Allohning rashki menikidan kuchli degani qancha jinoyat bor. Alloh taolo o'sha zahoda jazo bermaydi. Shariatga muvofiq hujjatlar, dalillar qoyim bo'lgandan keyin jazo beradi. İslam o'yin emas. Din shariat o'yin emas. To'tta odamning manfaati uchun ishlatiladigan g'oya emas bu. Bugun shunaqa qilishyapti. Palonchi xoin. Nimaga? Men shunaqa tushunyapman. Sen kimsan? Ha, Atlasdan Mahmudman. Ha, bo'ldi, ishtoningni kiyib yuraver. Sen shariat emassan. Shariat emas u. Shariatda men tushundim shu deyilmaydi. Shariatning o'zini rashki bor. Sunnatning o'zini rashki bor. O'shaning uchun ba'zi masalalarda keskin gapirishimizning sababi rashkimiz bor bizni. Biz g'ayur insonlarmiz, rijolmiz biz, ya'ni rijollikka da'voyimiz bor odammiz. Gapimizga javob beramiz. Unaqa shaxsiy tushuncham meni, menimcha shu xoin bo'lsa kerak, o'zingizlar xulosa chiqarib olinglar. Iyi, ajoyib u. Xulosa chiqardik, masalan, Mahmud erkak emas, faqat soqol qo'yib olgan. Shu xulosam yaraydimi? Yaramaydi, nimaga? Mahmud bilan o'rtamizda oldi berdi bo'lib turibdi. Chunki men shunaqa deyishim aniq. Ha, Mahmud shunaqa deyishligi aniq. U demasdi. Isbot kerak, isbot. Men buni misol kelib aytayotganim, bu shunaqa hadisni o'zi keltirdi, oyatni o'zi keltirdi bilan emas. Uning orqasidagi ilmiy asosni o'rganish kerak. O'sha asosda keyin bu masalalarni to'g'ri mulohaza qilish kerak. Bo'lmasa din kim nima desa deb ketadigan bo'lib qoladi. Bismillah. Assalomu alaykum. Aleyküm selam ve rahmatullah. Rustamcan. Aha. Selamat ve sıbablar. Rustamcan kim o?
Gapiringiz. Ha, gapiring. Salom aka, do'stlar. Alaykum assalom, rahmatulloh. Mana bu so'rab-so'rab, endi arabcha bilmaymanmi, so'rab-so'rab ilmi bolalardan so'rab yuraman. Ikkita savolim bor edi. Zino. Ha. Hop, zinoga jazo, zino o'zi nima? Zinoga jazo, tavba qilsa nima bo'ladi? Bu birinchisi, ikkinchisi duvoda kasb qaysi holatda ochib turganimiz ma'qul taftimizda? Xo'p, xo'p. Zino deb, zino ikkita nomahram, bir-birining o'rtasida nikohi bo'lmagan nomahramlarning o'zaro erkak ayol munosabatlariga kirishligi aytiladi. Bu haqiqiy xat joriy bo'ladigan zino shu, ya'ni jazo shunga beriladi. Endi zinoni vositalari bor. Zinoga oboruvchi vositalar bor. Ular ham zino deb nomlanadi. Masalan, nomahramga qarash, u bilan nomahram gaplarni gaplashish, ko'rishish, ushlashish va oxir oqibat o'sha eng oxirgi haqiqiy zino bilan tugaydi. Bu mana shu zino deyiladi. Uni jazosi nima? Uylanmagan bo'lsa shar'iy jihatdan. Uylanmagan bo'lsa ularga xat darra uriladi. Uylangan bo'lsa ularni toshboron qilinadi. Shariatning jazosi bu. Bu jazoni shar'iy nuqtai nazardan har kim qilavermaydi. Bu bir. Ikkinchidan va buni shariatning maqsadlari ro'yobga chiqmasa ham qilinmaydi. Shariatning maqsadlari bor. Shariatning maqsadi Qur'onda yoki hadisda kelgan matnlarni o'zini zohiran shundoq amal qilib ketish emas. Shariatning maqsadlari zinoni jazolash oqibatida naslni himoya qilish va odamlarni zinodan to'xtatish. Lekin hamma joyda zinoga sharoit qilib qo'yib, bemalol qilib qo'yib, endi qani bir qator turilarcha hammaylarni toshbolon qilish demaydi shariat. Payg'ambar alayhi salatu vasallam zinoni toshbolon qilaman dedilar. Toshbolon qilaman dedilar. Faqat menga chiqib kelsa dedilar. Mangacha kelmasin dedilar. Ya'ni qozi, payg'ambar alayhissalom mahkamani egasi. U zot hukm joriy qiladilar. O'zaro kelishmovchiliklar, oldi berdilar, jazolar menga chiqib kelsa orqaga yo'l yo'q. Jazo beraman, shariat buni beradi. Chiqib kelmasa qaytarardilar. Hal bo'lsa hal bo'lsin, tavba qilsin, ketsin. Sahobalar shunaqa tarbiya topdiki, zino bilan qo'lga tushsa, jazolansa, uni ham shahid deydi. Zino dunyodagi qilgan zino gunohidan qutuladi, qiyomatda undan so'ralmaydi. Shunaqa darajada poklaydi bu. Shuning uchun sahobalar hattoki oralarida zinoni qilib qo'yib, oxiratda zinoning azobidan qattiq azob yo'q, juda og'ir jazo bor zinoga. Abadiy ketadi uning azobi. U o'sha tandirning ichida olovda yondiriladi ularni. Juda og'ir vaziyatda butun jahannamning ichidagi odamlar zinokorlarning qichqirig'idan dod deyishadi. Bularning ovozini o'chiringlar deydi. Ular o'chmaydi. Buni bilgan sahobalar ichida ba'zilar zino qilib qo'ysa, payg'ambar alayhissalomning oldilariga keldi. Ayol kishi keldi. Ya Allohning rasuli, men zino qilib qo'ydim dedi. Aytdilarki, homila bo'lib qoldi dedi. Bor, bolangni tug'ib keyin kelasan dedilar. Ketdi. Payg'ambar alayhissalom orqasidan odam jo'natmadilar. Ikkita askar qo'yib qo'ymadilar, ro'yxatga olib qo'yinglar, kuzatinglar, tuqqan zot olib kelasizlar demadilar. U ayolni ketqizib yubordilar. Bitta sabab bilan, qonida bolasi bor. Ketganda edi, kelmaganda edi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib kelinglar, toshboron qilamiz demasidilar. Maqsad toshboron emas, tushunyapsizmi? Shariatning maqsadi bu emas. U ayol balani tuqqandan keyin ham qaytib keldi. Ey Allohning rasuli, bola tug'dim dedi. Menga xat joriy qiling dedi. Payg'ambarimiz aytdilarki, bola ovqat yesin. Ungacha ham bor emizib katta qil dedilar. Yana ketdi. 2 yil emizadimi? 2 yil yo'q ayol. 2 yildan keyin keldida qo'lda non. Haligi bola. Bolaga nonni yedirib, mana Allohning rasuli, bola non yeyapti dedi. Keyin olib uni toshboron qildilar. Ya'ni toshboron mahkamaga chiqqandagina sobit bo'lib e'tirof bo'lgandagina bo'ldi. Buni erkak varianti ham bor. Bir erkak kishi kelib, u ham shikoyat qilgan. Ya Allohning rasuli, men zino qilib qo'ydim deganda, yuzlarini o'g'irib olganlar, eshitmaganga solganlar.
Bu yoldan aylanıp gelip, ey Allah'ın Resulü ben zina kıldım dediğinde, yine bir yaka karar verdiler. Yine aylanıp sorayı vurgen, sorayı vurgen, keyin atrafdaki sahabalardan etkiler ki, bu adam sal cinli pinlimez mi dediler? Yo yo cinlimez sağ deyişken. Keyin otur dediler. Rastan zina kıldım dediler. Ha deyken. Ya belki fakat üçlegendir sen dediler. Yo yo rastan zina kıldım deyken. Rastan mı dediler? Ha. Uşa uşunaka boldu mu dediler? Ha uşunaka boldu dediğinde keyin taşboran kılamız dediler. Kılıngen. Uşa taşboranda uşa yigit dad degen. Tavba kılaman ya Allah'ın Resulü degen. Lekin hat kazıge çıkkandakin tohtatılmagen. Taşboran kılıngen. Anu ayol taşboran kılınıyetken de taş atken de kan saçıregen. Halid ibn Velik radıyallahu anhu lanet etkenler, sukkenler. İflas fahşe degen, yokşegen, sukkenler. Sökme degenler. Sökme. Bunun tavbesini bütün ümmetke tarkatılsa, bütün ümmetke tarkatılsa, hemge yeterdi tavbesi degenler. Bu şeriatının maksatları tegişli. Şimdi bugün hazır, bu şeriatta var mevcut. Bugün hazır, bu hadise, hadiram şunaka mı dese, bugün şu hadise, hadiram şunaka amal kılışımız kereği degen davanı işit kılıyıptı halas. İşit zahiri. Kitabını okuydu, Kur'an'da özü düşüngen manadan din yeseydi, buldu. Op çıkıp taşboran kılıştı. Özünü kızını taşboran kıldırdı, işit. Afgan'dan, taliplerden kaçıp şirketken emeki. Kızını üçlü apge verdi, taşboran kılamız. Birinci atası atı verdi. Bu, şeriat maksadını amalga aşırmaydı bu. Zinanın tohtatkeni yok şu bile. Haytenge bütün İslam ümmetine ular dağ çüşürdü. İslam'ın asliden uzak adamlar. Şimdi şu vaziyetlerde ne kılamız dese biz bugün tavba kılamız. Kim zina kıgen buysa aytiladi. Akıbetin ağır. Zina kıma deyiladi. Bazılar aytadın da bar ben bunu hadisesini kurgen ben. Uzunu hatınını uzun taşboran kıgen adamlar bar. İşitki alakadar adamlar. Bularga bugünkü ulamalar aytadı ki tavba kısın. Hiç kimge gapirmesin. Aytmasın. Boldu. Bundan tavba kısın. Bu degeni zinanı kılıp bemalol tavba kılıp yürü uğrayın degenemez. Akıbet yaman berber. Dünyada cezasını almagan zinakar ahirette elbette azablanırdı deydi ulamalar. Dünyada azabımı asamıdı deyip yığılaydı. Biz şimdi bunaki işlerge düşmegen ülkelerimizge aytemiz. 5 minut 10 minut lezzetli oylab ahirette kuydurmaslık gerek. Bu işini kıyandan keyin juda pushaymon qiladi, orqaga qaytib bo'lmaydi. Bugun uni jazosini yuvadigan had yo'q. Ko'zini ochish kerak. Bu ishni qilib qo'yganlar dod deb yig'lash kerak. Dod deb tahajjuddan tarqimaslik kerak. Va bunga iloji boricha yaqinlashmaslik kerak. Zinoning oqibati og'ir. Alloh subhanahu va taolo bu musibatdan barchamizni asrasin. Ustamjon, ikkinchi savol nima edi? Dua deyken kaftına etibar yok. Adatta hadisler var. Raf'ul yedeyni fid dua degen mavzu var. Duada kolunu kurtarış meselesi. Duada kolunu kurtarış meselesi. Allah'ın rahmetten ümit kılınadı. Uzu adatta kolunu kurtarış bendelik izhara. Koçadaki gadaylar, gadaycılık, tilamçılık gibi yürüyen adam kolunu bitti kirediği sizden. Bu özünü öte pas sanaşlık bu. Bana bir çare bu kaldığını gadaycılık kıladı. Biz Allah'ın aldığı da hakiki kul. Allah'tan hemen arsamızın soruşluğumuzda dalalat bu. Şunu izharı. Kolunu kurtarıladı. Bazıları birleştirip duruşunu, yayıp duruşunu, iki de koltuk kurtarılıp duruşluğunu. Ayta da bu, urf adatki kura bola uğradı. Kim mesela sizde, kışlağınızda, şehrinizde, atrafınızdaki dualardan özge çakamazsan, kısayız bola uğradı. Onun zararı yok. Selamun aleyküm. Selamat bulayım. Assalomu alaykum. O'rtoqlar, bitta iltimosim bor. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, iltimos, mana shu hozir bir 6 ta list bor ekan, anaqada chatda turibdi. Bizda ham savol bor, lekin bular listed bor ekan, admin chiqib ketibdilar. Shuni iltimos bittadan hozir aytsak, tez-tez javob berib bersangiz. Bo'ldi, xo'p. Savollarga hamma javob bo'lib qolardi. Xo'p. Hozir mana misol uchun listda turibdi, o'chirdi, Bulent Kurkmas degan akka savol berishlar kerak ekan. U kishi berdi bu savol.
kişi o'tib ketdilar, kişi o'tib ketdilar. O'tib ketgan bo'lsalar, undan keyin Otabek Madaminov, Madaminbek degan aka bor ekan. Xo'p, bering. Madaminbek alohida. Otabek aka turibdilar, Madaminbek yo'qlar. Otabek Sharipov, bering. Otabek aka savol bering, bitta savol. Ma'lum. Bering. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmatulloh. Ramazon oyilar bilan hammalarni qutlayman. Manda bir taklif, bir dona xo'p. Shu yuqorida mana Madaminbek birodarimiz aytib ketganidek, taklif berdilar, shu aynan namozda, shu duoda qutning holatlarini haqida. Adam 2010-2011 yillari Shayx hazratlarining ruhiy tarbiya kitoblarini o'qiganmiz. Ancha bir eslanib chiqarib nima qildik, shu masala yuzasidan hozir mana dars qilyapsiz, kitobda o'qiyapman bo'lcha, shu darslaringizni kuzatib boryapmiz. Endi shu bir taklifimiz, shu bir ruhiy tarbiya kitoblaridan ham bir shu bir raqiq joylaridan, nozik joylaridan dars qilib bersangiz, inshaalloh qadrli shayximizni shu kitoblarini bir nima qilsak, endi ko'proq ko'ramiz sizni raddiyalaringizni, mana ilmi kalom masalalari bo'yicha, aqida masalalari bo'yicha. Ну, lekin aynan qalb mana shu ibodatdagi qalbimizni qanday tutishimiz kerak, hayotdagi mana shu nafsimizning tarbiyasi, ruhimizning tarbiyasi masalasi bo'yicha bir darsliklar qilsangiz, bu bir taklif. Inshaalloh. Savol bitasmi? Savolimiz, savol bo'lsa, ko'pchilik baribir chet elda, bir musofir yurtlarda bo'larmasa, misol uchun O'zbekiston yoki Qozog'istonda yoki Rossiyada bo'lgan mana yurtdoshlarimiz bor. Biz borganda misol boshqa bo'lgan insonlarning ibodatlarini bizni yurtimizdagi o'qilayotgan bir turlicha ekanligini, farqli ekanligini ko'rib borardik. Shu bir taqozodan, bir taqdir taqozodan qilib turib, shu bir salafiy jamoasiga bo'lgan insonlar bilan ishlashga ham to'g'ri kelgan va ular meni o'zlaricha shu bir mod qilish ma'nosida aytishardiki, ya'ni ular har shu rakatda, har sajdaga yoki rukuga kech bo'lgan qo'llarini ko'tarishardi. Shu vaqtda nega sen unday qilmaysan, nega sen hanafiyning gapiga kirasan, nega sen misol uchun aynan bir o'sha bizni imomlarimizni bo'lgan mazhab imomlarini misol uchun aytganlarini qilasan, nega sizga amal qilmaysan degan ma'noda aytardi va hattoki Imom Buxoriydan men senga 25 ta hadis dalil keltirsam, sen qo'lingni har rukuga sajda ketishdan oldin ko'tarasanmi degan savollar ham berardi. Endi mana shu masala yuzasidan bir izoh berdi. Rahmat. Salomat bo'ling. Bu haqida aytganmiz, ular bilan bahs masalalarida ham gaplashganmiz. Mazhabga ergashayotgan odam Hanafiy mazhabiga xossatan, u Abu Hanifaning fikriga ergashmaydi. Mazhabga ergashayotgan odam Hanafiy mazhabida Abu Hanifaning hadis va oyatdan bizga tushuntirib bergan ijtihodiga ergashamiz. Endi sizga Imom Buxoriydan hadis aytib beraman degan odam hadis aytib beradi-yu, uni ma'nosi va amalini taklif qilayotganda o'zini ijtihodini aytayotgan bo'ladi, o'zini tushunchasini. Endi o'sha odamning tushuncha ijtihodi bilan Abu Hanifaning tushuncha ijtihodini solishtirsangiz, juda katta farq bor. Va sog'lom ijtihod Abu Hanifaniki. 1400 yil, 1300 yildan beri bularning ijtihodi maydonda hali yengilgani yo'q, yengilmaydi inshaalloh, chunki bular tan olingan, butun boshli ummat ularni imom deb tan olgan. Sizga, siz bilan birga ishlayotgan odamni hali hech kim tanimaydi ham. Tanilmagan odamning hadis o'qib turib, men yuqorida misollarni keltirdim, aytgan ma'nosiga ergashmaymiz. Xo'p, rafuliyadan nimaga qilmaymiz? Biz aytamizki, nasx bo'lgan, sahih, sahihligiga gap yo'q. Uni bilamiz biz ham, hadislar sahih. Bizni mazhab aytadiki, nasx bo'lgan. Nasx bormi? Bor. Qur'onda bormi? Bor. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Alloha ala kulli shay'in qodir. Oyat turibdi. Hadislarda hali aytdim men.
Peygamber aleyhi, hadır şuna kadar mesele kip kaldı. Peygamber aleyhi salatu vesselam davurları da, Mekke'de, namaz farz bugün peytide. Biz Peygamber aleyhi salamge salam versek, namazını içide durup, ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve barakatuhu deyip cevap verirdiler. Namazda. Sahabelerinin rivayeti. Bu Buhari'de var bu rivayet. Buhari'de. Şimdi, kin biz Necaşi'nin aldığı hicret kıldık. Hicretten kayıtıp kilit, Peygamberimizge salam versek, aligamadılar. Namazda durup. Namazdan çıkıp ettiler ki, inne fis salati leşugulen dediler. İmam Buhari'de var. Sahih. İmam Müslüman mutlaka geldiler. Muttafakın aleyh hadis. Namazının özünün meşgulatı var dediler. Demek, Necaşi'ye hicret kıgenden aldın namaz başka çarağıdı. Salam verseler alik alışlık hakkında hadis var idi. Necaşi'ye barıp kayıtıp kegellerden ki namaz ne mi buldu? Kamilleşti. Şimdi salamge alik yok. Namazını içinde durup adamlar tüpürerdi. Aldın ki karep. Namazını içinde durup birbirinden gepleşerdi. Kegen adam kaysın namazı kıyaslardı ise asır değildi. Namazı içinde durup. Ha deyip asırge niyet kırardı. Keyin Peygamber aleyhisselam ettiler ki inne fis salati leşugulen namaz özü bir meşgulat. Mana şu hadiske suyanıp Abu Hanife aytadılar ki namazda turup Kur'an okusa namazı namaz bu muydu? Mushafke karab. Çünkü mushafke karab kıraat kılış Allah'a da meşgulat. Mushafke karab kıraat kılış Allah'a da meşgulat. Namaz Allah'a da meşgulat. Namazdan Allah'a da meşgulatını birbirine koşu bu muydu? Abu Hanife dediler ki asıl tahrim deydiler. Namaz Allahu Ekber desek nima deydi bu takbirni? Takbiru tahrim deydi. Qanaqa tahrim bu? Nima degani? Harom qiladi boshqa amallarni. Hammasi dunyodagi hamma narsa harom bo'ldi. Namozni buzmaysiz. Illa zarurat bo'lsa buzasiz. Tahorat sinib qolsa, bir kishiga xatar bo'lsa unda boshqa gap. Demak deydilar Abu Hanifaning ijtihodlari o'zlari ilhom bilan tush ko'rib, "O, men bir badiy asar yozay" deb demagan. Bugungilardan ko'ra yaxshi bilgan, Buxoriydan baland turadi u kishining hadis masalasidagi sanatları. Tabii o kişi. İmam Buhari'nin bu gap bilen hadiste tane yetkizmeyimiz de. Lekin hadis meselesi de İmam Buhari'nin sahihi de var. Deb Abu Hanife'ye karşı muhalif koyuşluk ilmi asas mesu. Bunlar bilmeydi. Sahih dese Buhari'nin çünedi buldu. Sahih degende matnini çünedi buldu. Sahih dese İmam Buhari'nin sanatlarını çünedi. Matnin sahihliği yan var. Matnni ma'nosi rivoyat qilinyaptimi, o'zi rivoyat qilinyaptimi, bu ham bor. Matn shozmi, munfaridmi yoki boshqa sahihlarga zid munkarmi? Bu katta ilm, buni bilmagan odam bunga kirib olib, avvalgi suhbatlarda aytdim. Ko'zni operatsiyasini qilayotgan odam, bu qassob odamlar bular. Bularga 1000 ta bemorni jo'nating, hammasini ko'r qilib jo'natadi bular. Yo'q bularda ilim yo'q. Buxoriyda kelsa bo'ldi sahih. Voy, Buxoriyda kelsa sahih. Hammasiga amal qil degan emas. Buxoriyning vazifalari payg'ambar alayhi salomdan ekanligini isbotlash, o'zlarining ijtihodlariga ko'ra bob qo'yish bo'ldi. Unga amal qilish, unga amal qilish. Mujtahidlarni mazhabiga qaraladi. Katta-katta muhaddislar aytadi. Agar Malik bo'lmaganda edi, Imom Malik biz adashib ketardik. Nimaga? Çünkü biz hadislerini toplayıveribmiz u, qaysi biriga amal qilinadi, qaysi biriga amal qilinmaydi, buni ajratmaymiz. Bizga buni Malik ajratib berdi deyishgan. Bu masala. O'shanga mushafga qarab namoz o'qisa, namoz bo'lmaydi degan fatvoni Abu Hanife berganlar. Boshqalar ijtihodi bor. Biz unga kirishmaymiz, lekin bugun bizning diyorlarda shu tarqalib, ixtilof bo'lib, janjal bo'lyapti ekan. Buni o'rni kelganda aytib ketay, birodarlar. Hanefi mezhabida mushafga qarab namoz o'qisa namozi buziladi. Ta'lim tashqaridan dalili mana shu. Endi namoz shunaqa takomillashib kelgan ekan. Namozda rofiliyada ham bo'lgan ekan. Namozda salomga alik bo'lgan ekan, gaplashgan ekan, tupurgan ekan, har xil bo'lgan ekan. Keyin mukammallashibdimi? Ha. Avval ba'zi amallar bo'lib, keyin yo'qqa chiqibdimi? Ha. Xuddi rofiliyadan ham shunaqa. Nasx bo'lgan, avval bo'lgan. Oxirgi ibodatlarda sahobalardan bu narsa ko'rilmagan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan, Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan, Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan, Usmon radhiyallohu anhu, Hazrati Ali radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Namoz o'qidilar,
Peygamber aleyhisselamın namazlarını okup bireyimi dediler. Ruvayetler içinde şu yem geledi. Ha deyişti. Oku verdiler. Raful yedeyin kıldılar birincisi de. Namazga kırıştı. Allahu akbar dediler. Paganada kımadılar. Demek en ahirgi namaz, en ahirgi kamil namaz sahabelerden rivayet kılındı. Ha, sallu keme ra'aytumuni usalli. Kanday namaz okuyanımı körgen bu seniler. Şunday okuyunlar. Hazreti Abdullah ibn Mas'ud namaz meselesi de en köp rivayetini kıgeller. Peygamber aleyhisselamın olduları da en köp yürgen odam. Ve bu kişiden başka 3 gün gelip Resulullah bilen kuruşup şu bilen kayıtıp kurmayan adamın rivayetinin ortasında fark var. 3 gün gelip Peygamber aleyhisselamı kurup Yemen'e gitken sahabeyi Celil Rafuliyede aynı kurgen. Şunun için o uşanın rivayet kıyken. Keyin ahirgi umurlarını kurmayan o. Bitti mesele neydi yapmam ben. Bu ne kadar mesele de ben sizlere fahir manası demez. İlim manası da bugünkü kündeki hatarını köleme manası da aytyapman. Amini cahri aytish masalasi da topalon qilishdi. Abu Hanifa adashgan, unisi adashgan, bunisi adashgan qilib. Keyin choydan beringlar. Keyin men aytdim, yuzma yuz keldim o'sha "Oo, manaman" deganlarga. Bahslashasizlarmi? Bahslashasizlarmi? Men yoddan, Buxoriydagi hadisdan bahslashamiz. Desam yo'q deydi. Men suhbatini qildimki ko'rsatdim. Her bitti meselege Abu Hanife'nin iştihadının arkasını örgenseyiz, Abu Hanife hadisten bir çizik özgermeken. O kişini menhecilere aytadılar ki, Kitabullah benim birinci menbeyim deydiler. Ondan bu mesele hadiske karaymen deydiler. Üçüncü menbeleri sahabelerini tercih kıladı o kişi. Hazır aytayapman o? Hazır. Sahabelerden Peygamber aleyhisselamı 3 gün körgen sahabenin rivayeti bilen, Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh'un rivayetini tercih kıladı bu kişi. Bununki küçülürak, bu aldırrak, bu sabitrak bu. Sahabaya tanımaz bu. Hakikatta bu buluşu mümkün. Çünkü sahabeler birbirlerini tanı kılışken. Sen görmeyken sen aldın rivayeti deyip. Keyin gap atağa kalsa, ondan keyingi tabi'ilerge kalsa, sahabanın şagirdlerine. Hum rical ve nahnu rical degenler. Onlar hemen yokşagan adam degenler. Bu gapni bugün Abdullah Zubayr aytibdi. Hum rijal va nahnu rijal deyapti. U xotinga uylanish masalasidagi erkaklik mavzusi emas bu. Bu rujulat islom dinidagi ilm, makonat, Qur'on, hadis, sahobalarning amallarini to'la to'kis qamragan odamlarning masalasi bu. Siz ishlagan odamlar mana shu suhbatni kesib jo'natingdi. Qaysi masalada Hanafiylar xato desa chiqsin. Bitta alohida suhbat qilamiz. O'tirib qanoat hosil qiladigan, aqlini joyiga keltirib qo'yadigan ma'lumotlarga egamiz. Hanafi mazhabiga ergashayotganlar mutlaqo mutlaqo hadisga ergashyapti. Mutlaqo mutlaqo Qur'onga ergashyapti. Sahobalarning eng sog'lom hadisiga ergashyapti. Çünkü Abu Hanife'nin sanatları cüde yakın sahabelerine. Peygamberimizin en yakın sanat. Abu Hanife'nin ustazları kim? Hammad ibn Süleyman. Hammad ibn Süleyman'ın ustazı kim? İbrahim Nakhai. İbrahim Nakhai'nin ustazı kim? Alkame. Alkame'nin ustazı kim? Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud sahabe. Resulullah gibi buladı. Hanefi mezhebi zayıf degen adam bana bu 5 de sanattan bir ağı da zayıf bugün. Ulamalar şuna kadar iyiydi. Kiyinge adamlar içi de zayıf bugün. Bu Abu Hanife'ye tanı bu miydi? Abu Hanife sahih, sağlam o. Ümmet bunu tanı gen. Özlerinin davurlarında cüddü hücum güçüre gelirler. Oy ahlaray. Onda deyişken, bunda deyişken oturup alıp baksı gelirler de kaçken hamesi. Etibarlı ulamalar tam bergen. Turib olib sallasini ichib sallasini berishgan. Siz sharafli odam ekansiz deb. Bitta mashhur voqea bor avzoiy masalalarida. Himista bo'lsa kerak Abdulloh ibn Muborak Buxoriyning ustozlari. Abdulloh ibn Muborak Kufadan Himisga kelganlar, Shomga. Kelganlarida masjidda avzoiy namozga o'tayotgan ekanlar. Abdullah ibn Mubarak'ın tanıdılar. Ettiler ki Kufa'da bitti bid'atçı çıkıptı mı? Abu Hanife degen
dediler. Degende o kişi indemedim dediler. Uzayı katta adam. Ki uyga ketdim de dediler. 3 gün oturup alıp Abu Hanife'nin içtihatlarını, oşa ayet hadislerden kip çıkıp, bana bu ayetke göre, bana bu fatva, bana bu göre, bana bu içtihat deyip. 60 de mesele yazdım dediler. Meselelerini yazıp kitap kıldım. 3 günden kim borsam azan et yapken eken. Kulinde gidime dedi. Ahli ilimler kitapki işi kıvaz. Kitap kursettim. Aldılar da okup kurup, yenilerge koyup namazıge ötüp, namazdan kim yine okup kurup, çakırdılar beni. Utta Abdullah ibn Mubarak Abu Hanife deme geldiler. Kala Numan de geldiler. Numan şunday deydi, Numan şunday deydi deyip geldiler. E bu Numan kim dediler. Ha Kufa'da bir katta şeyhlerden. E bu acayip adam eken deyiler. Bu cüdeyen fakih adam. Bunu mahkem uçla etekini koyuvarma. En zor fakih şu adam deyken de. He keçe suketi deyiz şu adam deyken. Ahli bidat deyiz o bana şu adam deyken. Deyken de o biz deyken noto'g'ri ma'lumot eshitib qopmiz degan. Keyin bu shota to'xtaydi bu rivoyat. Keyin Abdulloh ibn Muborak boshqa bir rivoyatda keltiradilar. Madinada ko'rdim deydilar. Abu Hanifa siyosiy masalada fatvolaridan siyosiy yo'lda foydalanmoqchi bo'lganda zamonining xalifasi hijrat qilib Makka ga Madinaga ketib olganlar. O'shanda ko'rdim deydilar. Ikkalasi gaplashib turgan ekan. Shunda e'tirof qilganlar, kuchli shayxligini aytganlar. Ya'ni Abu Hanifa'nın tanqid qilaman degan odam belisinib ketadi. Abu Hanifadek zotlarni tanqid qilgan odamlar bugungacha qarshilarida Abu Hanifani himoya qiladigan odamni ko'rmagani uchun tillari uzun. Yo, unaqa bo'lmasin. O'zini ibodatini zo'rg'a qilib yurgan odam qilib yuraversin. Kattalarga tosh otmasin. Bu yerda boshqa narsa ham bor. Ular ham birodarimiz siz aytayotgan odamlar ham. Ularga tushuntiring. O'zi o'tirgan kresloni tagidan o't qo'yish yaxshi emas. O'zi o'tirgan shoxni aralash yaxshi emas. Yuqoriga tosh otish yaxshi emas. Chunki biz faqat musulmonlar ichidagi ixtilofni ko'ryapmiz. Ko'zi ochiq, zehni yaxshi, zirak odam atrofga qarasa, bizni haqiqiy dushmanlarimiz boshqalar. Ular poylab turibdi, qachon Abu Hanifani jarh qilar kim bular? Qachon Maturidiyni adashgan derkin? İkide cemaanı uruşturamızda oturup durar. O da Abu Hanife adaşken deyse, sizi yenger, dalil keltirmeganiz üçün, lekin düşmenge katta bitti meydan açı biri yaptı. Mene Abu Hanife adaşken deyip. Bu ne doğru bu? Özünün üstüge taşatış bu. Cüda hunik misal aitken bana o köpçülük eşitken. Özünü ata anasını nikahlayan imam mı? Sen müşriksen de yaptı. Hemen müşrik bulsam seni ata anayını nikahlayandım. Ne mi böyle dendi? Nima bo'ladi bu? Xatarli bu. Bunaqa gapni gapirish xatarli. Ya'ni vijdon insof qilish kerak. Birodarlar, bizda saharlikka yaqin bo'lib qoldi. Bitta savol beramiz. Men biroz charchab qoldim. Bo'ldi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Savol shundan iborat edi. Bismillah. Bugungi kunda juda tarqab ketdi hamma yoqda. Tojikistonni prezidenti Imom Ali Rahmon ro'zani bir oy keyinga suriladi degan no oldingi nima aytgan ekan shu gapni. Hmm. Ya'ni shunaqa deb ro'zani bir oy keyinga surish mumkinmi bizani dinimizda? Arablarda bir ajoyib maqol bor. Al jununu funun deydi. Jinnilikki ham turi ko'p. Shariat o'zini vaqtida shariat. Uni suraman deb men podshoman deyishligi u alohida bob u. Unga ergashilmaydi. Bu gapni endi men bu yerda turib gapiryapman, lekin Tojikistonda turgan birodarlarimiz siyosiy vaziyatda dinlariga zarar bo'lib qolish ehtimolini hisobga olsinlar, lekin bu gap shar'iy nuqtai nazardan mutlaqo qabul qilinmaydi. Bizi dinimizni o'zini o'rni bor. Agar bunga o'xshagan narsalarga agar quloq solinganda edi, nasroniylik diniga aylanib ketardi. Bizi dinimiz nasroniy din emas. Nasroniylar qishda roza tutadi. Ularga ham yozda roza bo'lardi, aylanib kelardi, qishda roza tutardi. Nimaga? 40 gün qovolishdi. Nima uchun? Chunki sal yengilroq bo'ladi. Alloh taolo muhtojmi unga? Allohning buyrug'i bu. Endi siyosiy odamlar din haqida aytgan gapini diniy fatvo qabul qil deb aytilmaydi uni. Siyosiy qarash deyiladi.
Hatası özü bilen doğru topsa özü ge. Lekin din hakkıdaki meselelerini müftilerden işitiladi, ularga ergashiladi. Ularning masalalari diniy bo'ladi. O'zi demokratik jamiyatda ham qoidasi shu. Ular dinga aralashishga haqqi yo'q aslida. Albatta insof, tavfiq, hidoyat Allohdan, lekin biz musulmonlar zirak bo'lishimiz va bunga o'xshagan masalalarda siyosiy mavzularni rukach qilib dinimizga, ya'ni putur yetkazmasligimiz kerak. Dinimizga amal qilamiz. Bu dinga qanaqa odamlar sakiradi? Bu dinni qanaqa tog'utlar yo'q qilishga harakat qildi? O'zlari go'r topolmay qoldi. Go'r topolmay, yani hali ham ko'mishgani yo'q Leylinni. Ko'mish olayotgani yo'q, yer qabul qilmayapti. Nima ishlarni qilgan edi ular? Nima ishlarni qilgan edi? 70-75 yillarda rasman e'lon qilishgan edi. Rasman SSR hududida din qolmadi deb. Biz dinni yengdik deb. 10 yil o'tmadi. 10 yil, 15 yil o'tib, o'zlari yo'q bo'lib ketdi. Bir kunda yo'q bo'ldi. Hozir go'r topisholmayapti. Go'r yo'q. Qabri yo'q. Allohning dini g'olib bo'ladi. Allohning dini g'olib bo'lishligini payg'ambar alayhissalom eng ojiz kunlarda aytganlar. Payg'ambar alayhissalomga iymon keltirgan odamlar faqat ojiz odamlar. Qullar, cho'rular, ayollar, bevalar, bechoralar. Habbob ibn Arat azobdan, jondan o'tib ketib kelib, "Ya Allohning rasuli, haqmiz-ku biz. Duo qiling. Bu tog'utlarning haqqiga duo qiling, la'natlaylik, duoibat qiling" degan. Payg'ambar alayhissalom aytganlarki, "Ey Habbob" deganlar. "Shak qilyapsanmi?" deganlar. "Bu islomning haqligiga ishonmayapsanmi?" deganlar. "Xotirjam bo'l, mahkam bo'l" deganlar. "Bu din g'alaba qiladi. Men keltirgan yo'l g'alaba qiladi." Bu hattoki Barakul G'amotdan o'sha Hazarul Mautgacha orasi eng o'sha qaroqchilar to'plangan zulm bo'lib turgan makonni aytganlar. Mana shu joyda boshiga bir savat tilloni ko'tarib o'tib ketadi odamlar, hech kim bir misqol qaramaydi. G'alaba qiladi. Zakot beraman desang, zakot oladigan odam qolmaydi. Bu gapni aytayotgan paytlarida mazlumlar bekinib namoz o'qiydilar. Asr bilan peshin namozini ovoz chiqarib o'qiy olmaydilar. Shu mazlum holatlarda va'da berdilar. Qochib ketyaptilar, cho'lda 3 kishi berkinib qochib ketyaptilar. Abu Bakr Siddiq, Payg'ambar alayhissalom, Abdulloh ibn Urayqit degan mushrik, yo'lovchi, yo'l ko'rsatadigan. Orqalaridan Siroqa ot bostirib kelib ushlamoqchi bo'lib, mushriklarga bermoqchi bo'lib kelganda Payg'ambar alayhissalomni bilib, tanib iymon keltiradi. "Sizga iymon keltiraman, menga nima va'da berasiz?" deganda, "Senga" deganlar Forsni podshohini bilaguziga deganlar. O'zlari qochib ketyaptilar. Forsni imperator katta bitta davlatning podshohini bilaguzigini va'da qilganlar. Sahobalar orasida bu iymoniy masala. Sahobalar aytganki, aniq Forsni biz fath qilamiz deyishgan. Fors fath bo'lgan kuni Siroqa tirik bo'ladi deyishgan. Siroqa o'lmasdan Fors fath bo'ladi deyishgan. Va fath bo'lgan. Hazrati Umar fath qilganlar. Butun boyligini olib kelib Madinaga to'kishgan. Madinada o'sha bilaguzugi taqib qo'yganlar Siroqaga. Din g'olib bo'ladi. Dinni siyosatga o'yin qilmaslik kerak. Ozgina umr, ozgina hayot, ozgina erkak bo'lib turib beraylik. Inshaalloh keyin abadiy jannatda ko'rishamiz. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Birodarlar, ertaga ham inshaalloh umrimiz bo'lib tursa gaplashamiz. Bugun mana ancha gaplashibmiz. Bu oxirgi savol bor edi, 2 soatdan ko'proq. Xo'p, bering oxirgi. Zakot, zakot to'g'risida bitta ko'pchilikka bering. Jaloliddin Muhiddinov. Yo, Rossiyada yuradiganlarga ham taalluqliroq bir savol bor edi. Bir masjidda Novosibirskda shunaqa gap bo'ldi kechumada. Hanafiylarda agar Rossiyada pul topib, nisobga yetkazgan bo'lsangiz, zakot Rossiyada berishingiz kerak. Majbursiz degandan keyin imom o'sha yerda gap gapirdi. Men bu savol berishimga sababim o'zimga taalluqli joyi bor buni.
İkincisi, Rusya'da köpçülü işlerdik, orada var, boşkala var, nisop diye içi mümkün de. Ben yaptı o program o yerde. Aha. O şimdi indi bu yerde Müslüman zakotka muhtaç odun top olması diye mümkün. Boşkala, ekim odun yapıdan gelip mecbursan degen mekman olan yapıdı. O şimdi mesela bir yeri topluyken pulunu sopya yetip, bir yerde pulu topulsa Uzbekistan'da gidege zakotu gitle verdi mi? İkincisi mesela dolur masada. Bana bugün maygılar çok veremem deseniz, erteki kutaklık gitip oluşu mümkün. İyi, bugün maygılar sen kupra verirken ben de gel, bana o gitip oluşu mümkün fikir. O şimdi hazır kunda karantin şarabı dedi mesela dolur bir var, sen gidip alıp çıkıp maygılar şarabı etip olmaz, ben geçmiş. Yok, hayır dedi da ana kılışke. O şimdi halat kegen kunda maygılar bir varla verirdi, iyi, Rusya'da topluyken pul nisoptan hoşken bulsa, o şimdi Uzbekistan'da birle verirdi mi zaten? Xo'p, bu salomat bo'ling. Bu masalada Mu'az ibn Jabal radhiyallohu anhu ning hadislari dalil o'zi. Yamanga payg'ambar alayhissalom u kishini jo'natayotganlarida aytganlarki, boylaridan olib kambag'allariga berasan deganlar. Buni ijtihodi shu. Bunda qavm aytilyaptimi yoki millat aytilyaptimi? Ya'ni vatan, yurt aytilyaptimi? O'sha Yamanning boylarini pulini olib, Yamanning kambag'allariga beriladi. Shunaqa. Endi mana shundan kelib chiqib biz hozir mendan avvalam so'rashdi, ba'zi ulamolardan ham maslahat oldim. Musofirda yurgan odamlarni asosiy qarindoshlari o'zini yurtida, O'zbekistonda. Zakotni eng afzali o'zini yaqinlaridan berish kerak. Qarindoshlarimiz, masalan, opasi bordir, ammasi bor, xolasi bor, misol uchun tog'asi bor. Ular kambag'al. Bunaqa masalalarda o'zini yurtiga bergan afzal. O imam domla aytgan masala ham bor u, lekin u majburiyat emas. U majburiyat emas. Undan tashqari yurtni ham e'tibori bor. Yurtni. Masalan, Rossiya yurti mamlakat musulmon mamlakat emas. Musulmonlar bilan diplomatik aloqasi bor, lekin biz musulmonlarni oyoqqa turishligini harakat qilishimiz kerak. Payg'ambar alayhisalom dinorni to'rga bo'lganlar. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah va dinarun anfaqtahu li ahlik deb to'rttadan bittasi de o'z ahlinga deganlar. Dinorlar bor fi sabilillah berasan, dinorlar bor miskinga berasan, unga munga berasan da, lekin shunday ihson dinorlar bor, kimga berasiz? Ahlingizga, o'zingizga, oilangizga, qarindosh urug'laringizga berasiz. Eng ajri ulug'i ahliga bergani. Zakot ham shu. Faqat tug'ilishga bermaysiz, qaramog'ingizga, o'g'lingizga, dadangizga bermaysiz, lekin yon atrofga berasiz. Nima uchun shunaqa deyilgan desa, chunki siz o'zingizni qondirsangiz, boy qilib to'ydirsangiz, jamiyatda hamma boy bo'ladi. Mamlakatda hamma boy bo'lishi uchun inson o'zidan boshlash kerak. O'shaning uchun o'ziga berishlik afzal bo'ladi. Endi zakotni dollarni maydalash, bo'lish masalasi birodarlar, bu holatga qarab. Bo'lib bersangiz manfaatli bo'lsa bo'lib bering, dollar manfaatli bo'lsa uni qilib bering. Jamoliddin Kamol degan birodarimiz so'radi, shu bilan tugatamiz. Jamoliddin Kamoliddinov, siz ayting savolingizni. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatullah. Meni savolim ham shu zakotga taalluqli. Xo'p. Hozirgi holatda karantin paytida zakotni ko'pchilikka oziq-ovqat olib berishlik bilan tarqatsa bo'ladimi degan narsa bo'lyapti. Ba'zi yurtlarda fatvo berishyapti. Aslida o'sha egasi aytsa, olib bersangiz yaxshi. Bo'lmasa zakotning tamlik degan narsasiga putur yetadi. Muftiylar fatvo bersa, unda amal qilsa bo'ladi. Lekin bir yurtning fatvosi boshqa yurtga o'tmaydi. Aslida asl qoida zakotni mulk qilib berish kerak. Uni ovqatga aylantirib bersangiz, sen faqat ovqatga ishlatasan degan uni majburlash bo'lib qoladi. Bu zakotga putur yetkazadi. Zakotda bir odam mulk sifatida ishlatadigan qilib berish kerak. Lekin sizga bordingiz, pul olib berdingiz, u karantinda o'tiribdi. Aytsakki, menga shunga bozor qilib bering desa, qilib bering. U bo'laveradi. Chunki uni mulki bo'ldi, sizga vakil qildi. Unda joiz. Bo'ladi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Akbar shoh, ertaga gaplashamiz inshaalloh. Assalomu alaykum. Vaqtingiz bilan. Xo'p. Xo'p. Xo'p, ustoz.